Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, shuningdek, ya'ni sendan ilgarilarga kitob nozil qilingandek, sanamo kitob, ya'ni Qur'on nozil qildik. Biz kitob berganlar, ya'ni Yahudiylar, Nasaralardan Qur'onga ishonganlar bor. Bulardan, ya'ni Makka aholisidan Qur'onga ishonganlar bor. Bizning oyatlarimizni faqat kofirlarla inkor qiladi. Ilgari sen kitob o'qishni bilmayding, xat yozishni bilmayding. Mubada sen kitob o'qigan, xat yozadigan bo'lsang, o chaqda haqqa qarshi turg'uvchilar cho'qim gumonlanadi. Undaq emas. Ish, ya'ni zolimlar gumon qilgandek emas. Qur'on ilm berilganlarning ko'ngillarida saqlangan ro'shan oyatlardir. Bizning oyatlarimizni faqat zolimlarla inkor qiladi. Sura Ankabut 47, 48, 49 oyat to'g'risida. Qur'onning Alloh taolaning dargohidan nozil bo'lganligi va uning dalili to'g'risida. Ibn Jarir mundaq deydi: Alloh taolo Muhammad sendan ilgirki payg'ambarlarga kitoblarni nozil qilganimizdek, sana bu kitobni nozil qildik dedi. Ibn Jarirning bu so'zi yaxshi aytilgan bo'lib, uning oyat bilan bo'lgan munosabati va bog'lanishi munosib bo'lgan. Biz kitob berganlardan, ya'ni Yahudilar, Nasaralar Qur'onga ishonganlar bor. Ya'ni Yahudi va Nasaralarning zirak ulamolaridan u kitobni qabul qildigan va uni tegishli ravishda o'qiydiganlar bor. Abdullah ibn Salman Farisi bu ikkisiga o'xshash buning tipik misolidir. Bulardan Qur'onga ishonganlar bor. Ya'ni Quraysh va boshqa arablardan ishonganlar bor. Bizning oyatlarimizni faqat kofirlar inkor qiladi. Ya'ni Alloh taolaning oyatlarini faqat haqni batil bilan yoshirgan, quyosh nurini kiyim bilan yo'gashga urinadigan kishilar la inkor qiladi va uning haq ekanligidan tanidi. Ilgari sen kitob o'qishni bilmayding, xat yozishni bilmayding. Ya'ni Muhammad bu Qur'onni ilib kelishdan ilgari qavmingning orasida bir muddat yashading. Sen kitob o'qishni, xat yozishni bilmayding. Qavmingdagi har bir odam va boshqalar sening o'qishni bilmaydigan, yozishni bilmaydigan savodsiz odam ekanligingni obdan biladi. Muhammad alayhissalomning sifati burunqi kitoblardami shundoq edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular elchiga ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergashdi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. U ularni yaxshi ishga buyurdi, yomon ish qilishdan to'sidi. A'rof surasi 157-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom oxirgi umrigacha hamisha mushundoq edi. U xat yozishni bilmaydi. U bir qur xatni, bir tal harfni o'z qo'li bilan yozgan emas. Uning katiblari uning oldida vahiyni va boshqa davlatlarga avatiladigan maktub va xatlarni yozadi. U chaqda haqqa qarshi turg'uvchilar cho'qim gumonlanadi. Ya'ni agar sen xat yozishni bilgan bo'lsang, ba'zi nodon kishilar albatta gumonlanadi va u buni cho'qim payg'ambarlardan qolgan ilgirki kitoblardan o'rganib olgan deydi. Ular bu so'zni uning ummiy, xat yozishni bilmaydigan odam ekanligini bilib turibmi degan edi. Ular aytdi: bu burunqilarning afsonalaridirki, ular u yozdirib olgan hibsi qilib uchun uningga degan oqshomda o'qib berilyotdi. Aytqinki, uni osmonlardagi va zamindagi sirni bilib turadigan Alloh nozil qildi. Furqon surasi 5-6 oyatlar. Undaq emas. Qur'on ilm berilganlarning ko'ngillarida saqlangan ro'shan oyatlardir. Ya'ni bu Qur'on haqni ko'rsatadigan, yaxshilikqa buyuradigan, yomonlikdan to'sadigan va ilgirki, hozirgi, keyingi ishlardan xabar beradigan ro'shan ochiq oyatlardir. Uni ulamolar yodga oladi. Uni Alloh ulamolarga yod qilishni, o'qishni va tafsir qilishni osonlashtirib berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: haqiqatan biz Qur'onni hepsi uchun oson qildik. Ibrat oluvchi bormi? Qamar surasi 17-oyat. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: biror payg'ambar kelsa, uningga cho'qim insonlar iymon etadigan biror mo'jiza beriladi. Haqiqatan menga berilgan mo'jiza vahiydir.
Allah uni menga vahiy qildi. Men ergashuvchilari eng ko'p payg'ambar bo'lishimni umid qilaman. İmam Muslim Ayaz ibn Himar'dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: Haqiqatan men seni sinayman va sen orqali boshqalarni sinayman. Sana bir kitob nazil qildim. Uni suvmi yuyib o'chirolmaydi. Sen uni uxlayotgan va uyg'oq holatda o'qiysan. Ya'ni agar Qur'on yozilgan o'ringa suv tegib qolsa, suv uni o'chirib o'tolmaydi. Chunki yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qur'on teriga yozilgan bo'lsa-mu, o't uni ko'ydirmaydi. Chunki Qur'on dillarda yod qilingandir, tillarga osondir va dillarda saqlanadi. Uning so'zi va ma'nosi mo'jizadir. Shuning uchun bu ummatning sifati burunqi kitoblarda, ularning muqaddas kitoblari, ularning dillarida saqlanadi deb yozilgan. Bizning oyatlarimizni faqat zolimlarla inkor qiladi. Ya'ni Alloh taolaning oyatlarini haqqa tajovuz qiluvchi, haqni bilib turib uningdan burilib ketguchi, uning bilan qarshilashguchi zolimlardan boshqa hech kishi inkor qilmaydi. Uning haq ekanligiga til tekkizmaydi va uni rad qilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shubhisizki, Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmagcha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular nemishqa uning Parvardigorida mo'jizalar nazil qilinmaydi dedi. Aytqinki, mo'jizalar haqiqatan Allohning dargohidadir. Mening qo'limda emasdir. Men faqat bir oshkor ogohlantiruvchiman. Bizning sana ularga tilovat qilinib turadigan kitobni nazil qilganligimiz ularga mo'jiz bo'lishga kifoya qilmadimi? Bu kitobda iymon etgan qavm uchun shak shubhasiz rahmat va vaz-nasihat bor. Aytqinki, men bilan sizlarning oranglarda mening rost payg'ambar ekanligimga guvoh bo'lishga Alloh kifoyadir. Alloh osmonlardagi va zamindagi hammani bilib turadi. Butqa ishongan, Allohni inkor qilgan odamlar ziyon tortuvchilardir. Sura Ankabut 50-51-52 oyat to'g'risida. Mo'jiza talab qilgan mushriklarga berilgan javob to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda mushriklarning payg'ambar alayhissalomni qiyin ahvolga tushirib qo'yish maqsadida uningdan mo'jizalarni talab qilganligini xabar qiladi. Ular xuddi Salih alayhissalom qavmiga to'g'risini mo'jiz qilib ko'rsatgandek, Muhammad alayhissalomning o'zining Alloh taoloning payg'ambari ekanligini isbotlaydigan mo'jizalarni ko'rsatishni talab qildi. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, aytqinki, mo'jizalar haqiqatan Allohning dargohidadir. Mening qo'limda emasdir. Ya'ni mo'jiza ko'rsatish haqiqatan Alloh taoloning ishidir. Allah sizlarning hidoyat tepishinglarni bilsa edi, sizlarning so'rg'oninglarni albatta bergan bo'ladi. Chunki bu Alloh taologa o'ng'ay va osondir. Lekin Alloh sizlarning faqat maqsadli holda qiyin ahvolga tushirib qo'yish va sinash yuzidan mo'jiz talab qilganliklarini obdan biladi. Shunga talabinglarni qabul qilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Quraysh mushriklari talab qilgan mo'jizalarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilar, ya'ni ilgirki ummatlarning mo'jizalarini yolg'onga chiqarganligi uchundir. Biz Samudga tish tugini ro'shan mo'jiz qilib berdik. Ular uni inkor qildi. Isro surasi 59-oyatning bir qismi. Men faqat bir oshkor ogohlantiruvchiman. Ya'ni men sizlarga faqat ro'shan ogohlantiruvchi bo'lib avatildim. Mening mas'uliyatim Alloh taolaning da'vatini sizlarga yetkazishdir. Kimki Alloh hidoyat qildigan va haqiqiy hidoyat topquchidir. Kimniki qilgan yomon amali tufaylidan Alloh ozdirdigan, uningga yo'l ko'rsatguchi do'stni hargizmi topolmaysan. Kaf surasi 17-oyat. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Alloh taolaning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Baqara surasi 272-oyat. Ondan Alloh taolo
ularning to'lim nadon, aqlning kam bo'lganligi uchun ularning Muhammad alayhissalom ilib kelgan narsaning rost ekanligini ko'rsatadigan mo'jizalarni talab qilganligini bayon qildi. Muhammad alayhissalom ularga haqiqatan oldidanmi, orqasidanmi botil yuzlanmaydigan aziz kitob, ya'ni Qur'onni ilib keldi. Qur'on har qanday mo'jizadan buyuk bir mo'jizadir. Ayni zamonda fasohatda va balog'atda kamoliga yetgan adiblar uning bilan qarshilashishdan ajiz keldi. Balki Qur'onga o'xshash 10 sura, hatto bir sura keltirishdan ajiz keldi. Bizning sana ularga tilovat qilinib turadigan kitobni nazil qilganligimiz ularga mo'jiz bo'lishga kifoya qilmadimi? Ya'ni biz sana nazil qilgan ulardan ilgarilarning va ulardan keyingilarning xabari bo'lgan, ularning o'z orasidagi hukmni o'z ichiga olgan buyuk kitob Qur'on ularga mo'jiz bo'lishga yetmadimi? Sen o'qishni va yozishni bilmaydigan savodsiz odamsan. Sen ahli kitobdan biror odamga aralashmading. Sen shundoq turuqliq kitoblarning xabarini ahli kitob ixtilof qilishgan narsaning to'g'ri bayonini, ro'shan ochiq haqiqatni ularga ilib kelding. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Abdullah ibn Salam va uning iymon etgan hamrohlariga o'xshash Bani Isroil ulamolarining Qur'onni bilishi mushriklarga Qur'onning to'g'riligini ko'rsatadigan dalil bo'lmamdi. Shuara surasi 197-oyat. Ular, ya'ni mushriklar, Muhammad Parvardigor tarafidan bizga biror mo'jiz keltirishchi deydi. Ularga burungi ummatlarning xabarlarini o'z ichiga olgan Qur'on kelmadimi? Taha surasi 133-oyat. İmam Ahmed Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biror payg'ambar kelsa, uningga insonlarning iymon keltirish uchun mo'jiz berildi. Menga berilgan mo'jiz haqiqatan Qur'ondir. Alloh uni menga vahiy qildi. Qiyomat kuni agashkuchilari eng ko'p payg'ambar bo'lishimni umid qilaman. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Bu kitobda iymon etgan qavm uchun shak shubhasiz rahmat va nasihat bor. Ya'ni bu Qur'onda iymon etadigan qavm uchun albatta haqiqatni bayon qilib, botilni yo'qotadigan rahmat, haqni inkor qiluvchilarga va Alloh taologa osiylik qiluvchilarga nozil bo'lgan azob uqubatdan ibrat oladigan nasihat bor. Aytqanki, men bilan sizlarning oranglarda mening rost payg'ambar ekanligimga guvoh bo'lishga Alloh kifoyadir. Ya'ni Alloh sizlarning Allah haqqidagi ig'zinglardan to'kilib turadigan yolg'on so'zlaringlarni obdan biladi. Allah meni payg'ambar qilib avatganligi haqida sizlarga yetkazilgan xabardanmi obdan biladi. Agar men yolg'onchi bo'lsam, Allah mendan albatta intiqom oladi. Allah bu vaqtda mundaq deydi: agar u bizning nomimizni yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, albatta uni qudratimiz bilan jazolaydik. Ondan uning asosiy qizil tomirini kesib tashlaydik. Sizlardan hech bir odam uni qo'g'dab qola olmaydi. Haqqa surasi 44-oyatdan 47-oyatgacha. Men Alloh nomidan sizlarga yetkazgan xabarimda shak shubhasiz rostchilman. Shuning uchun Alloh meni ro'shan mo'jizalar va keskin dalillar bilan kuchlantirdi. Alloh osmonlardagi va zamindagi hammani bilib turadi. Ya'ni Alloh taologa hech narsa yoshirin qolmaydi. Putqa ishongan, Allohni inkor qilgan odamlar ziyon tortquchilardir. Ya'ni qiyomat kuni Alloh ularni qilmishlariga yarasha jazolaydi. Ularning haqni inkor qilganligi, botilga ergashganligi, Allohning payg'ambarlarini ularning rost payg'ambar ekanligiga dalil ko'rsatilib tursimi, inkor qilganligi, shaytonlarga, butlarga hech qanday dalilsiz ishonganligi uchun Alloh ularni jazolaydi. Allah haqiqatan hikmat bilan ish qiluvchidir, bandalarining qilmishlarini bilib turuvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular sendan azobning chopson kelishini talab qiladi. Alloh ularning halok bo'lishining muayyan vaqtini belgilamagan bo'lsa edi, ularga azob albatta ular talab qilgan vaqtida keladi. Ularga azob cho'qim, ular xabarsiz holatda turganda ushtum tut keladi.
Ular senden azabning tez kelishini talab qiladi. Shak shubsizki jahannam qiyomat kuni kofirlarni qurshab turg'uchidir. U kunda azob ularni ustlaridan, oyoqlarining ostidan urib oladi. Allah ularga dunyoda qilgan amallaringlarning jazosini tetinglar deydi. Sura Ankabut 53, 54, 55 oyat to'g'risida. Mushriklarning o'zlariga kelgan azobning tiziltishini talab qilganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mushriklarning o'zlariga Allah Taolaning azobining chapsan kelishini, Allah Taolaning jazosining tez tushishini talab qilganligidan iborat ularning naqadar nodon ekanligidan xabar qiladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "O'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nazil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolagin" dedi. Anfal surasi 32-oyat. Ular sendan azobning chapsan kelishini talab qiladi. Allah ularning halok bo'lishining muayyan vaqtini belgilamagan bo'lsa edi, ularga azob albatta ular talab qilgan vaqtda keladi. Ya'ni Allah Taolaning azobni qiyomat kunigacha kechiktirish hukmi bo'lmasa edi, ularga azob albatta ularning talab qilganidek pot yaqinda nihoyatda tez kelgan bo'ladi. Ularga azob cho'qim, ular xabarsiz holatda turganda fushtumtut keladi. Ya'ni tuyuqsiz keladi. Ular sendan azobning tez kelishini talab qiladi. Shak shubsizki jahannam qiyomat kuni kofirlarni qurshab turg'uchidir. Ya'ni ular azobga oldiraydi. Vaholanki azob ularga cho'qim keladi. Bu kunda azob ularni ustlaridan, oyoqlarining ostidan urib oladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Do'zaxda ularning ostiga soldigan ko'rpisimi o'tdan, ustiga yepindigan yo'tqinimi o'tdan bo'ladi. A'rof surasi 41-oyatning bir qismi. Ularni ustidanmi qatma-qat o't, ostidanmi qatma-qat o't urib oladi. Zumar surasi 16-oyatning bir qismi. Agar kofirlar o chaqda yuzlaridan, dumbillaridan azobni dabiy qilolmaydiganliklarini va hech qanday yordamga erisholmaydiganliklarini bilsa edi, azobning baldur yuz berishini talab qilmaydi. Anbiya surasi 39-oyat. O't ularning boshqa taraflaridanmi urib oladi. Bu eng voyaga yetgan hissi azobdir. Allah ularga dunyoda qilgan amallaringlarning jazosini tetinglar deydi. Bu ularga tahdid, toptana va malomat qilish uchundir. Bu jonga tegadigan ma'naviy azobdir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Ular do'zaxda dum yotqizilib so'riladigan kunda ularga do'zaxning azobini tetinglar deyildi. Biz haqiqatan hamma narsani o'lchamli yaratdik. Qamar surasi 48-49-oyat. Allah Taala yana mundaq deydi: O kunda ular do'zaxga qattiq ittiriladi. Ularga mana bu sizlar yolg'on chiqargan do'zaxdir deyiladi. Ularga ko'zlaringlar bilan ko'rib turayotgan bu azob sehrmi yoki sizlar ko'rmayotgansizlar? Do'zaxga kiringlar, azobga mayli sabr qilinglar, mayli sabr qilmanglar, baribir sizlarga o'xshash, chunki sizlar do'zaxda mangu qolasizlar. Sizlar faqat qilmishinglarning jazosini tortisizlar deyiladi. Tur surasi 13, 14, 15, 16-oyatgacha. Bismillahirrahmanirrahim. Ey mümin bandalarim, mening ziminim haqiqatan kengridir. Menga ibodat qilinglar. Har bir jonda o'limning ta'min tetug'uchidir. Ondan bizning dargohimizga qaytirilisizlar. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan kishilarni jannatning ostidan o'stanglar iqib turgan oliy joylariga o'rnlashtiramiz. U yerlarda ular mangu qoladi. Yaxshi amallarni qiluvchilarga berilgan mukofot nima degan yaxshi. Ular hijrat qilishning jafo mushaqqatlariga, Allohning yo'lida yetgan arziyatlarga sabr qiladi. Hamma ishlarida Parvardigorga yo'lindi. Nurg'un hayvonotlar ular rizqni ustiga ololmaydi. Ya'ni o'z rizqini tepib yeyishdan ojizdir. Ularning va sizlarni Alloh rizqlantirdi. Alloh so'zinglarni anglab turg'uchidir, ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Ankabut surasi 56, 57, 58, 59, 60-oyat to'g'risida. Hijrat qilishga ishorat qilinganligi va rizq va yaxshi mukofot bilan va'da berilganligi to'g'risida. Bu Allah tarafidan Allah Taolaning mu'min bandalari uchun ular dinni ijara qilishga qodir bo'lolmaydigan yurtdan Allah Taolani bor va bir deb tonib, Allah Taolaga
Allah buyurgan ravishda ibodat qilib, dinni ijro qilish imkoniyatiga ega bo'lgan Alloh taolaning keng ziminiga hijrat qilishga qilingan buyruqdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi: "Ey mu'min bandalarim, mening ziminim haqiqatan kengdir. Menga ibodat qilinglar." Shuning uchun aciz musulmonlar Mekkada urushga chorasiz qolgan chog'da ular dinni xotirjam ijro qilish uchun Habash ziminiga hijrat qilib chiqdi. Ular u yerda yaxshi o'rinlarga erishdi. Habashistonning podshohi Ashama Najashi, Alloh uningga rahmat qilsin, ularga o'rin berdi, yordam berib qo'lladi va ularga davlatida xotirjamlik berdi. Shuningdan keyin payg'ambar alayhissalom va boshqa sahobalar Madina Munavvarga, ya'ni muqaddas zamin Yasrib shahriga hijrat qildi. Har bir jondor o'limning ta'mini tetiguchidir. Ondan bizning dargohimizga qayturilasizlar. Ya'ni qayerda bo'lmanglar, o'lim sizlarni topadi. Alloh sizlarni buyurgan ravishda itoat qilinglar. Bu sizlar uchun yaxshidir. O'lim cho'qim keladi. Undan qochib qutulish mumkin emas. Ondan qaytadigan joyinglar Alloh taolaning dargohidir. Kimki Alloh taolaga itoat qiladi ekan, Alloh uni yaxshi mukofot bilan mukofotlaydi. Uningga eng to'liq savob beradi. İman, etiqan va yaxshi amallarni qilgan kishilarni jannatning ostidan o'stanlar eqib turadigan oliy joylariga o'rinlashtiramiz. Ya'ni ularni jannatning ostidan suv, sharob, asal va sutdan iborat har xil o'stanlar eqib turadigan oliy turli joylarga o'rinlashtiramiz. Ular uningdan xohlagancha ichidi, xohlagancha shiltidi va xohlagan yerga oqqizadi. Bu yerlarda ular mangu qoladi. Ya'ni ular u oliy uylarda abadiy qoladi. Uningdan yo'tkilishni xohlamaydi. Yaxshi amallarni qiluvchilarga berilgan mukofot nima degan yaxshi? Ya'ni mu'minlarning amallariga mukofot qilib berilgan bu oliy uylar nima degan yaxshi? Ular sabr qiladi. Ya'ni ular dinni ijro qilish yo'llarida tortgan jafo mushaqqatlarga sabr qiladi. Ular Alloh taolaning roziligi uchun hijrat qiladi. Din dushmanlariga qarshi turdi. Alloh taolaning roziligini izlab, Alloh taolaning dargohidagi mukofotlarni umid qilib, Alloh taolaning va'dasiga ishonib, oila bolalaridan, tuqqanlaridan ayriladi. Ibn Abu Hatim Abu Muaniq Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jannatda oliy uylar bor. U uylarning ichidan qarshi teshidan qarshi ichi ko'rinib turadi. Alloh taolo u uylarni yo'qsullarga taom bergan, yaxshi so'zlarni qilgan, namoz va ro'zani davomli ado qilgan kishilar uxlayotganda kechini ibodat bilan o'tkazgan odamga tayyorladi. Parvardigoriga yo'lindi. Hamma ishlarida, dinda va dunyolikda Alloh taologa tavakkul qiladi. Ondan Alloh ularga rizqning biror zaminga xos qilinmaganligi, balki Alloh maxluqotlariga ular nada va qayerda bo'lishidan qat'iy nazar hammasiga rizq beradiganligi. Shundaqla hijrat qiluvchilarning rizqlari ular hijrat qilgan yerlarda texmo ko'p, texmo kengri va yaxshi bo'ladiganligi haqida xabar qildi. Ular haqiqatan oz muddat o'tgandan keyin boshqa yurtlarda va shaharlarda yurt hokimlariga aylandi. Shuna Alloh taolo mundaq deydi: "Nurg'un hayvonlar o'z rizqini ustiga ololmaydi. Ya'ni rizq yig'ishga, uningga erishishga qodir bo'lmaydi. Atisi uchun hech narsani saqlab qola olmaydi. Ularning vaslarini Alloh rizqlantiradi. Ya'ni hayvonlar o'z rizqini tepib yeyishdan ojiz bo'lsa-mu, Alloh ularga ularning rizqini o'rinlashtirib va qulaylashtirib beradi. Alloh har qanday maxluqotga munosib rizq beradi. Hatto yerdagi chumulalar, osmondagi uchar qanotlar, suvdagi baliqlarga munosib holda rizq beradi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Yer yuzidagi hayvonlarning hammasiga rizq berishni Alloh marhamat yuzidan ustiga olgan. Alloh ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi ro'shan kitobga, ya'ni Lavhul Mahfuzga yozilgandir. Hud surasi 6-oyat. Alloh anglab turuvchidir, bilib turuvchidir. Ya'ni bandalarining so'zlarini anglab turuvchidir. Ularning ish harakatlarini, istirohatlarini bilib turuvchidir. Bismillahirrohmanirrohim.
Agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi, kunni va oyni kim bandalarning manfaati uchun bo'ysundirdi deb so'rasang, ular cho'qib Alloh deb javob beradi. Ular qandoqmi Allohning ibodatidan bosh tortadi. Alloh bandalaridan qaysi odamning rizqini keng qilmoqchi bo'ldi-ekan, uni keng qiladi. Qaysi bandasining rizqini tar qilmoqchi bo'ldi-ekan, uni tar qiladi. Allah haqiqatan hamma narsani bilib turuvchidir. Agar sen ulardan bulutdan yomg'ir suyini tushirib, uning bilan o'lgan zaminni tirildirgan kim deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob beradi. Aytqinki, sizlarga qarshi paketlar bor bo'lganlikdan jimi hamd sana Alloh xosdir. Balki ularning to'lisi bu so'zlaridagi ziddiyatni tushunmaydi. Sura Ankabut 61, 62, 63-oyat to'g'risida. Tavhidning dalillari to'g'risida. Allah bu oyatda Alloh taoladan boshqa hech ma'budning barhaq yo'qligini jazmlashtirib bayon qiladi. Chunki mushriklar Alloh taolaning osmonlarni, zaminni, quyoshni va oyni o'zi mustaqil yaratganligini, kecha bilan kunduzni mustaqil bo'ysundirganligini e'tirof qilib turib Alloh taoladan boshqa narsaga ibodat qiladi. Alloh bandalarini yaratquchidir va ularga rizq berguchidir. Ularning ajallarining har xil bo'lishini, ya'ni yangi tug'ilganlar, kichik, yosh, qari holatlarda o'lib ketadiganligini, rizqning har turli bo'lganligini, o'z orasidagi martabaning farqli bo'lganligini, ularning ba'zilari boy, ba'zilari kambag'al bo'lganligini belgilaguchidir. Alloh ulardan kimning nimaga munosib ekanligini, kimning boy bo'lishga, kimning yo'qsullikqa loyiq bo'lganligini bilib turdi. Alloh o'zining shaylarini mustaqil yaratganligini, ularni o'zi tanha idora qilganligini tilga oldi. Ish bundoq ekan, nimishqa Alloh taoladan boshqa narsaga ibodat qilindi? Nima uchun Alloh taoladan boshqaga yo'lindi? Alloh ig'dorchiligida yolg'iz bo'lganligi uchun ibodatni faqat yolg'iz Alloh taolaga qilinish kerak. Alloh nurg'un o'rinda o'zining ibodatga loyiq maqomini kishilarga o'zining birdan-bir parvish qiluvchi ekanligini e'tirof qildirish orqali to'nitadi. Shak shubasizki, mushriklar xuddi ular talbiyalarida sening da'vatini qabul qildik, sening bir sherikingdan boshqa sheriking yo'q, sen uningga va uning ig'dorchiligidagi narsaga egisan deganidek Parvardigorning birligini e'tirof qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Dünya tirikchiligi faqat o'yin, kulka va g'aflatdan iboratdir. Shubsizki, oxirat yurti haqiqiy hayot yurtidir. Agar ular bilsa edi, bu dunyoni u dunyodan ortiq ko'rmaydi. Ular kiyimiga chiqib g'arq bo'lishdan qo'rqqan chaqlarida Allohga kamoli ixlos bilan iltijo qiladi. Alloh ularni aman eson quruqlikqa chiqargan chaqda balo qazodan qutuldirgan Alloh taolani unutib, nagahan Allohga sherik keltirdi. Ular bergan ne'matimizni, ya'ni dengizdan qutuldirganligimizga nashkurlik qilib baqsin. Qolgan umrlaridan bahramand bo'lsin. Bular ishning oqibatini kelgusida biladi. Sura Ankabut 64, 65, 66-oyat to'g'risida. Allah bu oyatda dunyoning arzimas bir narsa ekanligini, uning zavollikqa yuzlanganligini, tugab ketadiganligini, menga davom qilmaydiganligini, dunyoning narsalarining faqat o'yin, kulka va g'aflatdan iborat ekanligi haqida xabar qiladi. Shubsizki, oxirat yurti haqiqiy hayot yurtidir. Ya'ni zavollikqa yuzlanmaydigan, tugmay mengu davom qiladigan haqiqiy hayot yurtidir. Agar ular bilsa edi, albatta mangulik dunyoni fani dunyodan ortiq ko'radi. Ondan Alloh mushriklarning qiyin ahvolda hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa yolvorib duo qilganligidan xabar qildi. Ular davomli shundoq duo qilsa bo'lmadi. Ular kiyimiga chiqib g'arq bo'lishdan qo'rqqan chaqlarida Alloh Allohga kamoli ixlosi bilan iltijo qildi. Alloh bu vaqtda bundoq deydi: sizlar dengizda biror ofatga yo'liqqan chaqinglarda esonlarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Allohla keladi. Ya'ni inson bundoq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Alloh sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman eson quruqlikqa chiqarganda yuz o'raysizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab avvalgi holinglarga qaytib olasizlar. Isro surasi 67-oyatning bir qismi.
Allah ularni aman eson quruqliq chiqargan chog'da balo qazodan qutuldirgan, Allohni unutib nagahan Allohga sherik keltirdi. Ular bergan ne'matimizni, ya'ni dengizdan qutuldirganligimizga nashukrlik qilib baqsin. Qolgan umrlaridan bahramon bo'lsin. Arab tilshunoslari, tafsirshunoslar va aqida ulamolari lekfuru degan oyatdagi lamga oqibatni bildirishdan kelgan lam deb ism berdi. Chunki ular nashukrlik qilishni maqsad qilmaydi. Ularga nisbatan shundoq bo'lishida shak yo'q. Ammo Alloh taolaning ularga uni belgilashga va ularni uningga giribtor qilishiga nisbatan u illat lam bo'ladi. Biz buni Alloh taolaning Fir'avnning oilasidagilar Musoni oqibat o'zlariga dushman va xafalikning manbasi qilish uchun degan oyatini tafsir qilganda tushuntirdik. Sura Qasas 8-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni mushriklar ko'rmamdiki biz haramni aman joy qildik. Albuki ularning atrofidagi kishilar asir ilinayotdi va o'ltirilayotdi. Ular batilga ishinib Allohning ne'matini inkor qilamdi. Allohga yolg'onni chaplagan yoki haq kelganda uni inkor qilgan odamdanmi zolim odam bormi? Jahannamda kofirlarga joy yo'qmidi? Albatta bor. Biz uchun kurash qilganlarni albatta yo'limizga yetaklaymiz. Alloh haqiqatan yaxshi ish qilguvchilar bilan bildidir. Sura Ankabut 67, 68, 69-oyat to'g'risida. Haramning hurmatli qilinganligidan biz nasihat va ibrat ilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Qurayshlarni ular Mekkada o'ltirishlik bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin, Alloh kishilarga xotirjam qilgan haramda o'ltirishtirganligidan iborat ularga qilgan yaxshiligini bayon qiladi. Kim haramga kirsa, u xotirjam bo'ladi. Qurayshlar katta xotirjamlik ichidadir. Haramning atrofidagi arabiylar bir-birlariga til ahonat qiladi, bir-birini o'ltirishidi. Alloh bu vaqtda mundaq deydi: Quraysh qo'dalganliklari uchun ular qishliq va yozliq safarlarida qo'dalganliklari uchun bu uy, ya'ni Baytullohning Parvardigoriga ibodat qilsinki, u ularni ochliqda oziqlantirdi, ularni qo'rqinishdan amin qildi. Quraysh surasi 1, 2, 3, 4-oyatgacha. Ular batilga ishinib Allohning ne'matini inkor qilamdi. Ya'ni ular o'zlariga berilgan bu katta ne'matga Allohga sherik keltirish, Alloh taolani qo'yib putlarga, sheriklarga cho'qinish bilan mushundoq shukr qilamdi. Allohning bergan ne'matiga kufrlik qildigan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqesiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? İbrahim surasi 28-oyat. Ular Alloh taolaning bandasi, elchisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomni inkor qildi. Ular Alloh taolo ixlos bilan ibodat qilishi, Alloh taolaning shirik keltirmasligi, payg'ambarni tasdiq qilishi, uni izzatlashi va hurmatlashi lozim edi. Aksicha ular uni inkor qildi. Uningga qarshi urushib, uni o'z ichidan haydab chiqarib o'tdi. Shunga Alloh taolo ularga bergan aman esenlikni ulardan tortib oldi. Ulardan nurg'unlari Badr urushida o'ldirildi. Ondan Alloh taolaning uning payg'ambarlarining va mu'minlarning davlati qurildi. Allah payg'ambariga Makkani fath qilib berdi. Makka mushriklarining eg'iz burunlarini to'pi bosdi va ularga xorliq yetdi. Allohga yolg'onni chaplagan yoki haq kelganda uni inkor qilgan odamdanmi zolim odam bormi? Ya'ni Alloh taologa yolg'onni chaplagan odamdanmi qattiq azobga duchor bo'lgan hech bir odam yo'q. Ularning ichidan haqiqatan Alloh uningga vahiy qilganmish. Uningga hech narsa vahiy qilingan yo'q deguvchilar va kelgusida Alloh nazil qilgan narsaga o'xshash narsani menmi nazil qilaman deguvchilarmi bo'ldi. Mana mushundoq haq kelganda uni inkor qilgan odamdanmi qattiq azobga duchor bo'lgan odam yo'q. Chunki birinchi xildagilar Alloh taologa yolg'onni chaplovchidir. Ikkinchi xildagilar haqni inkor qiluvchidir. Jahannamda kofirlarga joy yo'qmidi? Albatta bor. Biz kurash qilganlarni, ya'ni payg'ambar alayhissalomni, sahobalarini va uningga qiyomat kunigacha ergashganlarni albatta yo'limizga yetaklaymiz. Ya'ni albatta ularga dunyo va oxiratda yo'limizni ko'rsatib beramiz. Ibn Abu Hatim Uqaliq Abbas Hamdanning biz uchun kurash qilganlarni albatta yo'limizga yetaklaymiz. Alloh haqiqatan yaxshi qiluvchilar bilan birgadir degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Bilgan narsalariga amal qilganlarni, bilmay qolgan narsalarini bilishga Alloh yetaklaydi. Ahmad ibn Abu Havari mundaq deydi: "Men yuqoridagi so'zni Sulaymon Daraniyga so'zlab berdim. U buningdan hayron bo'lib mundaq dedi: Kimga biror yaxshilik ilhom bilan bildirilsa, uni asardan anglag'cha uning amal qilish zarur emas. Agar uni asardan anglasa, uning amal qiladi. Alloh taologa hamd sanolar aytidi, toki anglagan asar dildagi ilhom orqali bildirilgan yaxshilik bilan muvofiqlashadi. Alloh haqiqatan yaxshi qiluvchilar bilan bilidir." Ibn Abu Hatim Sha'biyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Maryamning o'g'li Isa alayhissalom mundaq dedi: "Shak shubsizki, sening san yaxshilik qilgan odamga yaxshilik qilishing yaxshilik qilgan hisoblanmaydi. Balki san yomonlik qilgan kishiga yaxshilik qilishing haqiqiy yaxshilik qilganlik hisoblanadi. Alloh haqni bilguchidir." Shuning bilan Ankabut surasining tafsiri tugdi. Jami hamd sano madhiya Alloh taologa xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Rum surasi Makka nazil bo'lgan 60 oyat. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif lam mim. Rumliklar yaqin bir joyda yengildi. Ular yengilgandan keyin bir qancha yil ichida yengidi. Ilgari va keyin hamma ish Allohning boshqarishidadir. Bu kunda mu'minlar Allohning bergan yordami bilan xushal bo'ladi. Alloh xohlagan kishiga yordam beradi. Alloh g'olibdir. Mu'minlarga nihoyat mehribondir. Alloh ularni g'olib qildiganligini va'da qildi. Alloh va'dasiga xiloflik qilmaydi. Chunki Allohning va'dasi haqdir. So'zi rostdir. Lekin kishilarning to'lisi buni bilmaydi. Ular hayoti dunyoning tashqi ko'rinishini biladi. Ular oxiratdan, ya'ni oxirat ishida o'ylanishdan va oxirat uchun ishlashdan g'aflatdadir. Rum surasi 1-oyatdan 7-oyatgacha. Rumliklarning g'alaba qildiganligining xabari to'g'risida. Bu oyatlarda Farislar podshohi Sabur Rumliklarning ustidan g'alaba qilib, Rum tavasining chet rayonlarini, Shamni, Arab yarim orolining bir qism joylarini ishg'ol qilib olganda nazil bo'lgan. Sabur Rum podshohi Heroqlini chekinishga majburlab, uni Qustantiniyaga qistab bordi. Hozirgi Istanbulni ko'rsatdi. Va Qustantiyada uzoq muddat muhosiraga oldi. Tuvanda deyilganda keyin Heroqli ishg'ol qilingan yerlarini qaytarib oldi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumaning Alif lam mim Rumliklar yaqin bir joyda yengildi degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Rumliklar yengildi va yengdi. Mushriklar Farislarning Rumliklar ustidan g'alaba qilishini xohlaydi. Chunki Farislar butlarga cho'qinadi. Musulmonlar Rumliklarning Farislar ustidan g'alaba qilishini xohlaydi. Chunki ular ahli kitob edi. Rumliklarning yengilgan xabari Abu Bakrga yetkazildi. Abu Bakr bu xabarni payg'ambar alayhissalomga yetkazdi. Payg'ambar alayhissalom ammo Rumliklar kelgusida cho'qim g'alaba qiladi dedi. Abu Bakr buni mushriklarga yetkazdi. Ular undoq bo'lsa, biz oramizda vaqt belgilaylik. Agar biz utib chiqsak, falon buston ishlar bizning bo'lsin. Agar sizlar utib chiqsanglar, falon bokun ishlar sizlarning bo'lsin dedi. Abu Bakr 5 yilni belgiladi. Biroq Rumliklar g'alaba qila olmadi. Abu Bakr bu ahvolni payg'ambar alayhissalom aytdi. Payg'ambar alayhissalom 10 yildan to'g'riroq vaqt belgilasang bo'pti-kan dedi. Shundan keyin Rumliklar g'alaba qildi. Bu ahvol Alloh taolaning tuvandagi oyatida ifodalandi. Alif lam mim Rumliklar yaqin bir joyda yengildi. Ular yengilgandan keyin bir qancha yil ichida yengidi. Ilgari va keyin hamma ish Allohning boshqarishidadir. Bu kunda mu'minlar Allohning bergan yordami bilan xushal bo'ladi. Alloh xohlagan kishiga yordam berdi. Alloh g'olibdir, mu'minlarga nihoyat mehribondir. Bu hadisni Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar mushundaq rivoyat qilgan. Bu haqda yana bir hadis rivoyat qilingan. Imom Tirmiziy Niyar ibn Mukram Aslamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alif lam mim Rumliklar yaqin bir joyda yengildi. Ular yengilgandan keyin bir qancha yil ichida yengidi degan oyat nazil bo'lgan bu kunlarda Farislar Rumliklarning ustidan g'olib edi. Musulmonlar Rumliklarning Farislar ustidan g'olib bo'lishini yaxshi ko'radi.
Chunki Rumluqlarmı musulmonlarga o'xshash kitob berilganlar edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Bu kunda mu'minlar Alloh taoloning bergan yordami bilan xushal bo'ladi. Alloh xohlagan odamga yordam berdi. Alloh g'olibdir, nihoyat mehribondir. Qurayshlar farislarning g'alaba qilishini yaxshi ko'rdi. Chunki farislar ahli kitobdan emas bo'lib shirik aqidada edi. Allah bu oyatni nazil qilgan chaqda Abu Bakr chiqib Makka ko'chalarida unlik ovoz bilan Alif Lam Mim Rumluqlar yaqin bir joyda yengildi. Ular yengilgandan keyin bir qancha yil ichida yengidi deb to'g'ildi. Qurayshdan bir turkum kishi Abu Bakrga bu ish aramizda mundoq bo'lsin, sizlarning hamrohinglar Rumluqlarning bir qancha yil ichida farislarni yengdiganligini aytdi. Biz sen bilan bu ishda do'y tikishimdoq dedi. Abu Bakr bo'ladi dedi. Bu ish do'y tikish cheklanishdan burun bo'lgan edi. Abu Bakr bilan mushriklar do'y tikishdi va do'y tikilgan narsalarni o'ttirib qo'yishdi. Ular Abu Bakrga muddatni 3 yildan 9 yilgacha bo'lgan araliqda qanchalik qilamiz? Sen aramizda o'ttir hal bir muddatni degan. Biz uning qo'shilaylik dedi. Ular orasidagi muddatdan 6 yil qilib ketdi. Rumluqlar g'alaba qilishdan burun 6 yil tugab qoldi. Mushriklar Abu Bakrning do'g'i tikkan melini elib ketdi. 7-yil kirganda Rumluqlar farislarning ustida g'alaba qildi. Musulmonlar Abu Bakrning muddatni 6 yil qilib belgilaganligi uchun aybladi. Chunki Alloh bir qancha yil ichida degan edi. Shuning bilan nurg'un kishilar islomni qabul qildi. Rumluqlarning kimlar ekanligi to'g'risida bu oyat karimning so'zliklari haqida azroq to'xtalaylik. Alloh taolo mundaq deydi: Alif Lam Mim Rumluqlar yengildi. Suralarning 5-dagi uzib o'qilgan ilpa harflari haqida Baqara surasining 5 so'zlangan edi. Ammo Rumluqlar degan so'zga kelsak, ular Ishoq ibn Ibrohimning o'g'li Isning naslidandir. Ular Isroil avlodining tog'asining bolalari bo'lib, Isroil Yaqub alayhisalomni ko'zda tutdi. Asparning avlodlari deb ataladi. Ular Yunon dinida edi. Yunonliklar Nuhning o'g'li Yafasning naslidan bo'lib, Turkiyaning tog'asining avlodi edi. Ular 7 sayyora yulduzlarga cho'qinadi. Ular yulduzlar Al-Mutahayyara deb ataladi. O yulduzlar Al-Mutahayyara deb ataladi. Ular shimoliy qutbga qarab namoz o'qiydi. Damashq shahrini ular qurgan bo'lib, uningdagi ibodatxonani ular salgan edi. Ibodatxonaning shimoliy tarbiyaga qaraydigan bir qancha dona mehrobi bor edi. Rumluqlar Isa alayhissalom payg'ambar qilib avatgandan keyin taxminan 300 yilgacha Yunonliklarning dinida edi. Sham bilan Arab yarim orolidagi ularga tava yerlarning podshohi Qaysar deb ataladi. Ularning podshohlaridan birinchi bo'lib xristian diniga kirgan kishi Hayronliq Konstantin ibn Qustus va uning onasi Maryam Hilaniya Shadqoniya edi. Maryam o'g'lidan burun xristian diniga kirib, ondan o'g'lini shu dinga da'vat qilgan edi. Konstantin ilgari faylasuf edi. U onasiga ergashdi. Nasoralar Naqiya degan yerda yig'in o'tkazdi. Shu yig'inda o'z zamonidagi Abdullah ibn Ariyus bilan munozir qildi. Ular nurg'un qitim ixtilof qilishib, birlikka kelolmagandan keyin ulardan faqat 318 asqob xristianlarning diniy unvonini ko'rsatdi. Birlashib Konstantinning aqidasini belgilab berdi. Ular bu aqidani buyuk omonat deb atadi. Amaliyotda bo'lsa u haqiqatan razil xiyonat edi. Ular uningga halol harom va boshqa ular ehtiyojli bo'lgan narsalarga doir hukm va qonunlarni muqaddas kitob Injilning nomi bilan belgilab berdi. Isa alayhissalomning dinini o'zgartdi. Uningga ba'zi hukmlarni qo'shdi va ba'zilarini chiqarib etdi. Sharq qarab namoz o'qidi. Shanba kuni dam ilishni yakshanba kuniga o'zgartdi. Krist belgisiga cho'qindi va to'ng'iz go'shini halol qildi. Salib bayrami, Qaddas bayrami, G'itas bayrami va Baus Shanoin bayramlariga o'xshash boshqa bayramlarni paydo qilib, o'zlariga bayram qilib oldi. Podshohga papa belgilab berdi. Papa ularning diniy dahisidir. Ondan daraja bo'yicha Bitriq, Matron, Asqof, Qissis,
Şemmas dini unvanlarını belgiledi. Rahiblikni paydo qildi. Podshoh rahiblarga chirkov va ibodatxonalarni bino qilib berdi. O'zining ismi berilgan shahar Konstantinni ta'sis qildi. Aytilishicha, u hayot vaqtida 12 ming chirkov soldirgan va Beytil Lahmi chirkovni 3 mihrobli qilib soldirgan ekan. Uning onasi Qumama axlatxonni ko'rsatdi. Soldirgan ekan. Ularning dini padişahlık dini deb ataladi, chunki ular padişahning dinida edi. Undan keyin Yaqub Askafning agashuvchilari Yaqubiya mazhabini, Nasturonining agashuvchilari Nasturiya mazhabini paydo qildi. Ular nurg'un firqa va jamoatlarga bo'linib ketdi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqt mundaq degan: haqiqatan ular 72 firqaga bo'linib ketdi. Buningdan shuni ko'rib olish bo'ldiki, ular xristian dinida davom qilib kelaverdi. Har bir qaysar Rumluqlarning podshohlari asl ismi bilan atalmay qaysar deb ataladi. Har bir qaysar o'lsa, o'rniga yana biri chiqadi. Ularning oxirgi podshohi Herakl edi. U aqlli odam bo'lib, eng hushyor, eng tadbirlik, nazar doirasi keng, fikri o'tkir podshohlar edi. U buyuk olqish katta dog'da ichida ularga podshoh bo'ldi. Keyin Fars podshohi Kisra Iroq, Xorason, Ray va boshqa nurg'un yurtlarga hukmronlik qildi. Uning asli ismi Saburuzul Aktof edi. Keyin Qaysarga urush ochdi. Uning mamlakatini Qaysarning mamlakatidan cho'ng edi. U boshqa nurg'un millatlarni va farslarni kontrol ostiga olgan edi. Ular majusiy bo'lib o'tqa cho'qinadi. Qaysarning Kisrani qandoq yenganligi to'g'risida. Kisra o'zi qo'mondonlik qilib Qaysarning davlatiga hujum qilish orqali uni mag'lub qildi. Qorshov oldi. Qaysarning qo'lida Konstantin shahridan boshqa birmi shahar qolmadi. Kisra uni Konstantindan uzun muddat muhosiraga oldi. Shuning bilan u qiyin ahvol qoldi. Xristianlar uni haddidan ziyod cho'ng biladi. Kisra shaharni ishg'ol qilishga qodir bo'la olmadi. Konstantin pishiq, mustahkam qo'rg'on bo'lganligi uchun bu uningga mumkin bo'lmadi. Chunki shaharning yermi dengizning u tarafida, yermi bu tarafida bo'lib, ularga u taraflardan oziq-tulik va yordam keladi. Vaqt o'tgan sari Qaysar bir hiyla tepib chiqdi. U dushmanni aldashni to'g'ri topdi. U Kisradan yurtini bo'shatib berish badiga uning bilan to'xtamlashib, qolgan sharti bo'yicha o'zining pul-mol to'laydiganligini dedi. Kisra bu talabni qabul qildi va undan dunyo podshohlarining birimi qodir bo'lmagan nurg'un boyliqlarni, oltin, javhar, raxt, dedeklar, xizmatchilar va turli nurg'un boyliqni talab qildi. Qaysar uningga qo'shildi va uning talab qilganlarining hammasini huzurida barda Kisrani vasvasasiga solib qo'ydi. Kisra oz talab qilib qoptiman deb o'yladi. Agar u ikki podshoh birlashsa bu boyliqning 10dan birini yig'ishga cho'qim qudrati yetmagan bo'ladi. U Kisradan o'zining davlati Shamga va davlat tavasiga boshqa joylarga berib, bu yerda saqlagan dabiy dunyolarini to'plab kelish uchun ruxsat qilishni so'radi. Uni ruxsat qildi. Qaysar Konstantin shahridan chiqishga tamshalganda o'zining tavallarini yig'ib, men haqiqatan askarlarimdan bir qo'shin tuzib, bir ish bilan sirtqa chiqishni niyat qildim. Agar men 1 yildan burun qaytib kela olsam, men sizlarning podshohinglar. Agar undan burun qaytib kelolmasam, ixtiyor sizlarning, meni podshoh deb taniyveranglar. Xalsanglar mendan boshqa podshoh saylavelanglar dedi. Ular agar sen 10 yil yo'qib ketsang hayot bo'ldi ekansan, sen bizning podshohimiz deb javob berishdi. U Konstantindan chiqqan chaqda o'tirhol bir otliq qo'shin bilan atlandi. Kisra bo'lsa uning qaytib kelishini kutib, Konstantin atrofida chizib tikib yotdi. Qaysar darhol otga minib tuz yurib Paris davlatiga yetib keldi. U uchirgan erlarni va askarlarni bir-birlab o'ldirib, ularning yurtini vayron qildi. Davomli ilgirlab, qirg'in qilib, Kisra davlatining poytaxti Madainga yetib keldi. Madaindagi odamlarni o'ldirib, jumi mol-mulkni o'lja oldi. Kisraning ayollarini, cho'rilarini, kenizaklarini esirga oldi. O'g'lining beshini tushirib, eshakka mindirib, qo'mondonlari bilan qo'shib, intayin harolatda Kisraga avatib berdi. U Kisra xatizib mundaq dedi: "Bu sening talab qilgan narsalar, buni topshirib ol." Bu ahvol Kisraga yetib kelganda, uni Alloh taolaning boshqa hech kim bilmaydigan tugatkusiz g'am qayg'usi bo'ldi. Davlat uchun g'azabi toshdi. Qo'rshovni imkon qadar kuchaytirdi. Lekin kuchi yetmadi. U shaharni ololmagandan keyin Qaysarga qarshi Amu daryosining suv kechkini ko'zlab otlandi. Qaysarning Konstantinaga kelish uchun buningdan boshqa yo'l yo'q edi. Qaysar buni bilib olgandan keyin hech kim o'ylab boqmagan cho'ng bir yilin tepib chiqdi.
qo'shinni va boyliqlarini kichik eg'izining oldida kuzatishga qoldirib, o'zi azroq askarlar bilan atlandi. Ularni saman, to'gimayqi, at eshak teziga yig'ishga buyurdi. Bularni elib suvning yuqori tarafiga qarab yurdi. Ondan bu narsalarni daryoga tashlashga buyurdi. Bu narsalar iqib Kisra va uning qo'shinlarining oldidan o'tganda, u ularni suvning yuqorisidan o'tibdi deb o'ylab, ularni qo'g'lashga atlandi. Kichik parislardan bo'sh qoldi. Qaysar kelib odamlarini tez tutush qilib kechikdan o'tkazishga buyurdi. Ular fursatni g'animat bilib nihoyat tezlikda kechikdan o'tib yurib ketdi. Ular Kisra va uning qo'shinlaridan chaqqan chiqdi. Ular Konstantiniyaga zafar bilan qaytib keldi. Bugun xristianlarga bayram bo'ldi. Kisra va qo'shini yo'ldan adashgan holatda nima qilishni bilolmay qilishdi. Ular Qaysarning shaharlariga erishmoqda yo'q, Rumliklar ularning shaharlarini vayron qildi. Topgan mol-dunyolarini elib ketdi. Farzandlarini, ayollarini o'lja oldi. Mana bu Rumliklarning Parislarni yenganligidir. Bu g'alaba Parislar Rumliklarni yengib 9 yildan keyin yuz berdi. İbn Abbas radhiyallohu anhu Ikrama va boshqalarning rivoyatiga asoslanganda Rumliklar g'alaba qilgan bu urush Arzuat bilan Busra degan yerning orasida yuz bergan. Bu Shamga tava bo'lgan Hijaz yurtlarining yaqin kelgan bir joyidir. Mujohidning aytishicha bu urush Arab yarim orolida Rum davlatining Paris davlatiga eng yaqin zaminida yuz bergan. İlgari va keyin hamma ish Allohning boshqarishidadir. Ya'ni buningdan ilgari va buningdan keyin hamma ish Allohning boshqarishidadir. Bu kunda mu'minlar Alloh taolaning bergan yordami bilan xushal bo'ladi. Ya'ni mu'minlar Alloh taolaning Shamning podshohi Qaysarning odamlari bo'lgan Rumliklarga Majusi dinidagi Parislar, ya'ni Kisraning odamlariga qarshi bergan yordam bilan xushal bo'ldi. İbn Abbas radhiyallohu anhu Savri, Sudi va boshqalarga o'xshash ko'p sondagi ulamolarning so'ziga qaraganda Rumliklarning Parislar ustidan g'alaba qilishi Badr urushi bo'lgan kuni yuz bergan edi. İmam Tirmizi, Ibn Jarir, Ibn Abu Hatim va Bazzar qatorliqlar Abu Said'dan rivoyat qilgan hadisda mundaq deyilgan: Badr urushi bo'lgan kuni Rumliklarning Parislarni yengan kunidir. Bu ish mu'minlarni hayron qoldirdi. Mu'minlar buning bilan xushal bo'ldi. Allah Taala bu kunda mu'minlar Allohning bergan yordami bilan xushal bo'ladi. Alloh xohlagan kishiga yordam berdi. Alloh g'olibdir, mu'minlarga nihoyat mehribondir degan oyatni nozil qildi. Ibn Abu Hatim Zubayr Kilobning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Parislarning Rumliklarni yenginini, ondan Rumliklarning Parislarni yenginini, ondan musulmonlarning Parislar bilan Rumliklarni yenginini ko'rdim. Buning hammasi 15 yil ichida yuz berdi. Allah g'olibdir, ya'ni dushmanlaridan intiqom ilishda g'olibdir. Mu'minlarga nihoyat mehribondir. Allah ularni g'alaba qildiganligini va'da qildi. Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi, chunki Allohning va'dasi haqdir, so'zi rostdir. Ya'ni ey Muhammad, bizning Parislarga qarshi Rumliklarga yordam berdiganligimiz haqida sana yetkazgan bu xabarimiz Alloh taolaning haq va'dasi va rost xabaridir. Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Bu va'da cho'qim yuz berdi ve amalga oshdi. Chunki urushayotgan ikki jamoadan haqqa eng yaqinroqiga Alloh taolaning yordam berdiganligi va ularga yaxshi oqibat ato qildiganligi Alloh taolaning tutgan yo'lidir. Lekin kishilarning to'lisi buni bilmaydi. Ya'ni Alloh taolaning koinotdagi va adolatni yaqinlab ijro bo'ladigan puxta ishlaridagi hukmini bilmaydi. Ular hayoti dunyoning tashqi ko'rinishini biladi. Ular ahiretden, yani ahiret işlerinde o'ylanishdan ve ahiret uchun ishlashdan g'aflatdadir. Yani kişilerin tolusu fakat dünya qanday erishishni, dunyoning ishlarini ve onunda bar narsalarini biladi. Ular dunyoga erishishni ve onu tepishning yo'lini bilishda intayin hushyor ve aqllidir. Ular dinning ishlaridan ahiret yurtida ularga asqatadigan narsalarni tepishdan g'aflatdadir. Bu jihatda ular xuddi o'tib ketgan dut, aqli yo'q, fikr qilishni bilmaydigan odamlarga o'xshaydi. Hasan Basri mundaq deydi: Alloh bilan qasamki, ulardan biri dunyoning ishlarini bilishda darhamni tirnoqining ustiga qo'yib, ondan uning eg'irligini, qanchalik darajada yaxshi ko'ydiganligini sana cho'qim deb berarligidek darajada yaxshi biladi. İbn Abbas radhiyallohu anhu Alloh taolaning
Ular hayatı dünyanın tashqi ko'rinishini biladi. Ular oxiratdan, ya'ni oxirat ishlarida o'ylanishdan va oxirat uchun ishlashdan g'aflatdadir degan oyati haqida mundaq dedi. Ya'ni kuffarlar dunyoni gullantirishni biladi, ammo ular dinning ishidan g'aflatdadir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular oqibatining qandoq bo'lganligini bilishlari uchun o'zlari ustida fikr yurgizmamdi. Allah osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi yulduz qatorliq narsalarni faqat haq va muayyan vaqtli qilib yaratdi. Shak shubsizki, nurg'un kishilar Parvardigoriga muloqot bo'lishni, qayta tirildirganligini, qilgan amaliga yarasha mukofotlanganligini yoki jazolanganligini inkor qiluvchidir. Ular yer yuzida kezib o'zlaridan ilgari o'tganlarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Ular ya'ni o'tganlar quvvatda, bulardan kuchli edi. Ular ziroat terishda, imorat silishda bular ya'ni Qurayshlardan ustun edi. Ularga payg'ambarlari mo'jizalarni ilib keldi. Ular mo'jizalarni inkor qildi. Alloh ularga zulm qilmadi. Ya'ni Alloh ularni gunohsiz halok qilgani yo'q. Lekin ular o'zlari kufri uchun va payg'ambarlarning mo'jizalarini inkor qilganliklari uchun o'zlariga zulm qildi. Shuning bilan ular halok bo'lishga tegishli bo'ldi. Ondan yomon ish qilganlarning oqibati eng yomon bo'ladi. Chunki ular Allohning oyatlarini inkor qilgan va masxir qilgan kishilardir. Sura Rum 8-9-10 oyat to'g'risida. Tavhidning dalillari to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda insonlarni Allah Taalaning mavjud ekanligi va mahluqotlarni yolg'iz Allah Taalaning yaratganligini ko'rsatadigan dalillar ustida o'ylanishga tashabbus qiladi. Allah Taaladan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah Taaladan bo'lak hech parvardigor yo'qdir. Ular oqibatining qandoq bo'lganligini bilishlari uchun o'zlari ustida fikr yurgizmamdi. Ya'ni ustunki, tuvanki olamdagi shaylarni va ularning orasidagi har turli mahluqotlarni Alloh taolaning yaratganligiga qarab bular ustida mulohiza qilmamdi, o'ylamamdi. Shunda qilsa mahluqotlarning behuda, bekor emas, balki ularning haq va muayyan vaqtgacha qiyomat kunigacha yaratilganligini biladi. Shak shubsiz nurg'un kishilar payg'ambarga muloqot bo'lishni, qayta tirilganligini, qilgan amaliga yarasha mukofotlanganligini yoki jazolanganligini inkor qiluvchilardir. Ondan Alloh payg'ambarlarining Alloh taolo tarafidan elib kelgan narsalarda rostchil ekanligiga, payg'ambarlarni inkor qilganlarni halok qilish, ularga ishonganlarni qutqizishdan iborat mo'jizalar va ro'shan dalillar orqali o'zining payg'ambarga yordam berganligiga kofirlarni ogohlantirib mundaq deydi. Ular yer yuzida kezib, ya'ni ular tushunish, o'ylanish, kuzatish va ilgarilarning xabarlarini anglash uchun sayr qilmadimi? O'zlaridan ilgari o'tganlarning oqibatining qanday bo'lganligini kuzatmadimi? Ular quvvatda bulardan kuchli edi. Ya'ni Muhammad alayhissalom payg'ambar qilib avatilgan insonlar, ilgariki ummatlar, burunqi qavmlar sizlarga qaraganda kuchli edi. Boyligi va farzandlari ko'p edi. Sizlarga ularga berilgan narsalarning 10dan biri berildi. Ular dunyoda sizlar yetolmaydigan shaklda yerlashgan edi va egiz binolarni solgan edi. Ular zaminni sizlarga qaraganda ko'p obodlashtirib va ko'p foydalandi. Biroq ularga payg'ambarlar ro'shan dalillarni ilib kelgan. Ular o'zlariga berilgan narsalar bilan aldangan chaqda Alloh ularni gunohlari tufaylidan halok qildi. Ularni Alloh taolodan boshqa hech qutqazuvchi bo'lmadi. Ularning boyligi, farzandlari ulardan Alloh taoloning azobini to'sishga asqatmadi. Farzandlari ulardan zarrachilik azobni dafi qila olmadi. Alloh ularga nazil qilgan azob oqibat bilan ularga zulm qilmadi. Lekin ular o'zlari kufri uchun va payg'ambarning mo'jizalarini inkor qilganligi uchun o'zlariga zulm qildi. Ya'ni shak shubsiz azob ularga o'zlarining shumligidan keldi. Chunki ular Alloh taolaning oyatlarini masxara va inkor qildi. Faqat ular ilgari qilgan gunohlari va payg'ambarlarning inkor qilganliklari tufaylidan halok bo'lishga tegishli bo'ldi. Ondan yomon ish qilganlarning oqibati eng yomon bo'ladi. Chunki ular Allohning oyatlarini inkor qilgan va masxir qilgan kishilardir. Alloh bu vaqtda mundaq degan: ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunishdan va ko'rishdan buruvdimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmagandek yana ishonmaydi. Ular gumrohliklarida tang'iqib yurishga qo'yuvdimiz.
En'am surasi 110-oyat. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularni dillarini hidoyatdan burutadi. Saf surasi 5-oyatning bir qismi. Agar ular Alloh sana nazil qilgan hukmdan yuz o'risa, ey Muhammad bilginki, ularning bir qism gunohlari tufaylidan Alloh ularni jazolashni iroda qiladi. Maida surasi 49-oyatning bir qismi. İbn Jarir İbn Abbas radhiyallohu anhuma va Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ondan yomon ish qilganlarning oqibati eng yomon bo'ladi degan bu oyatning ma'nosi ularning oqibati eng yomon bo'ladi, chunki ular Alloh taolaning oyatlarini inkor qilibdi va masxir qilibdi degandan iboratdir. Buni İbn Abu Hatim o ikkisidan va Zakhak İbn Muzahimdan rivoyat qilgan. U mazmunni Alloh taolaning va masxir qilgan kishilardir degan oyatidan oshkora ko'rilishga bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah mahlukatni dastlabda yo'qdan bor qiladi. Ondan uni o'lgandan keyin tirildirdi. Ondan Allohning dargohiga hisob uchun qaytarilisizlar. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda gunohkorlar umidsizlanib ketadi. Ularga sherik keltirgan butlaridan shafaat qiluvchilar bo'lmaydi. Ular sherik keltirgan butlaridan tanidi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mu'minlar bilan kofirlar bir-biridan ayrildi. Iymon etgan va yaxshi amallar qilganlar bog'chida, ya'ni jannatning bog'chalarida yayritildi. Bizning oyatlarimizni va oxiratdagi muloqotni inkor qilgan va yolg'onga chiqarganlarga kelsak, ular davomli azobda qoladi. Sura Rum 11, 12, 13, 14, 15, 16-oyat to'g'risida. Allah mahlukatni dastlabda yo'qdan bor qiladi. Ondan uni o'lgandan keyin tirildirdi. Ya'ni Allah mahlukatni dastlabda yo'qdan bor qilishga qodir bo'lganidek, uni o'lgandan keyin tirildirishga qodirdir. Ondan Allohning dargohiga hisob uchun qaytarilisizlar. Ya'ni qiyomat kuni Allah har bir odamning amaliga yarasha mukofot yoki jazo beradi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda gunohkorlar umidsizlanib ketadi. Mujohid mundaq deydi: u kunda gunohkorlar rasvo bo'ladi. U yana bir rivoyatda mundaq deydi: qayg'u hasratdan gunohkorlarning dimi ichiga tushib ketadi. Ularga sherik keltirgan butlaridan shafaat qiluvchilar bo'lmaydi. Ya'ni ularning Alloh taolani qo'yib cho'qingan yolg'on ilohlari ularga shafaat qilolmaydi. Ular shu ilohlariga eng ehtiyojli chog'da ular ilohlari ularni tonimaydi. O ilohlari ularni tonimaydi va xiyonat qiladi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mu'minlar bilan kofirlar bir-biridan ayriladi. Qatada mundaq deydi: Alloh bilan qasamki, bu ayrilishdan keyin uchrashish bo'lmaydi. Ya'ni mu'minlar jamoasi oliy jannatga o'riltilsa, kofirlar jamoasi do'zaxning qahriga tashlandi. Bu ularning orasidagi oxirgi ayrilish vaqtidir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar bog'chida, ya'ni jannatning bog'chalarida yayritiladi. Mujohid va Qatada mundaq deydi: ular jannatning bog'chalari bilan bahramand qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar oqshomda va atiganda Allohga tasbih aytinglar. Osmonlardagi, zamindagi hamdu sana, kech va peshin vaqtlaridagi hamdu sananing hammasi Allohga xosdir. Alloh jonsiz narsalardan jonliq narsalarni chiqardi. Jonliq narsalardan jonsiz narsalarni chiqardi. O'lgan zaminni tirildirdi. Ya'ni qurg'oq zaminni o'simliklar bilan ko'kartirdi. Sizlarmi mushundoq tirildirsizlar. Sura Rum 17-18-19-oyat to'g'risida. 5 vaqt namozni o'qishga buyurish to'g'risida. Bu Alloh tarafidan muqaddas zoti uchun aytilgan tasbihdir. Kechining qorong'uligini elib kelgan, oqshom bilan kunduz yorib nur chachadigan adigandan iborat Alloh taolaning kamoliy qudratini va buyuk podshohligini ko'rsatadigan bu to'xtovsiz vaqtlarda bandalarning Alloh taolaga tasbih va hamd sana aytishi uchun qilingan ko'rsatmadir. Ondan tasbihga munosib bo'lsin uchun Alloh hamd sana aytishni ko'rsatib mundaq deydi: osmonlardagi, zamindagi hamd sana, ya'ni Alloh osmonlardagi va zamindagi narsalarni yaratganligi uchun madhiyaga tegishlidir. Ondan Alloh taolo mundaq deydi: kech va peshin vaqtlaridagi hamd sananing hammasi Allohga xosdir. Qorong'u kechini, yorug' kunduzni yaratgan, tongni ishlash uchun yaratgan, kechini aram olgan vaqt qilgan Alloh pokdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: quyoshni oshkora qilgan kunduz bilan qasamki, quyoshni yoshirgan chog'dagi kecha bilan qasamki.
Şəms surəsi 3-4 ayətlər. Qarang'ılıqı aləmni qaplagan kecha bilan qasamki, yorug'an chog'dagi kunduz bilan qasamki. Layl surəsi 1-2 ayətlər. Chashka vaqti bilan qasamki, qarang'ılıqı atrofni qaplagan chog'dagi kecha bilan qasamki. Zuha surəsi 1-2 ayətlər. Bu to'g'rida yana nurg'un ayətlər bor. Allah cansız narsalardan canlıq narsalarni chiqardi. Canlıq narsalardan cansız narsalarni chiqardi. Bu Allah Taoloning qarma-qarshi shaylarni yaratishga qodir ekanligi haqida biz to'xtalmoqchi bo'lgan narsadir. Tövəndə arqa-arqadan kelgan ayeti kerimelərinin hammasi mush yo'sindadir. Bu ayetlərdə Allah haqiqatan məxluqatlarını yaratışda özünün kamali qudretini göstərmək üçün şeylərni və onların ziddini yaratqanlığını tilga oladi. Bu şeylər tövəndikilərdən ibarət. Allah ösümliklərini dandan ündürüdü. Danni ösümliklərdən çıxarıdı. Tuxumni toxudan tug'dirdi. Toxuni tuxumdan chiqaradi. İnsanni ma'nidan yaratıdı. Ma'nini insondan chiqaradi. Mo'min odamni kafir odamdan, kafir odamni mo'min odamdan dunyoga keltirdi. O'lgan zaminni tirildirdi. Ya'ni qurg'oq zaminni o'simliklar bilan ko'kartidi. Allah bu vaqtda mundaq degan: o'lik, ya'ni qurg'oq zaminni yomg'ir bilan tirildirib, undan ular yeydigan ochliqni o'stirganligimiz ularga Allohning qudrati kamalisini ko'rsatadigan alomatdir. Biz zaminda nurg'unlagan xurmo bog'larini, üzüm bog'larini barpo qildik. Shu zaminda buloqlarni iqitdik. Yasin surasi 33-34 oyatlar. Ey insonlar, agar sizlar qayta tirilishdan shaklansanglar, gumoninglarning tugishi uchun asldagi yaratilishinglarga qaranglar. Biz sizlarga Allohning qudratini bayon qilish uchun atanglar Adam alayhissalomni tuproqdan, uning avlodini oldi bilan abi ma'nidan, ondan laxt qondan, ondan shaklga kirgizilgan va kirgizilmagan parcha go'shtdan yaratdik. Biz xohlagan odamni bachchidanda muayyan muddatgacha qoldiramiz. Ondan sizlarni onanglarning qarnidan bovoqli holtinglarda chiqaramiz. Ondan sizlarni asta-asta kuch-quvvatga to'ldiramiz. Sizlar kamolat ishi qiron vaqtinglarga yetisizlar. Ba'zanlar yoshliginglarda vafot bo'lib ketisizlar. Ba'zanlar ilgari bilgandan keyin hech narsani bilmas holtinglarga qaytarilishinglar uchun nihoyatda qirib ketgucha hayot qoldirilasizlar. Allah Taoloning o'lganlarni qayta tirildirishga qodir ekanligini ko'rsatadigan yana bir dalili shuki, sen zaminni qaqas ko'rsan. Uningga biz yomg'ir yog'dirsak, u jonlanadi va ko'pishidi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Bu, ya'ni Allah Taoloning insonni va o'simliklarni yuqoriqidagi yaratishi Allohning haq ekanligini, o'liklarni tirildira oladiganligini va har narsaga qodir ekanligini sizlarga bildirish uchundir. Shundaqla qiyomatning shaksiz bo'lganligini, qabrlardagi o'liklarni, o'lik zaminni, o'simliklarni o'ndirish bilan tirildirgandek Allohning tirildirganligini bildirish uchundir. Haj surasi 5-6-7 oyatgacha. Allohning rahmati, ya'ni yomg'ir maydonga kelish oldida Allah bishorat qilib shamollarni avatidi. Shamollar eg'ir bulutlarni ko'targan chog'da ularni o'lik, ya'ni qog'dirab yotgan giyosiz joylarga suramiz. Undan yomg'ir yog'dirib, turli mevalarni chiqaramiz. Ibrat ilishinglar uchun zamindan mevalarni chiqargandek qiyomatda o'liklarni qabrlardan chiqaramiz. A'rof surasi 57-oyat. Shun Allah bu yerda mundaq dedi: sizlar mushundoq tirildirlasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning sizlarni to'proqdan yaratganligi, ondan sizlarning inson bo'lib zaminda tarilib yurishinglar uchun Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlaridir. Ayollar bilan unisi ulpat ilishinglar uchun Allohning ularni sizlarning o'z tipinglardan yaratganligi, aranglarda, ya'ni er-xotin orasida mehr-muhabbat o'rnatganligi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlaridir. Fikr yurgizadigan qavm uchun shak shubsizki buningda nurg'un ibratlar bor. Sura Rum 20-21 oyat to'g'risida. Allah Taoloning alomatlari to'g'risida. Allah aytdi: Allah Taoloning atanglar odamni to'proqdan yaratganligi, ondan sizlarning inson bo'lib zaminda tarilib yurishinglar Allah Taoloning buyukligini, kamoli qudratini ko'rsatadigan Allohning alomatlaridir.
Allah sizlarni tuproqdan, ondan arzimas suvdan, ya'ni abi ma'nidan yaratdi. Ondan abi ma'nini laqtiqon Civil etiketga varlığı, iki sonundan bergen laqtiqon va ondan bir parcha go'shtga aylandi. Ondan u inson shakliga diki so'ngakka aylandi. Allah o so'ngakka go'sht qo'ndirdi. Ondan uningga jon kirgizdi. U anglaydigan va ko'radigan inson qiyofati keldi. Ondan u onasining qo'rsqidan kuchsiz, ojiz bo'lib qoldi-da dunyoga keldi. Ondan uning umri uzargan sari kuch-quvvatda takomillashib, jonli holatda shaharlarni va qo'rg'onlarni bino qila oladigan qobil insonlarga aylandi. U davlatlar aro safar qiladi. Dengizlar ustida qatnaydi. Zaminda shaharlarni aylanadi. Boyliqlarga erishadi va uni to'playdi. Har bir kishi dunyo va oxiratning ishlarida o'ziga yarasha fikr qiladi. Cho'nqur mulohiza qiladi. Tadbir qo'llanadi, hiyla ishlatadi, ko'z qarashni o'tira qo'ydi, o'rganadi va atrofliq nazar doiraga ega bo'ladi. Ularga tirikchilik va ovqat qilishning turli yo'llariga ega qilgan, bu yo'llarga mangdirgan, bu yo'llarni ularga bo'ysundirib va osonlashtirib bergan zot Alloh faktor. Allah ularni ilm va fikr qilishda, go'zallik va satlikda, boylik va yo'qsullikda, baxtlik va baxtsizlikda farqli yaratdi. Allah'ның sizlarni tuproqdan yaratganligi, ondan sizlarning inson bo'lib zaminda tarlab yurishinglar Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlaridandir. İmam Ahmad Abu Musadan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah haqiqatan Adamni zaminning jami yerdan olgan bir changal tuproqdan yaratdi. Adamning avlodi shu tuproqqa yarasha dunyoga keldi. Ulardan oq tanlik, qo'ng'ir tanlik, qor tanlik va boshqa tanlik odamlar, yomon odam va yaxshi odam, baxtli bo'lgan odam va baxtsiz odam va buning orasidagi odamlar dunyoga keldi. Bu hadisni Imom Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Ayollar bilan unisi ulpat ilishinglar uchun Allohning ularni sizlarning o'z tupanglardan yaratganligi, aranglarda ya'ni xotin orasida mehr muhabbat o'rnatganligi Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlaridandir. Ya'ni sizlarga jup bo'lish uchun Alloh o'zinglarning tipidan ayollarni yaratdi. Alloh taolo bu vaqtda bunday degan: "U sizlarni bir jondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratdi. Adam alayhissalomning unisi ulpat ilish uchun xotinini, ya'ni Havvani uning o'z jinsidan yaratdi." Arab surasi 189-oyatning bir qismi. Ya'ni Allah Havvani Adamning so'l tarafidagi yetim qo'vrisidan yaratdi. Agar Alloh Adam avlodining hammasini erkak qilib yaratib, ularning tishlarini boshqa jinsdan, ya'ni jindan yoki hayvondan qilib yaratib qo'ygan bo'lsa, erlar bilan ayollarning orasidagi bu unisi ulpat cho'qim hosil bo'lmagan bo'ladi. Navoda ayollar erlarning o'z tipidan bo'lmasa edi, ularning orasida nafrat paydo bo'ladi. Allah Taala Adam avlodiga to'liq rahmatini yetkazib, ularning ayollarini o'z jinsidan yaratdi. Ular bilan ayollarining orasida do'stlik va mehr muhabbat o'rnatdi. Shak shubsizki, er kishi xotinini faqat o'zining uning bo'lgan mehr muhabbati va uningdan farzand ko'rish umidi bo'lganligi uchun yoki uning turmushda erga hojati bo'lganligi va yoki er xotin ikkilisining o'zaro unisi ulpat elishi va buningdan boshqa g'araz uchun oladi. Fikr yurgizadigan qavm uchun shak shubsizki, buningda nurg'un ibratlar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning osmonlarni, zaminni yaratganligi, tillaringlarning ranglarining xilma-xil bo'lishi Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Buningda bilimli kishilar uchun haqiqatan nurg'un alomatlar bor. Sizlarning kechasi va kunduzi xulishinglar, kunduzi Allohning marhamatidan rizq talab qilib harakatlanishinglar Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Shak shubsizki, buningda anglaydigan qavm uchun nurg'un ibratlar bor. Sura Rum 22-23-oyat to'g'risida. Allohning osmonlarni, zaminni yaratganligi, tillaringlarning ranglarining xilma-xil bo'lishi Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ya'ni Allohning shundoq egiz, shundoq keng rangi, süp-suzuk, nurg'un, turg'un va sayyora yulduzlari, intayin paqroq osmonlarni yaratganligi va bir-biri bilan tutishib ketgan zaminni, uningdagi tog'larni, vodilarni, dengizlarni, cho'l jaziralarni, hayvonlarni va daraxtlarni yaratganligi Alloh taolaning buyuk qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir.
Tillaringlarning, ranglaringlarning xilma-xil bo'lishi, ya'ni arab tili, tatar tili, karam tili, rum tili, fransuz tili, berber tili, turk tili, habash tili, hindi tili, ajam tili, Qaliba tili, Xazar tili, Arman tili, Kurd tili ve bundan başka Adem avladının Allah'tan başka hiç kim bilmeydiğin xilma-xil tillarni, ularning ranglarının yani tashqi rengi ro'yining xilma-xil bo'lganligini ko'rsatdi. Allah Adem aleyhisselamni yaratgandan tartib qiyomatgacha bo'lgan ahli dunyodan har bir odamning ikki ko'zi, ikki qishi, burni, peshonasi, ig'zi, ikki mag'zi bor. Ularning biri yani biriga o'xshab qolgan yo'q. Obdan mülahiz kılınsa çoxum onun aşkarı yoki yoşurun birer şekli, qamati yoki gap so'zi bilan uni farqlantirgili bo'ladi. Har qanday chiroy o'ziga xos uslub va shaklda bo'lib, yana bir chiroyga o'xshab qolmaydi. Agar biror guruh odam go'zallik va setlikda bir-biri bilan o'xshab qolsa-mu, ulardan har birining yana biridan cho'qim farqlanadigan yeri bo'ladi. Buningda bilimli kishilar uchun haqiqatan nurg'un alomatlar bor. Sizlarning kechasi va kunduzi uxlashinglar, kunduzi Allohning rahmatidan rizq talab qilib harakatlanishinglar Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ya'ni kecha va kunduzda ish harakatdan to'xtab rahat topadigan, erib charchashni tugitadigan, uyquni yaratganligi Alloh taolaning buyuk qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Alloh taolo sizlarning kunduzda rizq yo'llarini izlab atrofga tarishinglarni va safarlarga chiqishinglarning imkoniyatlarini yaratib berdi. Bu uyquning dal aksidir. Shak shubsizki buningda anglaydigan qavm uchun nurg'un ibratlar bor. Ya'ni anglab esida ching saqlaydigan qavm uchun nurg'un ibratlar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning sizlarga chaqmoqni qo'rqinch va umid qilib ko'rsatishi, bulutdan yomg'ir yog'dirib uning bilan o'lgan zaminni tirildirishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlaridandir. Tushunadigan qavm uchun buningda shak shubsizki nurg'un ibratlar bor. Allohning osmon zaminni o'z amri bilan muallaq turg'izishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlaridandir. Ondan Alloh qabrlarda ko'milib yotgan sizlarni yer ostidan chaqirsa, darhol chiqsizlar. Sura Rum 24-25 oyat to'g'risida. Allohning sizlarga chaqmoqni qo'rqinch va umid qilib ko'rsatishi, bulutdan yomg'ir yog'dirib, uning bilan o'lgan zaminni tirildirishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ya'ni yoki chaqmoqdan yoki yog'adigan qo'rqinchli qattiq yomg'irlardan va jonni oladigan guldirmamulardan qo'rqisizlar. Yoki chaqmoqning yengil chiqishini, chaqmoqdan keyin yog'adigan ehtiyojli yomg'irni umid qilasizlar. Zamin giyohsiz hech narsa yo'q qasdiqqa aylangandan keyin uningga yomg'ir yog'sa, u jonlanadi va ko'pishadi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib beradi. Haj surasi 5-oyatning bir qismi. Buningda qiyomatning qoyim bo'lishini ko'rsatadigan ro'shan dalil va ibrat bor. Shu Alloh taolo mundaq deydi: tushunadigan qavm uchun buningda shak shubsizki nurg'un ibratlar bor. Ondan Alloh taolo mundaq deydi: Allohning osmon zaminni o'z amri bilan muallaq turg'izishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: osmonning zaminga tushib ketmaslik uchun Alloh osmonni to'xtatib turadi. Faqat Allohning izni bilan osmonning qiyomat bo'lganda chaqda tushib ketishi buningda mustasno. Haj surasi 65-oyatning bir qismi. Allah haqiqatan osmonlarni va zaminni qudrati va go'zal hikmati bilan tushib ketishdan to'xtatib turadi. Fatir surasi 41-oyatning bir qismi. Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhu qasam qilsa mundaq qasam qiladi: o'z amri bilan osmon zaminni tushib ketishdan to'xtatgan zot Alloh bilan qasam qilman. Ya'ni osmon zamin Allohning amri va bo'ysundirish bilan mustahkam turadi. Ondan qiyomat kuni bo'lsa, zaminni boshqa bir zaminga, osmonlarni boshqa bir osmonlarga aylandi. O'liklar Alloh taolaning buyrug'i va chaqiriqi bilan qabrlardan tirik holatda chiqadi. Ondan Alloh qabrlarda ko'milib yotgan sizlarni yer ostidan chaqirsa, darhol chiqsizlar. Alloh bu vaqt mundaq deydi: shu kunda Alloh sizlarni chaqiradi, sizlar uningga hamd aytib, ijobat qilasizlar va dunyoda faqat ozg'ina turgandek o'ylaysizlar. Isro surasi 52-oyat. Bir sayha, ya'ni Israfilning sur chilinishi bilan ular, ya'ni jimi xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Naziat surasi 13-14-oyatlar. Faqat bir ovoz bilan ularning hammasi huzurimizga hozir qilindi. Yasin surasi 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim.
Osmonlardagi va zamindagi hamma Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir, Allohning mahluqotidir va Allohning tasarrufi ostidadir. Hamma Allohga bo'ysunguchidir. Mahluqotni dastlabki yo'qdan bar qilgan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. U ya'ni mahluqotni tirildirish Allohga, uni dastlabki yo'qdan bar qilganga qaraganda o'ng'aydir. Osmonlarda va zaminda eng oliy sifat Allohga xosdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Rum 26-27 oyat to'g'risida. Osmonlardagi va zamindagi hamma Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, Allohning mahluqotidir va Allohning tasarrufi ostidadir. Hamma Allohga bo'ysunguchidir, ya'ni ixtiyoriy va ixtiyorsiz holatda Alloh taologa bosh egguchidir va uningdan qo'rqquchidir. Mahluqotni qayta tirildirishning oson ekanligi to'g'risida. Mahluqotni dastlabda yo'qdan bar qildigan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. U yana mahluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bar qilgan qaraganda o'ng'aydir. Ibn Abu Talha Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni u Alloh taologa osondir. Mujohid mahluqotni dastlabda yo'qdan bar qilish Alloh taologa osondir. O'lgandan keyin tirildirish dastlabda yo'qdan bar qilganga qaraganda Alloh taologa texim osondir. Ikrama va boshqalarmi mushunga o'xshash dedi. Imom Buxoriy Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh bundoq deydi: Adam avlodi meni inkor qildi. Bu uningga loyiq emas edi. U menga til tekkizdi. Bu uning haddi emas edi. Uning meni inkor qilganligi, uning Allohni dastlabda yo'qdan bar qilgandek o'lgandan keyin men hargiz tirildirolmaydi deganligidir. İnsonni o'lgandan keyin tirildirish men uchun uni yo'qdan bar qilgan qaraganda texim osondir. Uning meni tillaganligi, uning Alloh o'ziga bola tutdi deganligidir. Men birdan bir ilohdirman, hamma Allohga muhtojdir. Alloh bola topgan emas, tug'ilganmi emas, hech kishi uning tangdosh bo'la olmaydi. Osmonlarda va zaminda eng oliy sifat Alloh taologa xosdir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taoloning hech shay Allohga o'xshash emasdir degan oyatining ma'nosiga o'xshaydi. Qatada bundoq deydi: Alloh taoloning sifati Alloh taolodan bo'lak hech iloh yo'q, bir parvardigordan boshqa hech parvardigor yo'q degandan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarga o'zinglardan bir misol keltirdi. Biz sizlarga rizq qilib bergan mol-mulkka qullarning sherik bo'lishiga, u barda ularning sizlar bilan barobar bo'lishiga, ulardan o'zlaringlar, ya'ni azod kishilardan qo'rqqanda qo'rqishga rozimisizlar? Buningga rozi bo'lmagan ekansizlar, mahluqotning Allohga sherik bo'lishiga qanday rozi bo'ldinglar? Tushunadigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Undoq emas, ya'ni Allohga sherik keltirishda ularning hech qanday o'zrisi yo'q. O'zlariga zulm qilganlar bilimsizlikdan, ya'ni nafs xohishiga agishdi. Alloh gumroh qilgan odamni kim hidoyat qila oladi? Ularga hargiz yordam qilguchi bo'lmaydi. Sura Rum 28-29 oyat to'g'risida. Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatadigan misol to'g'risida. Alloh bu misolni Alloh taologa sherik qilib olgan sheriklarining Alloh taolaning qullari va mulklari ekanligini e'tirof qilib turibmi, ularni Alloh taologa sherik qilib olgan. Alloh taologa boshqa narsalarni qo'shib ibodat qilgan mushriklar uchun keltirdi. Ular talbiya aytganlarida bundoq deydi: Biz sening chaqiriqingga ovoz qo'shib keldik. Sening bir shirkingdan boshqa sheriking yo'q. Sen uningga va uning egdorchiligidagi narsa egisan. Alloh sizlarga o'zinglardan bir misol keltirdi. Ya'ni sizlar o'zinglardagi bu misolni ko'rib turibsizlar va tushunib turibsizlar. Biz sizlarga rizq qilib bergan mol-mulkka qullaringlarning sherik bo'lishiga, u barda ularning sizlar bilan barobar bo'lishiga, ulardan o'zlaringlar, ya'ni azod kishilardan qo'rqqanda qo'rqishga rozimisizlar? Buningga rozi bo'lmagan ekansizlar, mahluqotning Allohga sherik bo'lishiga qanday rozi bo'ldinglar?
Yani sizlardan birmi adam qulning o'zi mol-mulkiga shirik bo'lishiga, u mol-mulkda o'zining va qulining barobar bo'lishiga rozi bo'lmaydi. Ulardan o'zlaringlar, ya'ni azod kishilardan qo'rqqandek qo'rqishga rozimisizlar? Ularning sizlar bilan mol-mulkni bo'lishib ketishdan qo'rqisizlar. Abu Mujliz mundaq deydi: shak shubasizki sen qulingning sening mol-mulkingni sen bilan bo'lishib ketishdan qo'rqib qolmaysan. Chunki uning mundaq qilishi haqqi yo'q. Alloh taolamo shuning misoliga o'xshaydi. Uning hech sheriki yo'qdir. Buning ma'nosi sizlarning biringlar mol-mulkiga qulning sherik bo'lishini yoqtirmaydi. Undaqda sizlar Alloh taolaning mahluqotlarini Alloh taolaga qandoq sherik keltirsizlar deganlikdir. Tabarani İbn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mushriklar mundaq talbiya aytadi: ey Alloh, biz sening chaqirig'ingga ovoz qo'shib keldik. Sening bir sherikingdan boshqa sherik yo'q. Sen uningga va uning egdarchiligidagi narsaga egisan. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Biz sizlarga rizq qilib bergan mol-mulkka qullaringlarning sherik bo'lishiga, u barda ularning sizlar bilan barobar bo'lishiga, ulardan o'zlaringlar, ya'ni azod kishilardan qo'rqqanda qo'rqishga rozimisizlar? Buningga rozi bo'lmagan ekansizlar, mahluqotning Allohga sherik bo'lishiga qandoq rozi bo'ldinglar? Mana bu misol eng afzal va yaxshi uslub bilan Alloh taolaning sherikdan juda va pok ekanligini ko'rsatib turibdi. Alloh taolo deydiki, tushunadigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Ondan Alloh taolo mushriklarning faqat o'zlarining do'tligidan va bilimsizligidan Alloh taoladan boshqaga cho'qinganligini bayon qilib mundaq deydi: undaq emas, ya'ni Allohga sherik keltirishda ularning hech qanday o'zrisi yo'q. O'zlariga zulm qilganlar bilimsizlikdan nafs xohishiga ergashdi. Ya'ni mushriklar butlarga cho'qinishda bilimsizlikdan nafs xohishiga ergashdi. Alloh gumroh qilgan odamni kim hidoyat qila oladi? Ya'ni agar Alloh ularning gumroh bo'lishini kutib o'tgan bo'lsa, ulardan hech odam hidoyat qila olmaydi. Ularga hargiz yordam qiluvchi bo'lmaydi. Ya'ni Alloh taolaning o'rinlashtirishidan ularni hech qutuldiruvchi bo'lmaydi va ularga panoh joy beruvchi bo'lmaydi. Chunki Alloh xohlagan ish bo'ladi, xohlamagan ish bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Batil dinlardan burilib islom diniga yuzlangan, Allohning diniga ergashganki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Bu to'g'ri dindir, lekin insonlarning to'lisi bilmaydi. Allohga tavba bilan qaytinglar, Allohdan qo'rqinglar, namozni ado qilinglar, mushriklardan bo'lmanglar. Sizlar dinda ixtilof qilishib, firqa bo'lib, har firqa o'z dini bilan xushallanganlardan bo'lmanglar. Sura Rum 30-31-32 oyat to'g'risida. Tavhidga chin yepishishning buyurilganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: ey Muhammad, to'g'ri dinga yuzlangin. Alloh taolo san belgilab bergan Ibrohimning to'g'ri dinida davomli mangin. Alloh seni o'z diniga hidoyat qildi. U dinni sana eng mukammal qilib berdi. Sen shu sog'lom diningni o'zingga o'zlashtirginki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Alloh haqiqatan insonlarga Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q ekanligidan iborat bor va birligini iqror qildirib yaratgan edi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Parvardigori, men sizlarning parvardigoringlar emasmi dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning parvardigori ekanligiga va birligiga odam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib buni o'z ustiga oldi. Ular ha sen bizning parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik dedi. Arab surasi 172-oyatning bir qismi. Imom Muslim rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deyilgan: men haqiqatan bandalarimni to'g'ri dinda qilib yaratdim. Ondan shaytonlar ularni to'g'ri dindan burib o'tdi. Biz tövendeki hadislarda Alloh taolaning insonlarni islom dinining ustida qilib yaratganligini, ondan Yahudi dini, Xristian dini va Majusi diniga o'xshash buzuq dinlarning ular orasida paydo bo'lganligini so'zlaymiz. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatga mundaq tafsir qildi: Alloh taolaning yaratgan narsasini o'zgartmanglar. Bundaq qilsanglar insonlarni ularning to'g'ri dindan o'zgartiribsizlar.
Allah ularni shu din bilan yaratgan edi. Bu to'g'ri va yaxshi qilingan tafsirdir. Boshqa tafsirshunoslar bundoq tafsir qildi. Allah insonlarni sog'lom din aqidasi bilan barobar qilib yaratdi. Biror odam tug'ilsa, faqat bu aqida bilan tug'iladi. Buningda insonlarning orasida egiz pastlik bo'lmaydi. Shunga Ibn Abbas, Ibrohim Naxai, Said ibn Jubayr, Mujahid, Ikrama, Qatada, Zakhak va Ibn Zayd qatorliqlar Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi degan oyatini Alloh taolaning dinida o'zgarish bo'lmaydi deb tafsir qildi. İmam Buxoriymi Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi degan oyatini Alloh taolaning dinida o'zgarish bo'lmaydi deb tafsir qildi. Ve ilgirkilerinin dini İslam'dan ibarettir dedi. Anın Ebu Hureyre raziyallahu anhu'dan Peygamber aleyhisselam'dan mundaq degenlikini rivayet kıldı. Birer bu vaqt tug'ilsila İslam aqidasini İslam dini aqidasi ustida tug'iladi. Ondan uning ota-onasi uni yoki Yahudi qiladi, yoki Nasara qiladi, yoki Majusi qilib cho'ng qiladi. U xuddi 4 putliq hayvon, hamma a'zosi saq tug'ilganiga o'xshaydi. O hayvanın quloq burunlarining kesilganligini his qilamsizlar. Allohning diniga ergashkinki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Bu to'g'ri dindir. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Bu din to'g'ri dindir. Ya'ni chin yepishqa tegishli shariat va sog'lom din. To'g'ri bo'lgan islom dinidir. Lekin insonlarning to'lisi bilmaydi. Ya'ni insonlarning to'lisi bu to'g'ri dinni bilmaydi. Ular bu dinden burilib ketkendir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. Sen gerçek kişilerinin iman etişiga heris bolsangmı, lekin ularning to'lisi iman etmaydi. Yusuf suresi 103. ayet. Eğer sen yeryüzideki köpçülük kişiler, yani kuffarlarga itaat qilsang, ular seni Allah'ın yoludan azdırdı. En'am suresi 116. ayetning bir qismi. Allah'a tövbe bilen qaytanglar. İbn Zayd ve İbn Jurayj Allah tarafga qaytanglar deganlikdir dedi. Allohdan qo'rqinglar, namozni ado qilinglar. U buyuk taat ibodatdir. Mushriklardan bo'lmanglar, balki Allohdan boshqani xolimaydigan, Alloh taolo ixlos bilan ibodat qiladigan, Alloh taolaning bor va birda bilguvchilardan bo'linglar. İbn Jarir Yazid ibn Abu Maryamning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ömer raziyallahu anhu Muaz ibn Jabel'nin qishig'iga kelib, bu ummatning to'g'ri yo'li nima deb so'radi. Muaz ularning nijotlik yo'li 3 tur. Birinchisi ixlos, ixlosdir. Ixlos demak din demakdir. Alloh taolo insonlarni shu din ustida yaratdi. Ikkinchisi namozdir. Namoz demak shariat demakdir. Uchinchisi itoatdir. Itoat demak gunohlardan saqlanmoq demakdir deb javob berdi. Ömer rost aytding dedi. Sizlar dinda ixtilof qilishib, firqa bo'lib, har bir firqa o'z dini bilan xushallanganlardan bo'lmanglar. Ya'ni dinni o'zgartib, uni almashtirib, ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilib, o'z dinini firqa-firqaga bo'lib o'tgan mushriklardan bo'lmanglar. Ya'ni shular Yahudiylar, Xristianlar, Majusiylar, butparastlar va islom dinidan boshqa botil dinlarga cho'qinadigan kishilardir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Dinda bo'lgunchilik qilib, turli firqalarga ayrilganlardan sen ado judasan. Ularning ishi faqat Allohga xosdir, ya'ni Allohning boshqarishidir. An'am surasi 159 oyatning bir qismi. Bizdan ilgari dinga e'tiqod qiluvchilar o'zaro ixtilof qilishib, turli aqidalarga, botil dinlarga bo'linib, firqa bo'lib ketdi. Ulardan har bir firqa o'zini to'g'ri dinda deb gumon qilishdi. Bu ummatmo ham o'zaro ixtilof qilishib, firqalarga bo'linib ketdi. Faqat bir firqa to'g'ri yo'lda bo'lib, qolgan firqalar hammasi gumrohlikdadir. To'g'ri yo'lda bo'lgan bu firqa sunniy mazhabdagi musulmonlar bo'lib, ular Alloh taolaning kitobiga va payg'ambar alayhissalomning sunnatiga chin yopishuvchilardir. Ular islom dinining dastlabki davrdagi sahobalarning, tabiinlarning va qadimdan tortib hozirgacha bo'lgan arliqdagi musulmonlarning yetakchilarining tutgan yo'lini mahkam tutquchilardir. Bu haqda İmam Hakim Mustadrak degan kitobida mundaq rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomdan ularning qaysisining nijotlikka erishguchi farq ekanligi to'g'risida so'ralganda, men va mening sahobalarim tutib mangan yo'lni tutqanlar deb javob berdi. Bismillahirrohmanirrohim. İnsanlarga birər ziyan zahmet etken çağda
ular Parvardigoriga ixlos bilan iltijo qiladi. Ondan Alloh ularga rahmatini tetitgan chaqda ulardan bir firqa darhol Parvardigoriga sherik keltiradi. Ular bizning bergan ne'matlarimizga nashkurlik qilib boqsin. Ey mushriklar, dunyo tirikchiligida sizlarga bergan ne'matlarimizdan bahramand bo'linglar. Sizlar fani dunyoning ne'matidan bahramand bo'lganliklaringlarning oqibatini kelgusida bilasizlar. Yoki ularga ularning butlarga cho'qinishining to'g'riligini so'zlaydigan biror kitob nozil qildikmi? Mundaq bo'lgan yo'q. İnsanlarga rahmatni tetitsak, ular bundan xushallanib ketadi. Agar ularga qilmishlari tufaylidan biror ko'ngilsizlik yetsa, darhol umidsizlanib ketadi. Ular bilmamdiki, Alloh xohlagan odamning rizqini keng qiladi, xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Haqiqatan buningda rizq bergan Allohning hikmatiga ishonadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Sura Rum 33, 34, 35, 36, 37 oyat to'g'risida. İnsanның zamanına beqib tavhid aqidasidan shirk aqidasiga, xushallikdan umidsizlikka o'zgardiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insonlarning ahvolidan xabar qiladi. Ular qiyin ahvolda hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa yelinib iltijo qiladi. Alloh ularga to'liq ne'mat ato qilgan chaqda ulardan bir firqa ixtiyoriy holda Alloh taologa sherik keltiradi va Alloh taologa boshqa birsini qo'shib ibodat qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: ular bizning bergan ne'matlarimizga nashkurlik qilib boqsin. Ondan Alloh taolo ularni qo'rqitib mundaq deydi: sizlar fani dunyoning ne'matidan bahramand bo'lganliklaringlarning oqibatini kelgusida bilasizlar. Ba'zilar mundaq deydi: Alloh bilan qasamki, agar meni darvozadan qo'rqatsimi, uningdan cho'qim qo'rqqan bo'lardim. Biror shayni vujudga kel deb vujudga keltira oladigan zot Alloh tursa, insonlar qandoqmi qo'rqmasin? Alloh taolo mushriklarni ularning hech qanday dalil faktisiz Alloh taolodan boshqa narsaga ibodat qilishni o'ydirib chiqarganligi uchun ayblab mundaq dedi: yoki biz ularga ularning butlarga cho'qinishining to'g'riligini so'zlaydigan biror kitob nozil qildikmi? Ya'ni ularga dalil isbotdan hech narsa nozil bo'lgan yo'q. İnsanlarga rahmatni tetitsak, ular bundan xushallanib ketadi. Agar ularga qilmishlari tufaylidan biror ko'ngilsizlik yetsa, darhol umidsizlanib ketadi. Bu ish Alloh saqlagan va tavfiq bergan kishidan boshqa inson u inson bo'lganlik yuzidan duchor bo'ladigan ahvoldir. Shak shubsizki insonga ne'mat berilsa, akavorlik qilib, mendan balolar ko'tarilib ketdi, endi kelmaydi deb shak shubsiz u xushallanib, mag'rurlanib ketadi. Hud surasi 10-oyatning bir qismi. Ya'ni u o'z-o'zidan xushallanib, boshqalarga hakavorlik qiladi. Agar uning biror qattiqchilik yetsa, buningdan keyin u mutlaq yaxshilikka erisholmaydigandek umidsizlanib ketadi. Alloh taolo mundaq deydi: faqat baloga uchraganda sabr qilgan, ne'matga yo'liqqanda yaxshi ishlarni qilgan kishilar yaxshilardir. Hud surasi 11-oyatning bir qismi. Ya'ni qiyinchilikda sabr qilgan, kangchilikda yaxshi amallarni qilgan kishilarla yaxshi kishilardir. İmam Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi: Mu'minning ishi hayron qolarliqdir. Alloh uningga biror hukm qilsa, u uningga yaxshilik bo'ladi. Agar uningga ne'mat yetsa, shukr qiladi. Bu uningga yaxshilik bo'ladi. Agar uningga ig'irchilik yetsa, sabr qiladi. Bu uningga yaxshilik bo'ladi. Ular bilmamdiki, Alloh xohlagan odamning rizqini keng qiladi, xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Ya'ni Alloh buningda o'z hikmatini va adolatini bilan xohlagancha tasarruf qiluvchidir. Bir qavmning rizqini keng qilsa, yana bir qavmning rizqini tor qiladi. Buningda ishindigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Xish aqrabolarga, miskinlarga, ibn sabillarga sizlarga va yaxshilikdan tegishli haqqini bergin. Allohning rizoligini ko'zlaydiganlar uchun shunday qilish yaxshidir. Ayni shular maqsadga erishguchilardir. Sizlar kishilarning pul meli ichida o'stirish uchun biror pul mol bersanglar, Allohning dargohida u o'smaydi. Ya'ni kishilar berganimdan jiqara qaytirsin degan niyat bilan berilgan sovg'aning Allohning dargohida savobi bo'lmaydi. Allohning roziligini ko'zlab bergan sadiqanglar yoki ihsoninglarga hassilab savob beriladi. Alloh sizlarni xalq etdi. Ondan sizlarga rizq berdi. Ondan sizlarni qabz ruh qildi.
Andın sizlarni tirildirdi. Şerik keltirgenleringlardan qaysi bu işlerinin qaysi birini qılalaydı o? Allah baktur. Ularning şerik keltirgen narsalaridan alidir. Sura Rum 38-39-40 ayet to'g'risida. Sizlar rahim qilishga buyurish, jazoni xo'rlikdan to'sish to'g'risida. Allah Taala bandalarini yaxshilik qilishga buyurib mundaq deydi. Xish aqrbolarga, miskinlarga, miskin degan xarajat qilg'idagi hech narsa yo'q yoki ozroq narsa bo'lib turmushiga yetmaydigan odamdir. Ibn Sabinlar yo'l xarajatiga va safarida ehtiyojli narsaga muhtoj bo'lgan yo'lovchi odamdir. Mazkur kishilarga sizlar rahim va yaxshilik tegishlik haqqini beringlar. Allohning roziligini ko'zlaydiganlar uchun bunda qilish yaxshidir. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taolaning jamolini ko'rishni ko'zlaydiganlar uchun bunda qilish yaxshidir. Bu eng oxirgi g'oyadir. Ana shular dunyo va oxiratda maqsadga erishguchilardir. Sizlar kishilarning pul meli ichida o'stirish uchun biror pul mol bersanglar, Allohning dargohida u o'smaydi. Ya'ni kishilar berganidan jiqra qaytursin degan niyat bilan berilgan sovg'aning Allohning dargohida savobi bo'lmaydi. Ya'ni kimki kishilar berganimdan jiqra qaytursin degan niyatda sovg'at berdikan, buningga Alloh taolaning dargohida savob berilmaydi. Bu oyatni Ibn Abbas, Mujohid, Zakhok, Qatada, Ikrama, Muhammad ibn Ka'b va Sha'bi qatorliqlarmi mushundaq tafsir qildi. Alloh taolaning roziligini ko'zlab bergan sadiqalarga hassilab savob beriladi. Ya'ni Alloh ularga savob va mukofotni hassilab beradi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini rivoyat qiladi. Bir odam halol kasbdan bir tal xo'rmi chog'liq narsani sadiq qilsa, shafqatlik Alloh uni o'ng qo'li bilan qabul qiladi. Ondan uni xuddislarning biranglar tini yoki muzini parvish qilib o'stirgandek o'stirdi. Taki bu xo'rma Uhud tig'inimi cho'ngib ketadi. Yaratish, rizq berish, o'ldirish va tirildirish qatorliqlarning Alloh taolaning qo'lida ekanligi to'g'risida. Alloh sizlarni xalq etdi, undan sizlarga rizq berdi. Ya'ni Alloh bandalarni yaratquchidir, rizq berguchidir. U insonni onasining qo'rsqidan yalang'och, bilimsiz, anglamaydigan, ko'rmaydigan, kuchsiz holatda chiqaradi. Ondan keyin oziq-to'lik, kiyim-kechak, mol-mulk, hunar kasb qatorliqlarning hammasini uningga rizq qilib beradi. Ondan sizlarni dunyo tirikchiligidan keyin qabz ruh qiladi. Ya'ni dunyo tirikchiligidan keyin sizlarni qiyomat kuni tirildirdi. Şerik keltirganlaringlardan, ya'ni sizlar Alloh taolani qo'yib cho'qinayotgan butlardan qaysi bu ishlarning qaysi birini qila oladi? Ya'ni ulardan birimi bu ishlardan hech birini qilishga qodir bo'la olmaydi. Balki pok va yuksak Alloh yaratish, rizq berish, tirildirish va qabz ruh qilish ishlarida o'zi mustaqildir. Ondan qiyomat kuni mahluqotlarni tirildiradi. Shunga bularning hammasini bayon qilgandan keyin mundaq dedi. Allah baktur, ularning şerik keltirgan narsalaridan alidir. Ya'ni Alloh taolo o'zining sheriki, o'xshishi, tangdishi, bolasi yoki dadasi bo'lishdan baktur. Alloh hammadan ulug'dir, yuksakdir, buyukdir, jalolatlikdir va azizdir. Alloh taolo tanhodir, hamma uningga muhtojdir. Alloh bola topganmi emas, tug'ilganmi emas, hech kishi uningga tangdosh bo'la olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. İnsanlarning qilgan gunohlari tufaylidan quruqlikda va dengizda afat yuz berdi. Alloh ularni tavba qilsin deb qilmishlarining bir qismining jazosini ularga tetitdi. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, yer yuzida sayr qilinglar. O'tganlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. O'zlariga zulm qilganlarning joylariga qaranglar ki, ularning payg'ambarlarni inkor qilganliklarining oqibati qandoq bo'lgan. Allah Taala ularning diyorlarini xarob qilib, ularni ibrat olg'uvchilar uchun ibrat qildi. Ularning to'lisi mushrik edi. Sura Rum 41-42 oyat to'g'risida. Gunohlarning dunyoga ta'sir ko'rsatganligi to'g'risida. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ikrama, Zakhok, Sudi va boshqalar bu oyatdagi quruqlik degan so'zdan kang ketgan sahrolar, dengiz degan so'zdan shaharlar va yezlar, qishloqlar ko'zda tutiladi dedi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Ikrama
qilingan bir rivoyatda dengiz degan so'zdan daryo yaqinlaridagi shaharlar va yezi qishloqlar ko'zda tutiladi deyildi. Qolgan tafsirshunoslar balki quruqliq bizga tunishlik bo'lgan quruqliq, dengiz bizga tunishlik bo'lgan dengizdan iboratdir dedi. Zayd ibn Rafi' afat yuz berdi deganlik quruqliqqa yomg'ir yog'maslik bilan ocharchilik yuz beradi, dengizning qatnash qurollari nishonni farq etolmaydi dedi. Bu so'zni Ibn Abu Hatim rivoyat qilib va so'zini davomlashtirib Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Quruqliqda va dengizda afat yuz berdi deganlik quruqliqning afati odam avlodining odam o'ltirishidir degan afati kemilarni bulab ketishdir dedi. Birinchi so'zga, ya'ni Zayd ibn Rafi'ning so'ziga binoan Alloh taolaning insonlarning qilgan gunohlari tufaylidan quruqliqda va dengizda afat yuz berdi degan oyatining ma'nosi mundaq bo'ladi. Gunoh masiyatlarning sababi bilan ochliq va meva-chevalarning hosili kemib ketadi. Abu Aliya mundaq deydi: yer yuzida kim Alloh taologa osiylik qilsa, u jazman yer yuzini buzadi. Chunki zamin va osmonning yaxshi bo'lib turishi toat ibodatga bog'liqdir. Imom Abu Davud rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deyilgan: zaminda ijro qilingan had, ya'ni gunohkorlarga yurgiziladigan jazo ahli zaminga 40 kun tosh yaqqandan cho'qim yaxshidir. Buningdagi sabab shuki, agar jazo ijro qilinsa, kishilar yoki ularning to'lisi va yoki nurg'un kishilar harom ishlarni qilishdan yonadi. Agar gunoh masiyatlar tashlansa, osmon zaminda barakat bo'lishga sabab bo'ladi. Shunga oxir zamonda Hazrati Maryamning o'g'li Isa alayhissalom tushgan chaqda bu pok shariat islom bilan hukm qiladi. Shu vaqtda to'ng'iz o'ltiriladi, kirst belgisi sundiriladi, jizya bekor qilindi. Faqat islom dinlar qabul qilindi yoki uni qabul qilmaganlarning beshi kesiladi. Isa alayhissalomning zamonida Alloh Dajjalni va uning ergashuvchilarini, Yajuj Majujni halok qilgan chaqda zaminga barkatni chiqar deyiladi. Bir tal anorni bir jamoa yeydi va uning sho'pkini o'zlariga soyvan qiladi. Bir to'g'ni suti bir jamoaga yetidi. Bu faqat Muhammad alayhissalomning shariatini yurgizganlikning barakatidir. Har vaqt yer yuzida adolat o'rnatilsa, barakat va yaxshilik ko'p bo'ladi. Shu Imom Buxoriyning rivoyat qilgan bir hadisda mundaq bayon qilingan: gunohkor odam o'lsa, uningdan bandalar, yurtlar, dal-daraxtlar va hayvonotlar rohatga chiqib qoladi. Imom Ahmad ibn Hanbal Abu Qahsamning mundaq deganligini rivoyat qildi: Zayd yoki Ibn Zaydning zamonida bir odam cho'ngliqi urug'chilardek bug'doy bor bir xaltini tepib oldi. Bug'doylarga bu adolat bilan ish qilinadigan zaman hosildir deb yozilgan edi. Allah ularni tavba qilsin deb qilmishlarining bir qismining jazosini ularga tekshirdi. Ya'ni Alloh tarafidan ularga qilingan sinoq va ularning yomon qilmishlariga bo'lgan jazosi bo'lsin uchun, ularning gunoh masiyatlaridan yenish uchun Alloh taolo ularning kufrdan va gunohdan qaytishlari uchun ularni qattiqchilik va kengchilik bilan sinadik. A'rof surasi 168-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, mushriklar aytqinki, yer yuzida sayr qilinglar, o'tganlarning oqibatining qanday bo'lganligiga qaranglar, o'zlariga zulm qilganlarning joylariga qaranglarki, ularning payg'ambarlarni inkor qilganliklarining oqibati qanday bo'lgan. Alloh taolo ularning diyorlarini xarob qilib, ularni ibrat olg'uvchilar uchun ibrat qildi. Ularning to'lisi mushrik edi, ya'ni ularning payg'ambarlarni inkor qilganliklari, berilgan ne'matlarga tuzkurlik qilganliklari uchun ularga tushgan azob oqibatga qaranglar. Bismillahirrohmanirrohim. Allah tarafidan kelgan qarshi turg'il bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni kelishdan ilgari to'g'ri dinga yuzlangan. Bu kunda ularning bir firqasi jannatga, bir firqasi jahannamga ayriladi. Kimki kafir bo'lsa, do'zaxda abadiy qilib kufrning jazosini o'zi tortadi. Kimlarki yaxshi amal qilsa, o'zlari uchun oxiratda joy rastlaydi. Alloh iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni marhamatidan mukofotlaydi. Alloh haqiqatan kafirlarni do'st tutmaydi. Sura Rum 43, 44, 45-oyat to'g'risida.
qiyomat kelishdan ilgari to'g'ri dinga yuzlanishga burilganligi to'g'risida. Alloh taolo bandalarini o'ziga itoat qilib, to'g'ri dinga tez yuzlanishga, yaxshiliklarni qilish uchun aldirashga buyurib mundaq deydi. Alloh tarafidan keladigan qarshi turg'il bo'lmaydigan kun qiyomat kelishdan ilgari to'g'ri dinga yuzlangan. Ya'ni Alloh qiyomat kunining kelishini iroda qilsa, hech kim uningga qarshi tura olmaydi. Bu kunda ular ayriladi. Ya'ni firqa-firqaga ayriladi. Bir firqa jannatda, yana bir firqa do'zaxda bo'ladi. Shuna Alloh taolo mundaq deydi: kimki kafir bo'lsa, do'zaxda abadiy qilib kufrning jazosini o'zi tortadi. Kimlarki yaxshi amal qilsa, o'zlari uchun oxiratda joy rastlaydi. Allah iman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni marhamatidan mukofotlaydi. Ya'ni Allah ularni bir yaxshilikqa 10 hissədən 700 hissəgacha, balki Allah xohlagan miqdorda uningdanmi ko'p bo'lgan ortiq mukofot bilan mukofotlaydi. Allah haqiqatan kafirlarni do'st tutmaydi. Shundaq turuqliq Allah ularga adillik qiladi, zulm qilmaydi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ның sizlarga o'zining rahmatini tetitish uchun amri bo'yicha kimlarni dengizlarda mo'ndirish, kemalarni dengizlarda mo'ndirish uchun o'zining marhamatidan tilashinglar uchun, shukr qilishinglar uchun shamollarni yomg'ir bilan xushxabar berguchi qilib avatishi Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ey Muhammad, shubhisizki sendan ilgari nurg'un payg'ambarlarni qavmga payg'ambar qilib avatdiq. O payg'ambarlar ularga o'zlarining rost payg'ambarligini isbotlaydigan nurg'un ro'shan mo'jizlarni ilib keldi. Ular mo'jizlarni inkor qilib osiylik qildi. Osiylik qilganlarni jazoladik. Mo'minlarga yordam qilish bizga tegishli bo'ldi. Sura Rum 46-47 oyat to'g'risida. Shamollarning Allah Taala'nın alametlerinden ikenligi to'g'risida. Allah Taala bu ayette insanlara bergen nimetlerini bayan qiladi. Allah rahmeti bo'lgan yomg'ir yig'ishdan burun yomg'irning yog'adiganligi bilan xushxabar berguchi shamollarni avatidi. Shuna Allah Taala mundaq deydi: Allohning sizlarga o'zining rahmatini tetitish uchun, ya'ni Allah yomg'irni yog'diradi. Ondan yomg'ir bilan bandalarga hayotlik bag'ishlaydi va yurtlarni ko'kartadi. Amr bo'yicha kemalarni dengizlarda mo'ndirish uchun, ya'ni kemalar dengizda faqat shamol bilan mo'ngadi. O'zining marhamatidan tilashinglar uchun, ya'ni tijoratlarda, turmush yo'llarida, rayondan rayonga, yurtdan yurtga qilgan safarlarda shukr qilishinglar uchun, ya'ni sizlarga berilgan son sanoqsiz yo'shurun va oshkora ne'matlar uchun Allohga shukr qilasizlar. Ey Muhammad, shubhisizki sendan ilgari nurg'un payg'ambarlarni qavmga payg'ambar qilib avatdiq. O payg'ambarlar ularga o'zlarining rost payg'ambarligini isbotlaydigan nurg'un ro'shan mo'jizlarni ilib keldi. Ular mo'jizlarni inkor qilib osiylik qildi. Osiylik qilganlarni jazoladik. Bu Alloh taolo tarafidan bandisi va elchisi Muhammad alayhissalomga berilgan tasallidir. Chunki uni o'z qavmidan va boshqa insonlardan nurg'un kishilar inkor qilgan bo'lsa-mu, u inkor qilingan yolg'iz payg'ambar emas. Shak shubhisizki ilgirki payg'ambarlarmi o'z qavmlariga ro'shan dalillarni ilib kelgan turuqliq inkor qilingan edi. Lekin Alloh payg'ambarlarni inkor qilganlarni va ularga qarshi chiqqanlarni jazoladi. Mo'minlar payg'ambarlar bilan birga qutuldirildi. Mo'minlarga yordam qilish bizga tegishli bo'ldi. Ya'ni bu haqiqatdir. Karamlik Alloh ikrom va marhamat qilish yusidan uni o'z ustiga oldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Parvardigoringlar bandalariga rahmat qilishni, ihson qilish yusidan o'z ustiga oldi. An'am surasi 54-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim.
Allah shamollarini avatib bulutni qo'zg'aydi. Ondan uni osmonda xalqin bo'yicha tarqitadi. Gohi uni tarqoq parchalarga bo'ladi. Shuning bilan yomg'irning bulutning orasidan tushayotganligini ko'rsan. Allah yomg'irni xalqqa bandalarining ustiga yog'dirgan chaqda ular darhol xushal bo'lib ketadi. Halbuki ular yomg'ir yog'ishdan burun haqiqatan umidsizlanib ketgan edi. Allohning rahmatining natijalariga qaraganki, u zaminni o'lgandan keyin qanday tirildirdi. Shubsizki, Allah haqiqatan o'liklarni tirildirguchidir. Allah hamma narsaga qodirdir. Agar biz ziroatga ziyonliq shamolni avatsak, ular shamolning ta'siridan ziroatning sarg'ayib ketganligini ko'rsa, shuningdan keyin ular Allohning ilgirki ne'matlariga kufrlik qiladi. Sura Rum 48, 49, 50, 51 oyat to'g'risida. Zaminni tirildirishning o'liklarni tirildirganlikning dalili ekanligi to'g'risida. Allah Taala yomg'irni yog'diradigan bulutni qayta yaratadiganligini bayon qilib mundaq deydi. Allah shamollarni avatib bulutni qo'zg'aydi. Bir qancha kishilarning bayon qilganidek, g'olib va buyuk Allah bulutni dengiz yuzidan yoki o'zi xohlagan o'rindan qo'zg'aydi. Ondan uni osmonda xohlagani bo'yicha tarqitadi. Ya'ni u bulutni uzartib, ko'paytib avutadi. Chechilang'o bulutni avutib, sen o'z ko'zing bilan ko'rib turgan qalqandek bulutni paydo qiladi. Ondan uni tarqitadi, toki u opuq atrofni qoplaydi. Suv bilan to'shqizilgan eg'ir bulut ba'zida dengiz tarafdan keladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Allohning rahmati, ya'ni yomg'ir maydonga kelish aldida Allah bisharatchi qilib shamollarni avatadi. Shamollar eg'ir bulutlarni ko'targan chaqda ularni o'lik, ya'ni qog'jirab yotgan giyosiz joylarga suramiz. Undan yomg'ir yog'dirib, turli mevalarni chiqaramiz. Ibrat ilishinglar uchun zaminda mevalarni chiqargandek, qiyomatda o'liklarni qabrlaridan chiqaramiz. A'rof surasi 57-oyat to'g'risida. 57-oyat. Allah shamollarni avatib bulutni qo'zg'aydi. Ondan uni osmonda xohlagani bo'yicha tarqitadi. Gohi uni tarqoq parchalarga bo'ladi. Zekhak Allah uni qatmuqat bulutga aylantirdi dedi. Boshqalar Allah uni suykib qora bulutga aylantirdi. Sen uni suymol eg'ir yer yuziga yaqin holatda ko'rsan dedi. Shuning bilan yomg'irning bulutning orasidan tushayotganligini ko'rsan. Ya'ni yomg'irning ani shu bulutning orasidan tamchilab tushayotganligini ko'rsan. Allah yomg'irni xalqan bandalarining ustiga yog'dirgan chaqda ular darhol xushal bo'lib ketadi. Ya'ni ularning yomg'irga ehtiyoji bo'lganlikdan yomg'irning yetib kelib ularning ustiga yog'ishi bilan xushal bo'lib ketadi. Halbuki ular yomg'ir yog'ishdan burun haqiqatan umidsizlanib ketgan edi. Oyatning ma'nosi, bu yomg'ir ustiga yoqqan ana shu qavm buningdan ilgari o'zlariga yomg'irning yog'ishidan umidsizlanib qattiq qurg'oqchilikda qolgan edi. Yomg'ir ularning ustiga qattiq ehtiyojli chaqda yog'di. Buning bilan ularga katta xushallik bo'ldi. Bu xushallikning sababi ular yomg'ir yog'ishidan ilgari haqiqatan yomg'irga ehtiyojli edi. Uningdan burun ularga uzun vaqtgacha yomg'ir yog'madi. Ular yomg'irni kutdi, lekin yomg'ir kechikdi. Ondan uzun vaqt o'tdi. Ular yomg'irning yog'ishini yana kutdi. Yomg'ir yana yog'madi. Ondan ular yomg'irdan umidini uzgan chaqda yomg'ir ularning ustiga tuyuqsiz yig'ib ketdi. Shuning bilan ularning cho'ldarab qoqos bo'lib ketgan yerlari birdalla jonlanib ko'pishib ketdi. Shuning bilan Allah ularga turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Shuni Allah Taala mundaq deydi. Allohning rahmatining natijalariga qaraganki, ya'ni yomg'irga qaraganki, u zaminni o'lgandan keyin qandoq tirildirdi. Ondan Allah zaminni tirildirganligi bilan o'lgandan keyin parch-parch bo'lib titilib ketgan desetlarni tirildirganligiga ishorat qilib mundaq deydi. Shubsizki Allah haqiqatan o'liklarni tirildirguchidir. Ya'ni shak shubsizki zaminni tirildirgan zot o'liklarni tirildirishga albatta qodirdir.
Allah hamma narsaga qodirdir. Agar biz ziroatga ziyonli shamolni avazsak, ular shamolning ta'siridan ziroatning sarg'ayib ketganligini ko'rsa, shundan keyin ular Allohning ilgirki ne'matlariga kufrlik qiladi. Alloh taolo bu oyatda mundaq deydi: ular terg'an, o'sib yetilib, yashirib, o'z qo'li bilan o'ri turgan ziroatga quritib tashlag'uchi shamolni avazsak, ondan ular o'z ziroatning shamolning ta'siri bilan sarg'ayotganligini, qurishga boshlayotganligini ko'rsa, bu holda ular o'zlariga ilgir berilgan ne'matlarga haqiqatan kufrlik qilib tanidi. Alloh taolo bu oyatda mundaq deydi: bu vaqtda mundaq deydi: sizlar terg'an ziroatni depiqanglarchu, uni sizlar undirdinglarmi yoki biz undirib dan chiqadigan ziroat qilib o'stirdikmi? Agar biz xohlasak, albatta uni dansiz quruq cho'pga aylantiratdiqda, sizlar ajablanib qayg'uratdinglar. Sizlar biz haqiqatan emgak bilan uruqni ziyon tortdiq, balki biz rizqdan mahrum qoldik deytinglar. Voqea surasi 63-oyatdan 67-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki, sen o'liklarga so'zingni anglitolmaysan. Arqasiga qarab yuz o'rgan gazlarg'imi chaqiriqingni anglitolmaysan. Ko'rlarnimi gumrohlikdan qutqizib to'g'ri yo'lga sololmaysan. Sen faqat bizning oyatlarimizga ishonganlarga so'zingni anglitolaysan. Ular musulmonlardir. Sura Rum 52-53-oyat to'g'risida. Kafirlarning o'liklarga va gazga va qarg'uga o'xshaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: xuddi qabrlardagi o'liklarga so'zingni anglitish sening qo'lingdan kelmagandek, haqni anglitish quloqlari gaz bo'lgan kishilarga so'zingni yetkazolmaysan. Haqni anglashdan quloqlari gaz bo'lgan kishilarga so'zingni yetkazolmaysan. Shundoq turuqliq ular sendan yuz o'riydi. Shundoqla haqni ko'rishga ko'rlik qilgan odamlarni to'g'ri yo'lga boshlashga va ularni gumrohlikdan qaytarishga qodir bo'lolmaysan. Balki undaq qilish Alloh taologa mansubdir. Alloh xolisa haqiqatan o'z qudrati bilan tiriklarning ovozini o'liklarga anglitadi. Xolgan odamni hidoyat qiladi, xolgan odamni gumroh qiladi. Bu Alloh taolodan boshqa birma odamning qo'lidan keladigan ish emas. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: sen faqat bizning oyatlarimizga ishonganlarga so'zini anglitalaysan. Ular musulmonlardir, ya'ni ular Alloh taologa bo'ysunuvchilardir, da'vatni qabul qiluvchilardir, Alloh taoloning amriga itoat qiluvchilardir. Ana shular haqni anglay oladi va uning agishidir. Bu mo'minlarning ahvolidir. Yuqorisidagi kafirlarning misolidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: so'zingga haqiqiy quloq solganlar sening da'vatingni qabul qiladi. So'zingga quloq solmaydiganlar o'liklarning o'rnida o'liklarni Alloh tirildirdi. Ondan ular Allohning dargohiga qaytariladi. An'am surasi 36-oyat. Mo'minlarning onasi Aisha radhiyallohu anha shubsizki, sen o'liklarga so'zingni anglitolmaysan degan bu oyatni Abdullah ibn Umarning xato tushanchisini to'g'rilash uchun dalil qilgan edi. Vaqa mundaq bo'lgan: Badr urushida o'ldirilgan mushriklar 3 kundan keyin Badr quduqiga tashlanganda Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma payg'ambar alayhisalomning o'liklarga toptana va malomat bilan xitob qilganligini, Umarning uningga: ey Allohning payg'ambari, o'lib topqa aylanib ketgan qavmga xitob qilamsan deb so'raganligini, payg'ambar alayhisalom: mening jinim ilkit bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, ular mening da'vatgan so'zimni sizlardan yaxshiroq anglaydi, lekin ular javob qaytara olmaydi deganligini rivoyat qilgan edi. Shuning bilan Aisha radhiyallohu anha u hadisni tushuntirib, payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini bayon qildi. Shak shubhisizki, ular hozir mening ularga yetkazgan so'zimning haq ekanligini cho'qim biladi. Qatada Alloh ularni payg'ambar alayhisalomning toptana malomat va la'nat qilish yuzidan qilgan so'zini ularning anglashi uchun tirildirdi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh sizlarni ojiz yaratdi, ondan sizlarni ojizlikdan kuchli qildi, ondan sizlarni kuchlikdan ojiz qildi va sizlarga qarilikni yetkazdi. Alloh nimani xolisa shuni yaratadi. U hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Sura Rum 54-oyat to'g'risida. İnsanның yaratilish va yashash bosqichlari to'g'risida.
alloh taolo bu oyatda insonning bosqichdan bosqichga yo'tkilib bir qancha bosqichlarda yaratilganligini xabar qiladi. Inson asli tuproqdan yaratildi, ondan abi ma'nidan, ondan laxti qondan, ondan bir parcha go'shtdan yaratildi, ondan o sumakka aylanadi, ondan sumakka go'sht qo'ndiriladi, uningga jon kirgiziladi, ondan onasining qo'rsqidan zaif, ojiz va kuchsiz holatda tug'iladi. Ondan asta-asta o'sib kichik bolaga aylandi. Ondan o'smirga, ondan qironiga yetgan yigitga aylandi. Bu uning ojizlikdan keyin kuch-quvvatga to'lgan vaqtidir. Ondan kuch ajizlashga boshlab o'rta yoshlik holatiga keladi. Ondan qariydi. Bu uning kuch-quvvatga to'lgandan keyin ajizlagan vaqtidir. Bu vaqtda iroda, harakat va kuch ajizlaydi. Choch oqiradi. Yoshurun va oshkor sifatlar o'zgaradi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi: "Ondan sizlarni kuchlikdan ojiz qildi va sizlarga qirliqni yetkazdi." Alloh nimani xohlasa shuni yaratadi. Ya'ni nimani xohlasa shuni qiladi. Bandalariga nimani iroda qilsa shu bo'yicha ish qiladi. U hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Bismillahirrohmanirrohim. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mushriklar dunyoda faqat ozg'in vaqt turganligiga qasam qiladi. Ular dunyodagi chaqlaridimi mushundoq yolg'onchilik qiladi. Ilmi bor, iymoni bor odamlar aytdi: "Sizlar Allohning taqdiri bo'yicha dunyoda va qabrlarda qiyomat kunigacha qoldinglar. Mana bu qiyomat kunidir, lekin sizlar bilmaysizlar. Sizlar bilmaytinglar. Ya'ni qiyomatning haqiqiga ishonmaytinglar. Bu kunda zolimlarning aytgan o'zlarining foydasi bo'lmaydi. Ularning tavba qilishi ya itoat qilishi bilan Allohni rozi qilishimi talab qilinmaydi." Sura Rum 55, 56, 57 oyat to'g'risida. Kafirlarning dunyo va oxiratda nodonlik qilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kafirlarning dunyo va oxiratdagi do'stligini xabar qiladi. Ular dunyoda butlarga cho'qinishdek razil qilmishlarni qildi. Oxiratda ular uningdanmi cho'ng do'stlik qiladi. Masalan, ular dunyoda faqat ozgina bir soatla turdiq deb Alloh taologa qasam ichdi. Ularning bundoq deyishligi maqsadi o'zlariga qarshi pakat turg'izilmaslik uchundir. Lekin ularning o'zlari aytishiga muhlat berilmaydi. Ular dunyodagi chaqlaridimi mushundoq yolg'onchilik qiladi. Ilmi bor, iymon bor odamlar aytdi: "Sizlar Allohning taqdiri bo'yicha dunyoda va qabrlarda qiyomat kunigacha qoldinglar." Ya'ni mu'min olimlar xuddi dunyoda ularga qarshi pakat turg'izilgandek, qiyomatdami ular dunyoda faqat ozg'in vaqt turdiq deb qasam qilgan chog'da ularga mundoq deydi: "Sizlar Allohning taqdiri bo'yicha dunyoda va qabrlarda qiyomat kunigacha qoldinglar." Ya'ni Alloh belgilagan amallaringlarning taqdiri bo'yicha sizlar yaratilgan kundan tortib qabrlaringlardan chiqarilgan kunga qadar dunyoda turdinglar. Lekin sizlar bilmaytinglar. Ya'ni qiyomatning haqiqiga ishonmaytinglar. Bu kunda, ya'ni qiyomat kunida zolimlarning aytgan o'zlarining foydasi bo'lmaydi. Ya'ni ularning yomon qilmishlari uchun aytgan o'zlari ularga foydasizdir. Ularning Allohni rozi qilishimi talab qilinmaydi. Ya'ni ularning tavba qilib va Alloh taologa itoat qilib, Alloh taoloni rozi qilish uchun ular dunyoga qaytarilmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Agar ular Allohdan rozilik tilasa, hargiz rozilikka erisha olmaydi." Fussilat surasi 24-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki bu Qur'onda kishilarga turli misollarni bayon qildik. Agar sen ularga Qur'on oyatlaridan biror oyatni keltirsang, kafirlar dillarida qasovatlashib ketganlikdan cho'qim aytadiki: "Sizlar faqat yolg'onchilarsizlar. Allohning birligini bilmaydigan kuffarlarning dillarini mushundoq pechatlaymiz. Ey Muhammad, mushriklarning arziyatlariga sabr qilgin. Allohning sana nusrat ato qilishi va dinini ustunlikka ega qilishi va'dasi haqiqatan haqdir. Oxiratga ishonmaydiganlar seni diqqat qilib qo'ymasin." Sura Rum 58, 59, 60 oyat to'g'risida. Qur'onda misollarning keltirilganligi kafirlarning bu misollardan ibrat olmaydiganligi to'g'risida. Shak shubsizki bu Qur'onda kishilarga turli misollarni bayon qildik. Ya'ni shak shubsizki
Biz Qur'onda ularga haqni bayon qildik va uni ro'shanlashtirib berdik. Ularga haqiqat aydınlaşsın va ularga ergashsin deb turli misollarni keltirdik. Agar sen ularga oyatlaridan biror oyatni keltirsang, kofirlar cho'qim aytadiki, sizlar faqat yolg'onchisizlar. Ya'ni agar ular qandoqligi mo'jizani ko'rsa, u mo'jiza mayli ularning talbi bo'yicha bo'lsin yoki boshqa bir mo'jiz bo'lsin, ular uningga ishonmaydi. Uni sehr va yolg'on deb e'tiqod qiladi. Ular oyning yerlishi va uning o'xshagan mo'jizalar haqida shu so'zlarni qilgan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: Shubsizki Parvardigorning la'natiga tegishlik bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmakcha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97 oyatlar. Allah'ның birligini bilmaydigan küffarlarning dillarini mushundoq pechatlaymiz. Ey Muhammad, mushriklarning arziyatlariga sabr qilgin. Allohning sana nusrat ato qilishi va dinining ustunlikka ega qilinishi va'dasi haqiqatan haqdir. Ya'ni ey Muhammad, ularning muxolifatchilik qilganligiga, haq bilan qarshilashganligiga sabr qilgin. Alloh taolo cho'qim mushriklarga qarshi sana yordam berish, sana va sana ergashganlarga dunyo va oxiratda yaxshi oqibat berish haqida sana bergan va'dasini ishga oshirdi. Oxiratga ishonmaydiganlar seni diqqat qilib qo'ymasin. Ya'ni Alloh seni avatgan narsa ustida ching turg'in. U haqdir. Uningda shak yo'qdir. Uningdan burilib ketmagin. Uningdan boshqa narsada ergashishga tegishli hidoyat yo'li bo'lmaydi. Balki haqning hammasi Qur'onga ixchamlangandir. Rum surasining fazilati va uni bomdod namozida o'qishning yaxshi ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning sahobalarining biridan mundaq rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalar bilan bomdod namozini o'qidi. Namozda Rum surasini o'qib, qiroatda savallik o'tkazib qoldi-da, ondan mundaq dedi: Ba'zi kishilarning tahoratni yaxshi olmay, biz bilan namoz o'qiganligi sababidan biz qiroatda erishib ketamiz. Sizlardan kimki biz bilan namoz o'qisa, tahoratni yaxshi olsin. Bu hadisda ajoyib bir sir, hayron qolarli xabar bordir. U bo'lsa-mu, iqtido qilgan kishilarning tahoratidagi nuqsonni payg'ambar alayhissalomga ta'sir qilishidir. Bu ish imomga iqtido qiluvchilarning namozining imomning namozi bilan aloqador ekanligini ko'rsatib berdi. Shuning bilan Rum surasining tafsiri oxirlashdi. Jami hamdu sana madihiya Alloh taolo xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Luqman surasi Makkada nazil bo'lgan 34 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Mim. Bu hikmatli kitobning oyatlaridir. U ta'dil arkan bilan namoz o'qiydigan, Allohning razosini tilash yuzidan ko'ngil ozodligi bilan zakot beradigan va oxiratga jazman ishonadigan yaxshi ish qiluvchi kishilarga hidoyatdir va rahmatdir. Ashular, ya'ni yuqorqi sifatlarga ega kishilar Parvardigorning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ana shular maqsadga erishguchilardir. Sura Luqman 1-2-3-4-5 oyat to'g'risida. Bu suraning 5-ga uzilib o'qiydigan ilifba harflariga munosabatli so'zlar umuman qilib Baqara surasining 5-da so'zlab o'tindi. Allah pok va yuksakdir. Allah bu Qur'onni yaxshi ish qiluvchilarga hidoyat, ko'ngillariga shifo va rahmat beg'ishlovchi qilib nazil qildi. Ular shariatga ergashishda yaxshi amal qiladi. Farz namozni ta'dil arkonlari bilan o'z vaqtida o'qiydi. Farz namozga ergashtirib sunnat namozlarni va boshqa nafl namozlarni ado qiladi. Ustlariga farz bo'lgan zakot elishga tegishli kishilarga beradi. Xish aqribalarga sil-rahim qiladi. Oxirat yurtidagi mukofot va jazoga ishonadi. Bu amal ibodatlarning savobini Alloh taolodan kutadi. Amalni riyo uchun qilmaydi. Yaxshi amalning badaliga kishilardan mukofot va rahmat talab qilmaydi. Kim buningga mushundoq amal qila olsa, u Alloh taolaning munu oyatida ko'zi tutilgan kishilardan bo'lgan bo'ladi. Ana ashular, ya'ni yuqorqi sifatlarga ega kishilar Parvardigorning to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardir. Ya'ni to'g'ri, tafsiliy bayon qilingan ro'shan yo'lning ustida bo'lg'uchilardir. Ana ashular dunyo va oxiratda maqsadga erishguchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ba'zi kishilar bilimsizlikdan kishilarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun behuda gaplarni setib oladi.
va Allohning yo'lini masxara qiladi. Ana shular xo'r qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Agar uningga bizning oyatlarimiz, ya'ni Qur'on oyatlari o'qib berilsa, go'yo uni anglamagandek, ikki qulqi eg'irlashib qolgandek, Allohning oyatlariga quloq solishdan takabburlik bilan yuz o'riydi. Ey Muhammad, uningga qattiq azob bilan xushxabar bergin. Sura Luqman 6-7-oyat to'g'risida. Bedbaxt kishilarning behuda gaplar bilan hapilishadiganligi va Alloh taolaning oyatlaridan yuz o'riydiganligi to'g'risida. Allah yuqoridagi oyatlarda baxtli kishilarning ahvolini bayon qilib o'tdi. Ular Allohning kitobi bilan hidoyat topgan, uni anglab manfaat olgan kishilardir. Allah bu vaqtda mundoq deydi: Allah so'zlarining eng chiroyli bo'lgan Qur'onni nozil qildi. Fasohat balog'atda uning ba'zisiga o'xshab ketadi. Vaz-nasihatlarda ahkomlar, qissalar uningda takrorlanadi. Qur'ondagi azob oyatlarida tilovat qilingan chog'da Parvardigordan qo'rqadigan kishilarning badallari titraydi. Ondan Allohning zikri uchun, ya'ni Allohning rahmati, mag'firatiga doir oyatlar tilovat qilingan chog'da ularning badallari va dillari yumshab orom topadi. Zumar surasi 23-oyatning bir qismi. Baxtli kishilarning ahvolidan keyin badbaxt kishilarning ahvolini bayon qildi. Ular Alloh taolaning so'zlarini anglab, uning bilan manfaat olishdan yuz o'riydi. Muzika va ko'ngil etish asboblari bilan o'rindalgan naqsha, usul va nag'ma navolarni anglashga berilib ketadi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Alloh taolaning ba'zi kishilar bilimsizlikdan kishilarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun behuda gaplarni setib oladi degan oyatini Allohning nomi bilan qasamki, buningdan naqshi muzikalar ko'zda tutiladi deb tafsir qildi. Qatada bu oyat haqida mundoq dedi: Allohning nomi bilan qasamki, u odam behuda gaplarni setib olish uchun pul xarjlamasligi mumkin. Lekin biror odamning o'z xohishi bo'yicha gumrohlikni yaxshi ko'rganligi uning behuda gaplarni setib olganligi bo'lib hisoblandi. U haq so'zni qo'yib, botil so'zni, foydali narsani qo'yib, ziyonli narsani tanlaydi. Ba'zilar mundoq deydi: Alloh taolaning behuda gaplarini setib oladi degan oyatidan naqshi qizlarni setib olish ko'zda tutiladi. Ibn Jarir mundoq dedi: Alloh taolaning oyatlarini anglashdan, Alloh taolaning yo'liga ergashishdan to'sadigan har qanday so'z behuda so'z hisoblanadi. Allohning yo'lidan ozdirish uchun, ya'ni buni qilg'uvchilar faqat islomga va musulmonlarga dushmanlik qilish uchun qiladi. Allohning yo'lini masxara qiladi. Mujohid ular Alloh taolaning yo'lini masxara qiladigan yo'l qilib oladi dedi. Ana shular xo'r qilg'uvchi azobga duchor bo'ladi. Ya'ni ular Allohning oyatlarini va Alloh taolaning yo'lini xo'rlaganidek, ularning qiyomat kuni mangulik davom qiladigan azobda xo'rlanadi. Agar uningga bizning oyatlarimiz, ya'ni Qur'on oyatlari o'qib berilsa, go'yo uni anglamagandek, ikki quloqi eg'irlashib qolgandek, Allohning oyatlariga quloq solishdan takabburlik bilan yuz o'riydi. Ya'ni behuda gaplarga, o'yin tomoshaga, ko'ngil etishga berilib ketguchi bu odamga Qur'onning oyatlari o'qib berilsa, go'yo uni anglamagandek, uningdan yuz o'riydi, orqani qiladi, pok bo'lib oladi. Vaholanki u pok emas, chunki u uni anglashdan beorom bo'ladi, uningdan foydalanolmaydi, uningga muhtojmi bo'lmaydi. Ey Muhammad, uningga qattiq azob bilan xush xabar bergin. Ya'ni u dunyoda Alloh taolaning kitobini, oyatlarini anglashdan azoblangandek, qiyomat kunimi shu qattiq azob bilan azoblandi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki iymon etganlar va yaxshi amallarni qilganlar nozu ne'matlik jannatlariga kiradi. O jannatlarda ular mangu qoladi. Bu Allohning rost va'dasidir. Alloh va'dasiga xiloflik qilmaydi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Luqman 8-9-oyat to'g'risida. Mu'minlarning yaxshi oqibatga erishadiganligi to'g'risida. Bu oyatda badbaxtlik yaxshi kishilarning oxirat yurtidagi o'rni bayon qilindi. Ular Alloh taologa iymon etgan, payg'ambarlarni tasdiq qilgan, Alloh taoloning shariatiga muvofiq yaxshi amallarni qilgan odamlardir.
ular ne'matlik jannatlarga kiradi. Ya'ni ular jannatlarning turli lazzatlaridan huzur bag'ishlaydigan yemak-ichmak, kiyim-kechak, turalg'i joylaridan minadigan va chiqadigan qatnash qurollaridan, ayollardan, ne'matlardan va biror kishining diliga kechib boqmagan narsalarni anglashdan huzurlanadi. Ular bu ne'matlar ichida mangu qoladi. Uni tashlab ketishni va uningdan yutkilishni mangu xolamaydi. Bu Alloh taolaning rost va'dasidir. Ya'ni bu va'da cho'qim ish oshadi. Chunki u Allohning va'dasidir. Alloh va'dasiga xiloflik qilmaydi. Chunki Alloh nihoyatda marhamatlidir, ko'p ihson qilg'uchidir. Alloh nimani xolasa, shuni qilg'uchidir. Har narsaga qodirdir. Allah g'olibdir. Allah har narsa ustidan g'alaba qiladi. Har narsa Alloh taologa itoat qiladi. So'zlarida va ishlarida hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah Qur'onni mu'minlar uchun hidoyat yo'lini ko'rsatguchi qildi. U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillaridagi shak shubaga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ana shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan, musofining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Fussilat surasi 44-oyatning bir qismi. Biz mu'minlarga, ya'ni ularning dillariga shifo va rahmat bo'ladigan Qur'on oyatlarini nozil qilamiz. Qur'on kofirlarga ziyondan boshqani ziyoda qila olmaydi. Ya'ni ular Qur'onni tasdiq qilmaganlikdan ularning kufri texim oshadi. Isro surasi 82-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni to'riksiz yaratdi. Sizlar uni ko'rib turibsizlar. Yer tavrab sizlarni xotirjamsiz qilmasin deb yerda tog'larni o'rnatdi. Zaminda turli jandarlarni taratdi. Bulutdan yomg'ir suyini tushirib, uning bilan zaminda turli foydali o'simliklarni o'stirdi. Mana bular Allohning yaratgan mahluqotlaridir. Menga ko'rsatib beringlarki, Allohdan boshqa ma'budlaringlar zodi nimalarni yaratdi? Balki zalimlar ochiq gumrohlikdadir. Sura Luqman 10-11-oyat to'g'risida. Tavhidning dalillari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining osmonlarni va zaminni, u ikkisidagi narsalarni va u ikkisining orasidagi narsalarni yaratganligini ko'rsatadigan buyuk qudratini bayon qilib mundoq deydi. Alloh osmonlarni to'riksiz yaratgan. Sizlar uni ko'rib turibsizlar. Hasan va Qatada osmonlarning ko'rinib turadigan yoki ko'rinmaydigan to'rigi yo'q dedi. Sizlarni xotirjamsiz qilmasin deb yerda tog'larni o'rnatdi. Ya'ni suv ustiga qurilgan zaminning tavrab, zamin ahlini xotirjamsiz qilmaslik uchun Alloh zaminni besib mustahkam tutib turadigan tog'larni o'rnatdi. Zaminda turli jandarlarni taratdi. Ya'ni Alloh yer sharida shakli va ranglarining sonini faqat yaratgan Alloh o'zi biladigan xilma-xil hayvonlarni yaratdi. Pak Alloh o'zining yaratquchi ekanligini muqarrarlashtirgandan keyin tuvandagi oyati bilan o'zining rizq berguchi ekanligini ko'rsatdi. Bulutdan yomg'ir suyini tushirib, uning bilan zaminda turli foydali o'simliklarni o'stirdik. Ya'ni har xil turdagi foydali va manzarasi go'zal o'simliklarni o'stirdik. Sha'bi insonlarmi ham zaminning o'simliklaridan hisoblanadi. Kimki jannatga kirsa hurmatga sazovor bo'ladi, kimki do'zaxga kirsa la'natga uchraydi dedi. Mana bular Allohning yaratgan mahluqotlaridir. Ya'ni osmonlarni, zaminni va u ikkisining orasidagi narsalarni yaratganligidan iborat. Alloh tilga olgan bu narsalar Alloh taolaning yaratishi va o'rinlashtirishi bilan vujudga kelgandir. Bularni hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh o'zi yaratgan. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: "Men ko'rsatib beringlarki, Allohdan boshqa ma'budlaringlar zodi nimalarni yaratdi?" Ya'ni sizlar cho'qinayotgan va yelinib iltijo qilayotgan butlaringlar, Alloh taologa shirk qilayotgan ma'budlaringlar nimalarni yaratdi? Balki zalimlar, ya'ni Alloh taologa shirik keltiruvchilar, Alloh taologa boshqa narsani qo'shib cho'qinuvchilar ochiq gumrohlikdadir. Ya'ni ular hech yoshirin bo'lmagan ochiq oshkora nodonlik va ko'rliqdadir.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz Luqmonga haqiqatan hikmat ato qildik. Uningga aytdikki, Allohga shukr qilgin. Kimki shukr qiladigan, o'zi uchun qilgan bo'ladi. Kimki kufrlik qiladigan, shubhisizki Alloh bandalaridan behojatdir, madihiga loyiqdir. Sura Luqmon 12-oyat to'g'risida. Luqmon to'g'risida. Salaf ulamolari Luqmonning payg'ambar yoki emasligi va yoki uning bir yaxshi banda ekanligi haqida ixtilof qilishib qoldi va ko'plagan salaf olimlari ikkinchi xil qarashni to'g'ri deb qaradi. Sufyan Savri Ikramadan Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Luqmon habashiylik yog'ochchi odam edi. Abdullah ibn Zubayr mundoq deydi: "Men Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan sen Luqmon haqida qanday qarashda deb so'radim." Jabir u bo'yi pakar, panoqburun odam bo'lib, payg'ambarlardan edi deb javob berdi. Yahya ibn Said Ansari Said ibn Musayyibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Luqmon Misrning qartanlik odamlaridan bo'lib, qovul odam edi. Alloh unga hikmat berib, payg'ambarlikni bermagan edi dedi. Avza'i Abdurrahman ibn Harmalning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qartanlik bir odam Said ibn Musayyibdan mas'ul so'rab keldi. Said uningga: "Sen o'zingning qartanlik odam bo'lganligingdan qayg'urib ketma. Eng yaxshi kishilardan 3 odam qartanlik edi. Ular Bilal, Umar ibn Xattobning xizmatkori Muhjah va Luqmon hakimdir. Luqmon Nubiyalik, qartanlik qovul odam edi" dedi. Nubiya hozirgi Sudondagi bir shaharning ismi. Ibn Jarir Xolid ibn Rabi'aning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Luqmon habashiylik yog'ochchi odam edi. Bir kuni xo'jayini uningga bu qo'yni bizga so'yib bergan dedi. Luqmon u qo'yni so'ydi. Xo'jayini qo'ydagi eng pok 2 parcha go'shtni chiqargan dedi. Luqmon til bilan yurakni chiqardi. Ma'lum bir mezgil o'tdi. Xo'jayin uningga bu qo'yni bizga so'yib bergan dedi. Luqmon u qo'yni so'ydi. Xo'jayin uningdan eng pastga 2 parcha go'shtni chiqargan dedi. Luqmon yana til bilan yurakni chiqardi. Xo'jayin uningga "Sen qo'ydan eng pok 2 parcha go'shtni chiqargan" deb buyruq qilsam, til bilan yurakni chiqarding. Uningdan eng pastgini 2 parcha go'shtni chiqargan deb buyursam, yana til bilan yurakni chiqarding-ku dedi. Luqmon mundoq dedi: "Agar til bilan yurak pok bo'lsa, uningdan pok hech narsa yo'q. Agar u ikkisi paskin bo'lsa, u ikkisidan paskina hech narsa yo'q" deb javob berdi. Shu'ba Hakamdan Mujohidning mundoq deganligini rivoyat qildi. Luqmon yaxshi odamlardan edi, ammo payg'ambar emas edi. Biz Luqmonga haqiqatan hikmat ato qildik, ya'ni ilm, tafakkur va so'zlash qobiliyati berdik. Uning aytdiki, Allohga shukr qilgin. Ya'ni biz uni Alloh uningga bergan narsalar uchun Alloh taologa shukr qilishga buyurdik. Alloh uni o'z qavmining o'g'lonlari va ahli zamonidashi ichidan tanlab, uningga nurg'un ortiqchiliklarni ato qildi. Kimki shukr qiladigan o'zi uchun qilgan bo'ladi. Ya'ni uning foydasi va savobi faqat shukr qiluvchilarga qaytadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Kimlarki yaxshi amal qilsa, o'zlari uchun oxiratda joy raslaydi." Rum surasi 44-oyatning bir qismi. Kimki kufrlik qiladigan, shubhisizki Alloh bandalaridan behojatdir, madihiga loyiqdir. Ya'ni Alloh bandalaridan behojatdir. Agar yer yuzidagi kishilarning hammasi kafir bo'lib ketgan taqdirdimi, uning bilan Alloh qilchi ziyon tortmaydi. Alloh boshqa narsadan haqiqatan behojatdir. Alloh taolodan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Biz faqat Alloh taologa ibodat qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Luqmon hakim o'g'liga nasihat qilib: "Ey o'g'ilchiqim, Allohga sherik keltirmagin. Sherik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir" dedi. Insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Onasi uni qo'rchiqida ustiga ojizlik bilan ko'tirdi. 2 yilda uni emchakdan ayirdi. Ey inson, menga va ota-onangga shukr qilgin. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Agar ota-onang seni sen bilmaydigan narsani menga sherik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin. Ularga dunyoda yaxshi muomala bo'lgin. Ya'ni diningga ziyon yetmaydigan asosda yaxshilik qilgin. Menga itoat bilan qaytgan odamning yo'liga ergashgin. Ondan mening dargohimga qaytisizlar. Sizlarga qilmishinglarni aytib beraman. Sura Luqmon 13, 14, 15-oyat to'g'risida. Luqmonning o'g'liga qilgan vaz nasihati to'g'risida.
Allah Taala bu oyatlerde Luqmanning o'g'liga qilgan vasiyatini bayon qiladi. Suhaylning rivoyatiga asoslanganda Luqman Anqaning o'g'li bo'lib, Luqmanning o'g'lining ismi Saran ekan. Allah haqiqatan uni go'zal so'z bilan tilga oldi. Allah uningga hikmat ato qildi. Shuning uchun u eng o'moq, eng suyumlik o'g'liga vaz-nasihat qildi. O'zi bilgan eng yaxshi narsani o'g'liga berishi tabiiy ahvoldir. Shun Luqman birinchi qilib o'g'liga yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishni, Alloh taologa hech narsani shirik keltirmaslikni nasihat qildi. Ondan uni ogohlantirib mundoq dedi: Shirik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir. Ya'ni u eng cho'ng gunohdir. Imom Buxoriy Abdullohning mundoq deganligini rivoyat qildi. Iymon etgan, iymoniga mushriklikni aralashtirmagan odamlar An'am surasi 82-oyatning bir qismi. Degan oyat nozil bo'lgan chaqda payg'ambar alayhissalomning sahobalariga eg'ir tuyuldi. Ular kim iymoniga gunoh aralashtirmaslikdan saqlanolmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalom shak shubsizki u sizlar tushungan gunoh emas. Luqmanning so'zini anglamadinglarmi dedi va o'g'ilchiqim Allohga shirik keltirmagan, shirik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Luqman yolg'iz Alloh taologa ibodat qilish haqida o'g'liga qilgan tavsiyasiga ulug'lar ota-onaga yaxshilik qilishga vaz-nasihat qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Isro surasi 23-oyatning bir qismi. Allah Qur'onda nurg'un o'rinda Alloh taologa ibodat qilishni va orqadan ota-onaga yaxshilik qilishni tilga oladi. Insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Onasi uni qo'rqishda ustiga ojizlik bilan ko'tardi. Mujohid bu oyat haqida ona bolaning ojizlik mushaqqatini tortadi dedi. Qatada onasi uni japaning ustiga japa bilan ko'tardi dedi. 2 yilda uni emchakdan ayirdi. Ya'ni u tug'ilgandan keyin uni tarbiyalab emitish muddati 2 yil bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Onalar bolalarni emitish muddati to'liq emitmoqchi bo'lsa, to'liq 2 yil emitishi lozim. Baqara surasi 233-oyatning bir qismi. Ibn Abbos va boshqa imomlar bu oyatga asosan hamildorlikning eng oz muddati 6 oy qilib bekitdi. Chunki Alloh yana bir oyatda mundoq degan: Uningga qo'rsoq ko'tarish muddati va uni sutdan ayirish muddati 30 oydir. Ahqof surasi 15-oyatning bir qismi. Shak shubsizki onaning bolasiga ilgari qilgan yaxshiligini bolaning aslishi uchun Alloh onaning uni tarbiyalab beqib cho'ng qilganligini, kech-kunduz uyqusiz tortgan jafo mushaqqatini eslatadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalagandek ularga marhamat qilgin degan. Isro surasi 24-oyatning bir qismi. Ey inson, menga va ota-onaga shukr qilgin. Oxir qaytilgan joy mening dargohimdir. Ya'ni shu amalingga asosan men seni kelgusida cho'qim eng to'liq mukofot bilan mukofotlayman. Agar ota-onang seni sen bilmaydigan narsani menga shirik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin. Ya'ni ularning diniga sening ergishishing uchun ular sana intayin hirisman bo'lsa-mu, sen ulardan buni qabul qilmagin. Bunda qilishing sening dunyoda ularga yaxshilik qilish bilan hamroh bo'lishingni cheklamaydi. Menga taat bilan qaytgan odamning yo'liga ergashgin, ya'ni mu'minlarning yo'liga ergashgin. Ondan mening dargohimga qaytisizlar, sizlarga qilmishinglarni aytib beraman. Imom Tabarani Said ibn Malikning bundoq deganligini rivoyat qiladi: Agar ota-onang seni sen bilmaydigan narsani menga shirik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin degan bu oyat mening haqqimda nozil bo'lgan. Men onamga yaxshilik qildim. Men musulmon bo'lgandan keyin onam menga: "Ey Said, qarab baqsam sen diningni o'zgartganda qilasan. Agar bu diningni tashlamaydigan bo'lsang, men toki o'lguncha hech narsa yemayman va ichmayman. Ondan sen mening sababimdan ayblanasan. Kishilar seni ey onasini o'ldirgan qotil deb chaqirdi" dedi. Men ey ona, unda qilmagan. Men bu dinimni hargiz biror ish uchun tashlamayman dedim. Onam bir kech kunduz hech narsa yemay o'tkazdi. Ertsim niyati cho'ng turib bir narsa yemagan bir kech kunduzni o'tkazdi. 3-kunimi niyatida yanmay
biror narsa yemasdan yana bir kecha kunduzni o'tkazib o'tdi. 4-kunlik ediganligi uning hayoti qiyin ahvolda qoldi. Men bu ahvolni ko'rgandan keyin ana bilib qo'y. Allohning nomi bilan qasamki, agar sening 100 jinon bo'lib, birdan chiqib ketsam, bu dinimni biror ish uchun tashlamayman. Xohlasang ye, xohlamsang yema dedim. Shuning bilan onam tamoq yedi. Bismillahirrohmanirrohim. Luqman aytdi: "Ey o'g'ilchiqim, qilmishing qichchaqliq narsa bo'lib, u o'yil tashning ichida, ya'ni eng maxfiy joyda, ya osmonlarning qetida yoki zaminning ostida bo'lsa-mu, Alloh uni hozir qiladi. Uning hisobini oladi. Alloh haqiqatan inchik kuzatuvchidir, hammadan xabardordir." Ey o'g'ilchiqim, namozni vaqtida ta'dil arkan bilan o'qig'in, kishilarni yaxshilikqa buyurg'in, yomonlikdan to'sqin, sana yetgan kulfatlarga sabr qilg'in. Chunki haqiqatga da'vat qiluvchi arziyatga uchraydi. Bu haqiqatan qilishga, iroda tiklashga tegishli ishlardandir. Kishilardan mansitmaslik bilan yuz o'rmagin, zaminda g'odib ma'mig'in. Alloh haqiqatan hakavur, o'zini cho'ng tutquchilarni do'st tutmaydi. O'ttirhol ma'ng'in, ovozingni pastlatgin. Ovozlarning eng zerikarligi haqiqatan eshaklarning ovozidir. Sura Luqman 16, 17, 18, 19 oyat to'g'risida. Bular foydali nasihatlar bo'lib, ularni kishilarning o'zlariga ulgu qilishi va uningga agishishi uchun pok Alloh uni Luqmanning tili bilan bayon qildi. Luqman mundoq dedi: "Ey o'g'ilchiqim, qilmishing qichchaqliq narsa bo'lib, ya'ni haqiqatan gunoh yoki xatolik, qichining dinichilik bo'lsa-mu, Alloh uni hozir qiladi. Ya'ni qiyomat kuni adolat tarozilari o'ttirga qo'yilgan chog'da Alloh uni hozir qiladi. Agar u yaxshilik bo'lsa, mukofot, yomonlik bo'lsa, jazo beradi. Alloh bu vaqtda mundoq degan: qiyomat kuni biz amallar tortiladigan adolat tarozisini o'rnatamiz. Hech odamga qilch uvol qilinmaydi. Ya'ni yaxshi odamning yaxshiligi kemaytirilmaydi. Yomon odamning yomonligi oshirib Anbiya surasi 47-oyatning bir qismi. Kimki zarrachilik yaxshi qiladi ekan, uning mukofotini ko'radi. Kimki zarrachilik yomon ish qiladi ekan, uning jazosini tortadi. Zalzala surasi 7-8-oyatlar. Agar ana shu zarrachilik ish seliq uyul tashning qetida yoshiringan holda saqlangan taqdirdimi, yoki osmonlarning va zaminning atrofiga chechilib yo'qolib ketgan taqdirdimi, Alloh uni cho'qim hozir qiladi. Chunki hech qanday bir sir Alloh taologa yoshirin qolmaydi. Osmonlardagi va zamindagi zarracha narsa Alloh taoloning bilishidan yiroq emasdir. Alloh haqiqatan inchika kuzatuvchidir, hammadan xabardordir. Ya'ni inchika narsalarni bilguchidir. Shaylar garchi inchika, nozik va intayin kichik bo'lsa-mu, Alloh taologa yoshirin qolmaydi. Hammadan xabardordir. Ya'ni Alloh qorong'u kechadagi chumulalarning mang'indig'idan xabardordir. Ondan Luqman mundoq dedi: "Ey o'g'ilchiqim, namozni o'qig'in, ya'ni namozni vaqtida ta'dil arkonlari bilan o'qig'in. Kuchingning va tirikchiligingning yetishicha kishilarni yaxshilikqa buyurg'in, yomonlikdan to'sqin, sana yetgan kulfatlarga sabr qilg'in." Luqman yaxshilikqa buyruqchi, yomonlikdan to'squchi kishining cho'qim kishilar tarafidan arziyatga uchraydiganligi va jafo mushaqqatga tortiladiganligini bilganligi uchun o'g'lini sabr qilishga buyurdi. Bu haqiqatan qilishga, iroda tiklashga tegishli ishlardandir. Ya'ni kishilarning yetkazgan arziyatlariga sabr qilish albatta iroda tiklashga tegishli ishlardandir. Kishilardan mansitmaslik bilan yuz o'rmagin. Ya'ni kishilarga gap qilgan yoki ular san gap qilgan chaqda ularga ko'zga ilmaslik bilan yo'g'onchilik qilib, orqangni qilib olmag'in. Aksicha o'zingni kamtar tutib, ularga xushchiroy bilan qarag'in. Imom Abu Dovud rivoyat qilgan hadisda bundoq deyilgan: agar qarindishing bilan uchrashsang, uningga kulimsirgan holda qarag'in. Ishtonni uzun kiyishdan qat'iy saqlangan. U haqiqatan kibrlikdir. Alloh kibrlikni yoqtirmaydi.
Ziminda g'adib mağmag'in, ya'ni ziminda hakavrlik, takabburlik, yo'g'onchilik va cho'ngchilik bilan mağmag'in. Hergiz undaq qilmag'in. Undaq qilsang Allah sana g'azablanadi. Şu Allah Taala mundaq deydi. Allah haqiqatan hakavrlik, o'zini cho'ng tutuvchilarni do'st tutmaydi. Ya'ni Allah o'z-o'zidan faxrlanib hakavrlik qilg'uvchini, boshqalarga cho'ngchilik qilg'uvchini do'st tutmaydi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Sen ziminda mag'rurana yurmagin. Hakavrlikdan oyog'ing bilan yerni teshib o'tolmaysan. Har qancha gidaygining bilan egizlikda tog'larga tanglisholmaysan. Isra surasi 37-oyat. O'tirhal mangishning yaxshi ekanligi to'g'risida. O'tirhal mang'in, ya'ni misildab asti mangmay, sukuldab tizma mangmay, balki o ikkisining o'tirisida o'tirhal mang'in. Ovozingni pastlatgin, ya'ni gap so'zda mubolag'a qilmag'in. Foydasiz so'zlarda ovozingni ko'tarmagin. Ovozlarning eng zerikarligi haqiqatan eshaklarning ovozidir. Mujohid va bir qancha kishi bu oyat haqida mundaq dedi. Shak shubsizki ovozlarning eng yoqimsizi albatta eshaklarning ovozidir. Ya'ni ovozni nihoyat yuqori chiqargan kishining ovozi eshakning ovoziga o'xshaydi. Bundoq ovozni Alloh uch ko'rdi. Bu yerdagi ovozni eshakning ovoziga o'xshatish yuqori ovozning haromligini va nihoyat cho'ng ayb ekanligini bildiradi. Chunki payg'ambar alayhissalom mundaq degan: yomon ishlar bilan ulgi qilinmaydi, balki so'g'utini qaytaruvchi itga o'xshaydi. It qusidi, undan qusqini qayta ichidi. Luqmonning nasihatlari to'g'risida. Bular intayin foydali narsalar bo'lib, Qur'on Karimning Luqmon hakim to'g'risidagi qissalaridindir. Danishmanlar va vaz aytuvchilar tarafidan Luqmon haqida nurg'un rivoyatlar bayon qilindi. Biz uningdan tövendikilarni bayon qilmoqchimiz. İmam Ahmad Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bizga mundaq dedi. Luqmon hakim haqiqatan mundaq deydi. Shak shubsizki, agar Alloh biror narsani omonatga olsa, uni puxta saqlaydi. İbn Abu Hatim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. O'z vaqtida Luqman hakim o'g'liga nasihat qilib: "Ey o'g'ilchiqim, beshingni o'ravilishdan qat'iy saqlangan. U haqiqatan kechida qo'rqinchli, kunduzda aybdor" dedi. Sari ibn Yahyaning mundaq deganligini rivoyat qilindi. Luqman o'g'liga: "Ey o'g'ilchiqim, hikmat haqiqatan miskinlarning podshohlarning so'rinlariga ilib kirdi. Miskinlarni podshohlarning so'rinlariga ilib kirdi" dedi. Avin ibn Abdullahning mundaq deganligini rivoyat qildi. Luqman o'g'liga: "Ey o'g'ilchiqim, agar biror qavmning so'riniga kelsang, ularga islomiy salom bilan salom qilgin. Ondan ularning bir tarafiga berib o'ltirgin. Ular so'zlamacha sen so'z qilmagin. Agar ular Alloh taolaning zikriga berilgan bo'lsa, sen ularga yiqitilgin. Agar ular uningdan boshqaga berilgan bo'lsa, ularning yenidan boshqalarning yeniga yo'tkilib ketgan" deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Bilamsizlarki, Alloh osmonlardagi va zimindagi hammani sizlarga bo'ysundirib berdi. Ya'ni sizlarning foydalanishinglarga muvofiqlashtirib berdi. Sizlarga oshkora va yo'shirun, ya'ni moddiy va ma'naviy ne'matlarni kamolatga yetkazib berdi. Ba'zi kishilar hech qanday ilmsiz, hidoyatsiz va nurli kitobsiz holda Alloh borasida jidallashidi. Agar ularga Alloh nozil qilgan narsa, ya'ni Qur'onga agishinglar deyilsa, ular yo'q, biz ota-bobolarimizning diniga agishimiz deydi. Shayton ularni do'zax azobiga chaqirgan tursa, ular yanala ota-bobolarining diniga agishimdi. Sura Luqman 20-21-oyat to'g'risida. Alloh taolaning ne'matlarini eslatganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda insonlarni dunyo va oxiratda ularga ato qilgan ne'matlarni eslashga tavsiya qiladi. Allah ularga osmonlardagi yulduzlarni bo'ysundirib berdi. Ular kecha-kunduz yulduzlarning nuridan foydalandi. Allah osmonda yaratgan bulut, yomg'ir, qor va mo'ldirlarni ularga bo'ysundirib berdi. Osmonni bexatar o'giz qilib berdi. Zimindagi turalg'i joylarni, daraxtlarni, daryolarni, ziroatlarni, mevalarni ularga bo'ysunadigan qilib yaratdi. Ularga payg'ambarlarni avatish, kitoblarni nozil qilish, yomon illatlarni yo'qotish qatorliq oshkora va yo'shirin ne'matlarni kamolatga yetkazib berdi. Lekin insonlarning mushuning hammasiga erishib turibmi, ko'pinchisi iymon etmadi. Texi ularning ba'zilari hech qanday
tayanğıdek to'g'ri dalil pakitsiz, ilimsiz va yoki burunqilardan qoldirilgan biror ravrus kitobi bo'lmagan asosda Alloh taoloning bor va birligi to'g'risida va Allohning payg'ambarlarni avatganligi to'g'risida jidallashidi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: ba'zi kishilar hech qanday ilmsiz, hidoyatsiz, nurliq kitobsiz holda Alloh borasida jidallashidi. Agar ularga Alloh nozil qilgan narsa, ya'ni Qur'onga agishinglar deyilsa, ya'ni Alloh taoloning bor va birligi haqida jidallashuvchilarga Alloh taoloning payg'ambar elib kelgan pok shariatga agishinglar deyilsa, ular yo'q, biz ota-bobolarimizning diniga agishimiz deydi. Ya'ni ularning burun yashagan ota-bobolariga agishishdan boshqa dalili yo'q. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: ota-bobolari hech narsani tushunmagan, to'g'ri yo'lda bo'lmagan tursa, ya'ni ularga agishamdi. Baqara surasi 170-oyatning bir qismi. Ya'ni ota-bobolarining qilmishlari bilan dalil ko'rsatuvchilar, shak shubsizki ular gumrohlikda tursa, sizlar ularga varislik qilib, ularning mangan yo'liga agashsanglar, buni qanday tushundirsizlar? Şeytan ularni do'zax azobiga chaqirgan tursa, ular yana ota-bobolarining diniga agishamdi. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi ish qiluvchi bo'lgan holda ixlos bilan Allohga bo'ysungan odam mahkam tutqiga esilgan bo'ladi. İşlarning oqibati Allohga mansubdir. Kimki kafir bo'ldigan, uning kufri seni qayg'uga solmasin. Ular bizning dargohimizga qaytadi. Ularga dunyodagi qilmishlarini aytib beramiz. Alloh haqiqatan ularning dillaridagini bilib turg'uchidir. Ularni dunyodan ozg'ina muddat bahramon qilamiz. Ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Sura Luqman 22-23-24-oyat to'g'risida. Allah bu ayette Allah Taalaga ixlos bilan amal qilgan, uning amriga bo'ysungan va shariatiga agashgan kishidan xabar berib mundaq deydi: yaxshi ish qiluvchi bo'lgan holda, ya'ni buyurilgan narsaga agishishga, cheklangan narsani tark qilmaslikka amal qilgan odam mahkam tutqiga esilgan bo'ladi. Ya'ni bu odam haqiqatan Alloh Taoladan Allohning uni azoblamasligiga ishonchli va'da olgan bo'ladi. İşlarning oqibati Allohga mansubdir. Kimki kafir bo'ldigan, uning kufri seni qayg'uga solmasin. Ya'ni Muhammad ularning Alloh Taolaga va sen ilib kelgan narsaga kufrlik qilganligiga qayg'urib ketmagin. Alloh Taolaning ularni haqqidagi o'rinlashtirishi shaksiz ijro bo'ladi. Ularning borar joyi Alloh Taolaning dargohidir. Ondan Alloh ularga qilmishlarini aytib berib, uningga yarasha ularni jazolaydi. Allah haqiqatan ularning dillaridagini bilib turg'uchidir. Alloh taologa hech sir maxfiy qolmaydi. Ondan Alloh mundaq dedi: ularni dunyodan ozg'ina muddat bahramon qilamiz. Ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. U jonlarga qattiq, tas va mushaqqatli tuyulgan azobdir. Alloh bu vaqt mundaq deydi: Alloh taologa yolg'onni choplaydigan, haqiqatan do'zax azobidan choplaydiganlar haqiqatan do'zax azobidan qutula olmaydi. Ular bu dunyodan ozg'ina vaqtli bahramon bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kafir bo'lganliklari sababidan ularga qattiq azobni tetitimiz. Yunus surasi 69-70-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim xalq etdi deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Aytqinki, jami hamd sana Allohga xosdir, balki ularni to'lsi uqmaydi. Osmonlardagi va zamindagi narsalar Allohning mulkidir. Alloh haqiqatan maxluqotidan va ularning ibodatidan behojatdir, madihiga loyiqdir. Sura Luqman 25-26-oyat to'g'risida. Mushriklarning Alloh taolaning yaratquchi ekanligini e'tirof qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda o'ziga sherik keltiruvchi ana shu mushriklardan mundaq xabar berdi: Mushriklar osmonlarning va zaminning yaratquchisining hech sheriki bo'lmagan yolg'iz Alloh ekanligini biladi. Shundaq turuqliq ular Alloh taologa sheriklarni qo'shib ibodat qiladi. Ular sheriklarning Alloh taoloning maxluqoti va mulki ekanligini e'tirof qiladi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim xalq etdi deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Aytqinki, jami hamdu sana Allohga xosdir. Ya'ni shundoq bo'lg'achqa, sizlarning Alloh taolaning yaratquchi ekanligini e'tirof qilishinglar bilan ustinglarga dalil pokit turg'izildi.
Balki ularning to'lisi uqmaydi. Ondan Alloh taolo mundaq deydi: Osmonlardagi va zamindagi narsalar Osmonlardagi va zamindagi narsalar Allohning mulkidir. Ya'ni Alloh taolaning mahluqoti va mulkidir. Alloh haqiqatan mahluqotidan va ularning ibodatidan behojatdir, madihiga loyiqdir. Ya'ni Alloh o'zidan boshqa narsadan behojatdir. Hamma narsa Allohga muhtojdir. Jimi narsalar narsani yaratganligi uchun madihiga loyiqdir. Osmonlardagi va zamindagi narsani yaratgan va munosib qonuniyatni o'rnatganligi uchun hamd sana Allohga xosdir. Hamma ishlarda madihilanishga tegishlidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar yer yuzidagi daraxtlarning hammasi qalam bo'lgan dengiz siya bo'lib, uningga 7 dengizning siyasi qo'shilgan taqdirdimi Allohning so'zlarini yezib tugatgili bo'lmaydi. Allah haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratilishinglar, o'lgandan keyin tirildirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi, bir odamning tirildirishiga o'xshashdir. Allah haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, amallarini ko'rib turg'uchidir. Sura Luqman 27-28 oyat to'g'risida. Alloh taolaning so'zlarining sanab tugatkusiz ekanligi to'g'risida. Allah Teala bu ayette özünün büyüklüğü, ululuğu ve katlılıqıdan güzel isimleri ve yüksek sübetlerinin hakikatini ve sanını hiç kim bilmeydiğin birer insanın haberi olmayan toluq kamaletke yetken sözlerinden haber verirdi. İnsanların ululuğu peygamberlerinin ahirkisi bolgan Muhammed aleyhisselam bu vaqtda mundaq degen: Ey Allah, men sana atab o'qigan sanani xuddi sen o'zing o'qigan sanadek hisoblab bo'lolmayman. Agar yer yuzidagi daraxtlarning hammasi qalam bo'lgan, dengiz siya bo'lgan, uningga yana 7 dengizning siyasi qo'shilgan taqdirdimi Allohning so'zlarini yezib tugatgil bo'lmaydi. Ya'ni agar yer yuzidagi jimi daraxtlar qalam qilingan, dengiz siya qilingan, uningga yana 7 dengizning suyi siya qilib qo'shilgan, ondan ular bilan Alloh taolaning buyukligini, yuksak sifatlarini va kattaligini ko'rsatadigan Alloh taolaning so'zlari yozilgan taqdirdimi qalamlar albatta sungan, dengizning suyi va uningga qo'shilgan suv albatta tugagan bo'ladi. Bu ayette 7 dengizning tilga ilinishi faqat mubolag'a uchun bo'lib, dunyoda 7 dengizning borligini ko'rsatish uchun tilga ilingan emas. Chunki rost degilim bo'lmaydigan, yolg'on degilim bo'lmaydigan Isroil rivoyatlaridan foydalangan kishilar olamda 7 dengiz bor deb qaraydi. Bu tafsirning muallifi bundan 700 yil ilgari yashagan bo'lg'achqa dunyodagi dengizlarning soni to'g'risida aytilgan. Allah Teala yeni bir ayette mundaq deydi: Aytqinki, ey Parvardigarimning so'zlarini yezish uchun agar dengiz suyi siya bo'lib ketsa, Parvardigarimning so'zlari tugmay turib dengiz suyi cho'qim tugab ketgan bo'libdi. Mubodo yana shunchalik dengiz suyi keltirsakmi? Kahf surasi 109-oyat. Allah Teala'nın yani şunçilik degan so'zidan faqat yana bir dengiz suyi deganlik maqsad qilingan emas, balki yani shunchalik dengiz suyi ondan yana shunchalik deb birining keyindan yana birini ulab keltirilganligi ko'zda tutiladi. Chunki Alloh Teala'nın oyatlarining va so'zlarining cheki yo'qdir. Allah haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ya'ni hamma narsadan ustun, kuchli va g'olibdir. Allah irade qilgan narsani hech to'sib qolg'uchi bo'lmaydi. Alloh taolaning hukmiga hech muxolifatchilik qilg'uchi va qarshi qilg'uchi bo'lmaydi. Mahluqotni yaratish, amr qilish, shariat belgilash qatorliq jami so'zlari va ishlarini hikmat bilan qilg'uchidir. Ey insonlar, dastlabda sizlarning yaratilishinglar, o'lgandan keyin tirildirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi, bir odamning tirildirilishiga o'xshashdir. Ya'ni jami insonlarni yaratish, qiyomat kuni ularni tirildirish Alloh taolaning qudratiga nisbatan faqat bir odamni yaratganchilikla ishdir. Bularning hammasi Alloh taologa osondir. Allah biror shayni yaratishni iroda qilsa, uning vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi.
Yasin suresi 82. ayet. Biror şeyni yaratmoqchi bo'lsa, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. O ko'zni yumib ochganning oraliqida o'rinlandi. Qamar suresi 50. ayet. Yani Allah biror şeyni yaratmoqchi bo'lsa, faqat birlik etim amr qiladi-da, o şeyni vujudga keladi. Amrini takrorlash va ta'kid qilish hajatsizdir. Bir sayha, yani İsrafilning surchinlishi ovoz bilan ular, yani jimi xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Naziyat suresi 13-14. ayetler. Allah haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, amallarini ko'rib turg'uchidir. Yani Allah Taala'nın ularning so'zlarini anglab, amallarini ko'rib turishi bir odamning so'zini anglab amalini ko'rib turganiga o'xshashdir. Shundaqla Allah Taala'nın ularni yaratishga bo'lgan qudrati faqat bir odamni yaratish qudrati bilan o'xshashdir. Ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratılışanlar, o'lgandan keyin tirildirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi, bir odamning tirildirishiga o'xshashdir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ның keçini gündüzge ve gündüzünü keçige kirgizdiganligini, kun bilan oyni bo'ysundirdiganligini ko'rmamsan. Kun bilan oyning har biri muayyan muddat, ya'ni qiyomat kecha o'z palikida sayr qiladi. Allah sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardardir. Bu shuning uchunki Allah haq ilohdir. Ularning Allah'ni qo'yib ibodat qilganlari, ya'ni butları batıldır. Allah alidir, büyüktür. Sur Luqman 29-30. ayet to'g'risida. Allah Taala'nın qudratini va buyukligini zikr qilish to'g'risida. Allah'ның kechini kunduzga va kunduzni kecha kirgizdiganligini, ya'ni kechadan kunduzga elib berdi. Shuning bilan kunduz uzrab kecha qisqaraydi. Bu yoz faslida bo'lib, kunduz nihoyatda uzraydi. Ondan kunduz kemishga boshlab kecha uzraydi. Kunduz qisqaraydi. Bu qish faslida bo'ladi. Kun bilan oyni bo'ysundirdiganligini ko'rmamsan. Kun bilan oyning har biri muayyan muddat, ya'ni qiyomatgacha o'z palikida sayr qiladi. Ba'zilar bu oyatni kun bilan oyning bir cheklik nishonigacha sayr qildi deb tafsir qildi va ba'zilar qiyomat kunigacha deb tafsir qildi. Har ikkisi to'g'ridir. Cheklik nishonigacha degan so'zga Sahih Buxoriy va Muslimda rivoyat qilingan. Abu Zar radhiyallohu anhuning hadisi bilan dalil ko'rsatildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Zar, kunning qayerga boradiganligini bilamsan?" deb so'radi. Men Allah va uning payg'ambari biladi dedim. U shak shubsizki arshning ostiga berib Allah Taologa sajda qiladi. Ondan Parvardigoridan qaytib chiqishga izn so'raydi. Kunga kelgan joyingdan qaytgan, ya'ni mag'ribdan chiqqan deyilgan vaqtga oz qoldi dedi. İbn Abu Hatem İbn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kun suv tortadigan chaqpalakka o'xshaydi. Kunduzi osmonda o'z o'qi atrofida sayr qiladi. Kun o'ltirgan chog'da sharqdan chiqish uchun kechasi zaminning ostida o'z o'qi atrofida mangdi. Oymi kunga o'xshash sayr qiladi dedi. Allah sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardardir. Allah Taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Bilmamsanki, Allah osmon zamindagi shaylarni bilib turdi." Haj suresi 70. ayetning bir qismi. Buning ma'nosi Allah jimi shaylarni yaratquchidir deganlikdir. Ahvolni bilib turg'uchidir. Allah bu vaqtda mundaq degan: Allah 7 osmonni yaratdi. Zaminni osmonlarga o'xshash 7 qilib yaratdi. Taloq suresi 12. ayetning bir qismi. Bu shuning uchunki Allah ilohdir. Ularning Allahni qo'yib ibodat qilganlari, ya'ni butlari batildir. Ya'ni sizlarning Allah Taoloning haqiqiy mavjud, haq iloh ekanligini, Allah Taolodan boshqa hamma narsaning batil ekanligini isbotlashinglar uchun Allah Taoloning dalil paketlari sizlarga haqiqatan oshkora bo'ldi. Allah haqiqatan o'zidan boshqa narsadan behojatdir. Har narsa Allah Taologa muhtojdir. Chunki osmonlardagi va zamindagi jami narsa Allah Taoloning mahluqotidir. Uning qullaridir. Ulardan birarisi Allah Taoloning iznsiz zarra chaqliq narsani mindirilishga qodir emasdir. Agar butkul ahli zamin bir tal chivin yaratishga to'plangan taqdirdami, uni albatta yarata olmaydi. Bu shuning uchunki Allah ilohdir. Ularning Allohni qo'yib ibodat qilganlari, ya'ni butlari batildir. Allah alidir, buyukdir. Ya'ni Allah Taolodan ali hech narsa yo'qdir. Allah har qanday narsadan buyukdir va hamma narsa Allah Taologa bo'ysunguchidir. Allah Taoloning buyukligiga selishtirganda arzimasdir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ko'rmamsankin kimlarning Allohning marhamati bilan dengizda yurishi Allohning sizlarga o'z qudratining bir qism dalillarini ko'rsatishi uchundir. Buningda har bir sabr qiluvchi, shukr qiluvchi banda uchun haqiqatan cho'ng ibrat bor. Dengizlarda ularni tog'lardek to'lqinlar o'rib olgan chaqda ular kamoli ixlos bilan Allohga iltijo qiladi. Alloh ularni dengiz xatarlaridan qutuldirib quruqlikqa chiqargan chaqda ularning ba'zisi to'g'ri yo'lda bo'ladi. Bizning oyatlarimizni faqat xiyonatkor Allohning ne'matlaridan tangan odamlar inkor qiladi. Sura Luqman 31-32 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kemalarning dengizda o'z marhamati va boshqarish bilan yurish uchun dengizni bo'ysundirib berganligini xabar qiladi. Agar Alloh suvda kemalarni ko'taradigan kuch yaratmagan bo'lsa, kemalar yurmagan bo'ladi. Allohning sizlarga o'z qudratining bir qism dalillarini ko'rsatish uchundir. Buningda har bir sabr qiluvchi, shukr qiluvchi banda uchun haqiqatan cho'ng ibrat bor. Ya'ni qiyinchiliklarda sabr qiluvchi, kengchilikda shukr qiluvchilar uchun ibrat bor. Dengizda ularni tog'lardek to'lqinlar o'rib olgan chaqda, ya'ni tog'lardek va bulutlardek to'lqinlar o'rib olgan chaqda ular kamoli ixlos bilan Allohga iltijo qiladi. Alloh bu vaqt mundoq degan: sizlar dengizda biror ofatga yo'liqqan chaqinglarda esinglarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Allohla keladi. Ya'ni inson mundoq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Isro surasi 67-oyat. Ular kemaga chiqib g'arq bo'lishdan qo'rqqan chaqlarida Allohga kamol ixlos bilan iltijo qiladi. Ankabut surasi 65-oyat. Alloh ularni dengiz xatarlaridan qutuldirib quruqlik chiqargan chaqda ularning ba'zisi to'g'ri yo'lda bo'ladi. Mujohid bu oyatni ularning ba'zisi yanada kofir bo'ladi deb tafsir qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh ularni omon eson quruqlikqa chiqargan chaqda balo qazodan qutuldirganda Allohni unutib nagahan Allohga sherik keltirdi. Ankabut surasi 65-oyat. Bizning oyatlarimizni faqat xiyonatkor Allohning ne'matlaridan tangan odamlar inkor qiladi. Ya'ni undaq odam qachonla ahd qilsa ahdisini buzadi. Bu eng uchuq chiqqan xiyonatdir. U ne'matlardan tanidi, uningga shukr qilmaydi, aksicha uni unutadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey insonlar, Parvardigoringlarga buyruqlarini o'rinlash, man'iy qilgan ishlardan cheklanish bilan taqvodorlik qilinglar. Shundaq bir kundan qo'rqinglarki, u kunda ota bolasiga asqatmaydi, bolami otasiga asqatmaydi. Allohning va'dasi haqiqatan haqdir. Sizlarni hargiz dunyo tirikchiligi mag'rur qilmasin. Shaytonning sizlarni Allohning apusining kengligi bilan mag'rur qilishga yo'l qo'ymanglar. Sura Luqman 33-oyat to'g'risida. Alloh taologa taqvodorlik qilishga va qiyomat kunidan qo'rqishga buyurish to'g'risida. Alloh bu oyatda insonlarni qiyomat kunidan ogohlantirdi. Ularni Alloh taologa taqvodorlik qilib, Alloh taolodan va qiyomat kunidan qo'rqishga buyurdi. Qiyomat kuni shundoq bir kundirki, ota bolasiga asqatmaydi. Ya'ni agar otasi bolasi uchun o'zini fido qilmoqchi bo'lsa-mu, bu uningdan qabul qilinmaydi. Shundoq balamu otasi uchun o'zini fido qilmoqchi bo'ladi. Ya'ni fido qilmoqchi bo'lsa-mu, bu uningdan qabul qilinmaydi. Ondan Alloh ularga vaznasat qilib mundoq deydi: sizlarni hargiz dunyo tirikchiligi mag'rur qilmasin. Ya'ni dunyodagi xotirjamlik sizlarni oxirat yurtidan g'aflatda qoldirmasin. Shaytonning sizlarni Allohning apusining kengligi bilan mag'rur qilishga yo'l qo'ymanglar. Shayton haqiqatan odam avlodini mag'rurlantirdi. Uningga yolg'on va'dalarni qiladi, uningga xomxayol qildirdi. Lekin u hech narsaga igdorchilik qila olmaydi. Balki u xuddi Alloh taologa mundoq degandek bo'ladi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xomxayolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi. Nisa surasi 120-oyat. Vahib ibn Munabbah mundoq deydi: Uzayr alayhissalom mundoq degan: Qavmim yo'liqqan baloni ko'rgan chig'imda qattiq qayg'urdim. G'amim ko'paydi, uyqum qochdi. Parvardigorimga yenilib duo qildim, namoz o'qidim, ro'za tutdim.
Men shu yolvurish bilan yig'lab turgan bir vaqtda Jibril keldi. Men uningga siddiqlar, ya'ni yuqori darajalik payg'ambarlar va shahidlarning ruhlari, gunohkorlarga, ota-onalarning ruhlari, farzandlarga shafaat qila olamdi. Men buningdan xabar bergan dedim. Jibril shak shubsizki qiyomatda adil hukm chiqariladi, podshohlik oshkor bo'ladi. U kunda hech bir ishga ruxsat qilinmaydi. Allah Taala'nın ruxsatsiz bir odam so'z qilmaydi. U kunda ota bolasi uchun, bola otasi uchun, qarindosh qarindosh uchun, qul xo'jayini uchun jazolanmaydi. Bir odam boshqa bir odamga ko'ngil bo'lmaydi, qayg'usi uchun qayg'urmaydi. Uningga hech kim ich og'ritmaydi. Har qanday odam o'ziga ich og'ritadi. Bir inson yana bir inson uchun jazoga tortilmaydi. Her adam öz g'imi bilan bo'ladi. Yig'isini o'zi yig'laydi. Gunohi o'ziga yuklandi. Uning gunohini boshqa biri ustiga ololmaydi deb javob berdi. Bu hadisni Imom Ibn Abu Hatim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Qiyomatning bo'lgan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Alloh yomg'irni o'zi belgilagan vaqtda va o'zi belgilagan joyga yog'dirdi. Bachchidandikilarning nima ekanligini, ya'ni o'g'ilmi, qizmi, bejirimmi, kamtukmi, baxtlikmi, baxtsizmi Alloh biladi. Hech odam ati nimalarni qildiganligini, ya'ni uningga nima ish bo'ldiganligini, yaxshi yomon ishlardan nimalarni qildiganligini bilmaydi. Hech odam o'zining qayerda o'ldiganligini bilmaydi. Alloh haqiqatan butun ishlarni bilib turg'uchidir. Shaylarning ichki va tashqi taraflaridan to'liq xabardordir. Sura Luqman 34-oyat to'g'risida. G'aybni faqat Alloh taoloning bildiganligi to'g'risida. G'aybning ochqichlari bor bo'lib, uning ilmini Alloh o'ziga xos qildi. Uni Alloh bildirishdan burun hech odam bilmaydi. Qiyomatning qachon bo'lganligi to'g'risidagi bilimni payg'ambarmi, Alloh taologa yaqin farishtalarmi bilmaydi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. A'rof surasi 187-oyatning bir qismi. Shundaqla yomg'irning qachon qayerga yog'ishini faqat Alloh taolo biladi. Lekin Alloh yomg'irni yig'ishga amal qilsa, uni yomg'irga muakkal farishtalar va Alloh taolaning mahluqotlaridan Alloh xolgan kishilar biladi. Shundaqla bachidandiki Allah yaratishni iroda qilgan narsani Alloh taoladan boshqa hech odam bilmaydi. Lekin Alloh uning o'g'il yoki qizligini, baxtsiz yoki baxtli bo'lishini belgilashni amr qilgan chog'da, ondan uningga mas'ul farishtalar va Alloh taolaning xolgan bandalari biladi. Shuningdek, hech odam dunyo va oxiratligi uchun ata nimalarni qildiganligini bilmaydi. Hech odam o'zining qayerda o'ldiganligini bilmaydi. O'z yurtlarida bo'lsin yoki Alloh taolaning zimindagi boshqa bir yurtda bo'lsin, bu to'g'riliq hech odamning bilimi yo'q. G'aybning xazinalari Allohning dargohidadir. Uni faqat Allohla biladi. An'am surasi 59-oyatning bir qismi. Hadisda bu 5 narsaning g'aybning ochqichlari deb atalganligi rivoyat qilindi. İmam Ahmed Bureytning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Mundaq 5 ish bor. Uni faqat g'olib va ulug' Allohla biladi. Qiyomatning bo'ldigan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Alloh yomg'irni o'zi belgilagan vaqtda va o'zi belgilagan joyga yog'diradi. Bachchidandikilarning nima ekanligini, o'g'ilmi, qizmi, bejirimmi, kamtukmi, baxtlikmi, baxtsizmi Alloh biladi. Hech odam ati nimalarni qildiganligini, ya'ni uningga nima ish bo'lganligini, yaxshi yomon ishlardan nimalarni qildiganligini bilmaydi. Hech odam o'zining qayerda o'ldiganligini bilmaydi. Alloh haqiqatan butun ishlarni bilib turg'uchidir. Shaylarning ichki va tashqi taraflaridan to'liq xabardordir. Imom Ahmad Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. G'aybning ochqichlari 5 tur. Uni faqat Allohla biladi. Qiyomatning bo'lgan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Alloh yomg'irni o'zi belgilagan vaqtda va o'zi belgilagan joyga yog'dirdi. Bachchidandikilarning nima ekanligini, ya'ni o'g'ilmi, qizmi, bejirimmi, kamtukmi, baxtlikmi, baxtsizmi Alloh biladi. Hech odam ati nimalarni qildiganligini, ya'ni uningga nima ish bo'ldiganligini, yaxshi yomon ishlardan nimalarni qildiganligini bilmaydi. Hech odam o'zining qayerda o'ldiganligini bilmaydi. Alloh haqiqatan butun ishlarni bilib turg'uchidir. Shaylarning ichki va tashqi taraflaridan to'liq xabardordir.
İmam Buxoriy tafsir babida Abdullah ibn Ömer'den Peygamber aleyhisselam'dan yana g'aybning ochqishlari 5 deganligini, andin qiyomatning bo'lgan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Alloh taolaning dargohidadir. Alloh yomg'irni o'zi belgilagan vaqtda va o'zi belgilagan joyga yog'dirdi. Bachchidandilarning nima ekanligini, ya'ni o'g'ilmi, qizmi, bejirimmi, kamtukmi, baxtlikmi, baxtsizmi Alloh biladi degan oyatni o'qiganligini rivoyat qildi. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni kishilar orasida turadi. Bir odam to'satdilar uning yoniga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, iymon degan nima?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa, Allohning farishlariga, kitoblariga, payg'ambarlariga, Alloh taologa muloqot bo'lishga ishonishning va qiyomat kuniga ishonishning iymondir deb javob berdi. O adam, ey Allah'ın peygamberi İslam degan nima dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa ibodat qilishing, Alloh hech narsani shirik keltirmasliging, namoz o'qishing, farz zakatni ado qilishing, Ramazon ro'zasini tutishing islomdir dedi. Bu adam, ey Allohning payg'ambari, ihson, ya'ni yaxshilik degan nima dedi. Payg'ambar alayhissalom sen Alloh taologa go'yo sen Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishing ihsondir. Sen Alloh taoloni ko'rmasangmi, Alloh seni haqiqatan ko'rib turdi dedi. U odam, ey Allohning payg'ambari, qiyomat qachon bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom qiyomatning qachon bo'lganligi to'g'risida so'ralg'uchi, savol so'rg'uchidan bilimlik emas, lekin men sana qiyomatning alomatlaridan so'zlab bera olaman. Qachonki dedek xo'jayinini tug'sa, ya'ni qizi onasini boshqaradigan va xizmatiga soladigan zaman kelsa, mana bu qiyomatning alomatlaridandir. Qachonki yalang oyoq, yalang tush, ya'ni uchiga kiyim kiyilmagan qora qo'soq bilimsiz kishilar insonlarga boshliq bo'lsa, mana bu qiyomatning alomatlaridandir. Bundaq 5 ish bor. Uni faqat Alloh biladi. Qiyomat to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Allah yomg'irni yog'diradi. Bachchidandilarning nima ekanligini Alloh biladi dedi. Ondan u odam qaytib ketdi. Payg'ambar alayhissalom uni yonimga qaytarib kelinglar dedi. Sahobalar uni qaytarib kelmoqchi bo'lib orqadan chiqdi, lekin uni topolmadi. Payg'ambar alayhissalom o Jibrildir, insonlarga ularning dinini o'rgatish uchun keldi dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Hech odam o'zining qayerda o'ldiganligini bilmaydi. Qatada mundoq deydi. Ba'zi narsalarni Alloh o'ziga xos qildi. Shu narsalardan Alloh taologa yaqin turadigan martabasi yuqori farishtani insonlarga avatilgan payg'ambarni xabardor qilmadi. Qiyomatning bo'lgan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Insonlardan birarmi odam qiyomatning qachon, qaysi yilda, qaysi oyda, qaysi kechada yoki qaysi kunda qoyim bo'lganligini bilmaydi. Allah yomg'irni o'zi belgilagan vaqtda, o'zi belgilagan joyga yog'dirdi. Ya'ni Alloh taoladan boshqa hech kim yomg'irning qachon yog'adiganligini, ya'ni kechida yog'amdi yoki kunduzdimi bilmaydi. Bachchidandilarning nima ekanligini, ya'ni o'g'ilmi, qizmi, bejirimmi, kamtukmi, baxtlikmi, baxtsizmi Alloh biladi. Hech kim bachchidandagi narsani, ya'ni o'g'il yoki qiz hozirgi homilning qiz o'g'illikni farqlantirib diagnoz qo'yish bo'lsa, homil 5 oylikdan oshganda bo'ladi. Lekin bu yerdagi bilmaslik jon kirgizishning oldidagi holatni ko'rsatadi. Qiz yoki qizil yoki qora ekanligini, uning kelgusida qanday ahvolda bo'lganligini bilmaydi. Hech odam ayati nimalarni qildiganligini, ya'ni uningga nima ish bo'lganligini, yaxshi-yomon ishlardan nimalarni qildiganligini bilmaydi. Ya'ni yaxshi ish qilamdi yoki yomon ish qilamdi buni bilmaydi. Ey odam avlodi, sen qachon o'lishingni bilmaysan. At o'lib qolamsan texe. At sana musibat yetishi mumkin. Sen buni bilmaysan. Hech odam o'zining qayerda o'lganligini bilmaydi. İnsanlarning hech biri o'lganda o'zining ziminning qayerda yotganligini bilmaydi. Ya'ni dengizdimi yoki quruqlikdimi, tuzlanlikdimi yoki tog'dimi, qayerda yotganligini bilmaydi. Bir hadisda mundoq deyilgan: Alloh bir bandani ziminning qayerda qabz ruh qilishni iroda qilsa, uni shu ziminga biror hojat uchun cho'qim muhtoj qilib qo'ydi. Imom Abu Qosim Tabarani Usama ibn Zayddan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh biror bandaning o'limini biror ziminda belgilagan bo'lsa, uni o'z ziminga biror hojat uchun cho'qim muhtoj qilib qo'ydi. Shuning bilan Luqman surasining tafsiri oxirlashdi. Jami hamdu sana
alimlarning parvardigori Alloh xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Secde suresi Mekke'de nazil bo'lgan 30 oyat. Bu surening fazilati to'g'risida İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom juma kunlari bomdod namozida secde va inson suresini o'qiydi. Bu hadisni Imam Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmad Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom secde suresi bilan Mulk suresi o'qimoqcha uxlamaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Mim. Bu kitap yani Kur'an'ның alemlerinin perverdigari tarafidan nazil kılınğanlıqida hiç şek yoktur. Müşrikler Muhammed onu öz toqıdı deydi. Hergiz undaq emas. Belki o senden ilgiri hiç qandaq bir peygamber kelmegen bir kavimni hidayet tapsun deb ularni agahlandırışın üçün perverdigarın tarafidan kelgen haqiqatdir. Sure Secde 1, 2, 3 ayet to'g'risida. Kur'an'ның şeksiz Allah'ның kitabı ekanligi to'g'risida. Üzüb o'qiladigan elifba harflari haqida Baqara surasining 5-da so'zlab o'tgan edik. Shuni bu yerda qayta takrorlamaymiz. Bu kitap yani Kur'an'ның alimlarning parvardigori tarafidan nazil qilinganligida shak yo'qdir. Yani bu kitapning Alloh taolo tarafidan nazil qilinganligida hech shak shubha yo'qdir. Ondan Alloh mushriklardan xabar qilib mundaq deydi. Müşrikler Muhammed onu öz toqıdı deydi. Yani Muhammed onu özü uydurup toqıp çıktı deydi. Herkes undaq emas. Belki o senden ilgiri hiç qandaq bir peygamber kelmegen bir kavimne hidayet tapsun deb, belki ularni haqiqatga ergashsun deb, ularni agahlandırışın üçün Perverdigarın tarafidan kelgen haqiqatdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni, zaminni va uning orasidagi narsalarni 6 kunda yaratdi. Ondan arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday ega yo'q, shafaat qiluvchim yo'q. Buni fikr qilib iymon etmamsizlar. Allah osmondan zamingacha bo'lgan mahluqotning ishlaridan idora qilib turadi. Ondan u ishlar uzunligi sizlar sanayotgan 1000 yilda keladigan bir kunda Allohning dargohiga o'rlaydi. U Alloh yoshirinni va oshkorni bilguchidir, g'olibdir, bandalariga nihoyat mehribondir. Sura Secde 4, 5, 6 oyat to'g'risida. Allah Taoloning koinotni yaratquchi va idora qiluvchi zot ekanligi to'g'risida. Allah bu ayette o'zining shaylarning yaratquchisi ekanligidan xabar qiladi. Allah osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni 6 kunda yaratdi. Ondan arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Bu to'g'riliq yuqorida so'zlab o'tgan edik. Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday ega yo'q, shafaat qilg'uchim yo'q. Ya'ni Alloh hamma qiyin ishlarning egisidir. Hamma narsani yaratquchidir, hamma narsani idora qilg'uchidir. Hamma narsaga qodirdir. İnsanlarga Allohdan boshqa hech qanday ega yo'q. Alloh izni bergan kishidan boshqa shafaat qilg'uchim yo'q. Buni fikr qilib iymon etmamsizlar. Ey Alloh taoladan boshqaga cho'qinuvchilar, Alloh taoladan boshqa biriga tavakkul qilguvchilar, bu vaqtda o'ylanmamsizlar. Alloh hamma narsadan olidir, ulug'dir. Allah o'zining o'xshi, shirki, yordamchisi, tangdishi yoki barobari bo'lishdan pokdir. Allah Taoladan boshqa hech ma'bud yo'q. Allah Taoladan bo'lak hech parvardigormi yo'q. Nima uchun bular haqida o'ylanib boqmaysizlar? Allah osmondan zamingacha bo'lgan mahluqotning ishlarini idora qilib turadi. Ondan o ishlar uzunligi sizlar sanayotgan 1000 yilda keladigan bir kunda, ya'ni Allohning amri eng yuqori qavat osmondan 7-qat zaminning eng chetigachilik ijro bo'lib turadi. Allah Taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah 7 osmonni yaratdi. Zaminni osmonlarga o'xshash, ya'ni 7 qilib yaratdi. Allohning amri ularning orasida joriy bo'lib turdi. Talaq surasi 12-oyatning bir qismi. Amallar dunyo osmonining, ya'ni 1-qavat osmonning ustidagi nomi amal Allohning yozilgan daftarga o'rlaydi. Osmon bilan zaminning oraliqi musofa 500 yillik yo'ldir. Osmonning qiyinligi 500 yillik yo'ldir.
Mujahid, Qatada va Zakhak mundaq deydi. Osmondan tushgan 500 yil, osmonga urilishga 500 yil ketadi. Lekin farishtalar bu musofirni ko'zini yumib ochquchi bosadi. U Allah yo'shirini va oshkorini bilguchidir. Ya'ni Allah bu ishlarni idora qilguchidir. Bandalarining qilmishlarini ko'rib turguchidir. Alloh taolaning dargohiga amallarning kattalarimi, arzimaslarimi, kichkimi, cho'ngmi o'rlaydi. Allah hamma narsadan kuchli, yengilmas va g'olibdir. Jimi bandalar va insonlar Alloh taologa itoat qiladi. Allah mo'min bandalariga shafqat qilguchidir. Allah marhamatlik sifati bilan g'olibdir. G'olib sifati bilan shafqatlikdir. Mana bu to'liq kamolatga yetganlikdir. G'albi marhamat bilan, marhamat g'albi bilan birgidir. Allah ajizlikdan emas, balki kamoli marhamatidan shafqat qilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. U hamma narsani chiroyli, ya'ni hikmatiga muvofiq joyida yaratdi. Dastlabda insonni, ya'ni insonlarning otasi Adam alayhissalomni loydan yaratdi. Ondan uning naslini arzimas suvning javhari, ya'ni ma'nidin yaratdi. Ondan uni ravus yaratib, uningga o'ziga mansub ruhni kirgizdi, ya'ni jonni kirgizdi. Ya'ni sizlar uchun quloqlarni, ko'zlarni va yuraklarni yaratdi. Sizlar oz shukr qilasizlar. Sura Secda 7-8-9 oyat to'g'risida. Alloh taolaning insonni bosqichma-bosqich yaratganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda barliq shaylarni chiroyli, puxta va mukammal yaratganligidan xabar berdi. Alloh taolo osmonlarni va zaminni yaratganligini tilga olgandan keyin insonni yaratganligini tilga ilishga boshlab mundaq dedi. Dastlabda insonni, ya'ni insonlarning otasi Adam alayhissalomni loydan yaratdi. Ondan uning naslini arzimas suvning javhari, ya'ni ma'nidin yaratdi. Ya'ni ularni erning umurtqisi bilan ayolning qovurg'isi orasidan chiqadigan ma'nidin nasl qoldiradigan qilib yaratdi. Ondan uni ravus yaratib, ya'ni Adamni tuproqdan yaratgan chog'da uni ravus qomatli qilib yaratib, o'ziga mansub ruhni kirgizdi, ya'ni jon kirgizdi. Ya'ni sizlar uchun quloqlarni, ko'zlarni va yuraklarni yaratdi. Sizlar oz shukr qilasizlar. Ya'ni g'olib va buyuk Alloh sizlarga rizq qilib bergan bu narsalar uchun oz shukr qilasizlar. Baxtli kishi u narsalarni g'olib va buyuk Parvardigorning toat ibodati uchun ishlatgan kishidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular yer ostida yo'qolgandan keyin, ya'ni go'rda to'piga aylanib ketgandan keyin rostilla qayta yaratilamdiq deydi. Balki ular Parvardigoriga muloqot bo'lishni inkor qiluvchilardir. Aytqinki, sizlarning jinolarni ilishga muvakkal qilingan farishta sizlarning jinolarni oladi. Ondan Parvardigoringlarning dargohiga qaytarilasizlar. Sura Secda 10-11 oyat to'g'risida. Qiyomatni yiroq sanuvchilarga berilgan radiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning qiyomatning qarim bo'lganligini, yiroq sanaganligidan xabar berdi. Chunki ular mundaq deydi: yer ostida yo'qolgandan keyin, ya'ni bandalarimiz titilib tuproqqa aralashib yo'q bo'lib ketgandan keyin rostla qayta yaratilamdiq. Ya'ni ana shu holatdan keyin biz aslidagi hayot holatimizga kelamiz. Ular buni yiroq sanaydi. Qayta yaratish ularning ojiz iqtidoriga nisbatan yiroq. Biroq ularni dastlabda yo'qdan bor qilgan zot Alloh taolaning qudratiga nisbatan hech narsa emasdir. Allah biror shayni yaratishni iroda qilsa, uning vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: balki ular Parvardigoriga muloqot bo'lishni inkor qiluvchilardir. Aytqinki, sizlarning jinolarni ilishga muvakkal qilingan farishtalar sizlarning jinolarni oladi. Bu oyatdan shu ma'no ma'lum bo'ladiki, jon olg'uchi farishta farishtalarning ichidagi muayyan biridir. İbrahim surəsinin təfsirisində bayan qilinib ötülgən Bəraның hadisini bu məzmunni ko'rib buludu. Qatada və bir qancha kişilər bəzi əsərlərdə can alğıcı fəriştə Əzrail deb atalğan fəriştədir deydi. Bu məşhur rivayətdir. Bəzilər Əzrailnin yardımçıları bardır deb rivayət qildi. Bir hadisdə mundaq deb rivayət qilingan: Əzrailnin yardımçılarını canını bedeninin her qaysi joylaridan tortib chiqaradi. Jon halqumiga yetgan chaqda uni jon olg'uchi farishta oladi. Mujahid mundaq deydi: zaminni jon olg'uchi farishtaga bo'ysundirib, dasqa o'xshash qilib bergan bo'lib, Alloh qachon xolisa jon olg'uchi farishta shu chaqda jonni oladi. Ondan Parvardigoringlarning dargohiga qaytarilasizlar. Ya'ni sizlarga mukofot va jazo berilishi uchun qiyomatda qabrlaringlardan turgan kunda Parvardigoringning dargohiga qaytarilasizlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Agar sen gunohkorlarning Parvardigorining dargohida boshlarini sangiltib turganligini ko'rgan bo'lsang, albatta qo'rqinchli holatni ko'rgan bo'larding. Ular aytadi: Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytargan. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Agar biz xohlasak har bir kishiga albatta hidoyat beratdik. Lekin mening gunohkorlarni azob qilishdan iborat hukmim bekib ketdi. Men cho'qim jinlar va insonlar, ya'ni ularning gunohkorlari hammasi bilan jahannamni to'ldiraman. Ahli do'zaxqa aytiladi: mush kundagi uchrashishinglarni unutib qolganliginglar uchun bu xo'rlovchi azobni tetinglar. Biz haqiqatan sizlarni unutdik. Qilmishinglar tufaylidan mangulik azobni tetinglar. Sura Secda 12, 13, 14 oyat to'g'risida. Mushriklarning qiyomat kunidagi yomon holi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mushriklarning qiyomat kunidagi holidan va ularning nimalarni deydiganligidan bunda xabar berdi. Ular qiyomatni o'z ko'zi bilan ko'rgan. Alloh taolaning oldida qilmishlaridan nomus qilib, hijolat va haqorat ichida xorlangan, boshlarini sangiltib turgan holda mundaq deydi: Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Ya'ni biz endi so'zingni anglaymiz, buyruqingga itoat qilamiz. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: ular bizning dargohimizga kelgan kunda, ya'ni qiyomat kunida quloqlari toza anglaydigan, ko'zlari toza ko'radigan bo'ladi. Maryam surasi 38-oyatning bir qismi. Shundaqla ular do'zaxga kirgan chaqda tövendagi so'zlari bilan o'zlari malomat qilishadi. Agar biz payg'ambarning so'zlarini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatoridan bo'lmas edik. Mulk surasi 10-oyat. Ular yana mundaq deydi: Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytargan. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Ya'ni qiyomatda va'dangning haq ekanligiga, sana muloqot bo'lishning haq ekanligiga ishondik va amaliyotda ko'rdik. Yuksak Parvardigor, agar ularni dunyoga qaytarsang, ularning ilgari dunyoda Alloh taolaning oyatlarini inkor qildigan, Alloh taolaning payg'ambarlariga muxolifatchilik qildigan kofirlardan bo'lgan edik, cho'qim yana kofir bo'lganligini obdan biladi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: agar ularni do'zax ustida to'xtatilgan chaqda ko'rsang, dahshatli bir holni ko'ratding. Ular kashki dunyoga qaytarilsak edik, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydik va mu'minlardan bo'lardik deydi. An'am surasi 27-oyat. Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytargan. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Alloh bu vaqt mundaq deydi: agar Parvardigoring xolsa edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Yunus surasi 99-oyatning bir qismi. Lekin mening gunohkorlarni azob qilishdan iborat hukmim bekib ketdi. Men cho'qim jinlar va insonlar, ya'ni ularning gunohlari hammasi bilan jahannamni to'ldiraman. Ya'ni bu ikki turli kishilarning turalg'u yurti do'zaxdan iborat. Ular uningdan qochib qutulolmaydi. Ularga uningdan yutkilib ketishmi bo'lmaydi. Uningdan Alloh taologa va Alloh taolaning kamoli so'ziga sig'inib panoh tilaymiz. Ahli do'zaxqa aytiladi: mushu kundagi uchrashinglarni unutib qolganliginglarga uchun bu xo'rlovchi azobni tetinglar. Ya'ni ahli do'zax uchun tapa va ta'na malomat qilish yuzidan mundaq deyiladi: sizlar uni inkor qilganliginglar, uning yuz berishini uzoq, ya'ni imkonsiz deb qaraganliginglar va uni unutib, uningga xuddi unutilib ketgan kishidek muomala qilganliginglar uchun azobni tetinglar. Biz haqiqatan sizlarni unutdik. Ya'ni kelgusida biz sizlarga unutib ketguchi kishining muomalasini qilamiz. Lekin Alloh hech narsani unutib qolmaydi. Alloh taoladan hech narsa maxfiy bo'lmaydi. Alloh bu vaqtda mundaq deydi: sizlarning mush kundagi muloqotni unutganliginglarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib unutib qolgandek muomala qilamiz. Jasiya surasi 34-oyat.
Qilmishinglar tüpaylidan mangulik azobni tetanglar. Ya'ni Alloh taologa kufrlik qilganliginglar, payg'ambarni inkor qilganliginglar sababidan mangulik azobni tetanglar. Allah Taala bu vaqtda yana mundaq deydi. Ular jahannamda, jahannamning harorati yenikitilgan birer so'rinlikka va tashnalikni qondiradigan birer ichimlikka erisholmaydi. Ularning erishidigini faqat yuqori haroratlik qaynoq suv va yeringdan iborat bo'ladi. Bu ularning beriladigan muvofiq jazoidir. Bu ularga beriladigan muvofiq jazodir. Chunki ular qilmishlaridan hisob ilinishdan qo'rqmaydi. Hamda bizning oyatlarimizni qattiq inkor qiladi. Har narsani to'liq xotirlab qo'yamiz. Ularga aytimizki, tetinglar, sizlarga faqat azobni ziyoda qilamiz. Naba surasi 24-oyatdan 30-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Bizning oyatlarimizga haqiqatan shundoq kishilarla iymon etadiki, ularga shu oyatlar bilan nasihat qilinsa, Allohning oyatlarini ulug'lash yuzidan Allohga sajda qilgan holda yiqiladi. Parvardigorga tasbih etadi, hamda aytadi. Ular Parvardigorning taat ibodatidan cho'ngchilik qilib bosh tortmaydi. Ularning yollari o'rin ko'rpillaridan yiroq bo'ladi. Ya'ni ular kechasi ibodat qilib oz uxlaydi. Ular Parvardigorning azobidan qo'rqib, rahmatidan umid qilib, uningga duo qiladi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Ularning qilgan amallariga mukofot yuzidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qiladigan katta ne'matni hech kim bilmaydi. Sura Secda 15, 16, 17 oyat to'g'risida. Iymondorlarning ahvoli va ularga berilgan mukofot to'g'risida. Bizning oyatlarimizga haqiqatan shundoq kishilar iymon etadiki, ya'ni uni haqiqatan tasdiqlaydiki, ularga shu oyatlar bilan nasihat qilinsa, Allohning oyatlarini ulug'lash yuzidan Allohga sajda qilgan holda yiqiladi. Ya'ni uni anglagan va uning gap so'z va ish harakatlarida itoat qilgan holda Alloh taologa sajda qiladi. Parvardigorga tasbih aytadi, hamda aytadi. Ular Parvardigorning taat ibodatidan cho'ngchilik qilib bosh tortmaydi. Ya'ni shu oyatlarga ergashishdan, uningga bo'ysunishdan nodon kofirlar va gunohkorlar bosh tortgandek bosh tortmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: "Shubhisizki, mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar har holda jahannamga kirdi." G'ofir surasi 60-oyat. Ularning yollari o'rin ko'rpillaridan yiroq bo'ldi. Ya'ni ular uyquni mamuq ko'rpillarning ustida yonpashlab yetishni tark etib, kechini ibodat bilan o'tkazadi. Mujohid va Hasan Alloh taolaning ularning yollari o'rin ko'rpillaridan yiroq bo'ladi degan oyatidan kechida ibodat uchun o'rindan turish ko'zda tutiladi dedi. Zekhak bu oyatdan jamoat bilan o'qilgan xubdan namozi va jamoat bilan o'qilgan bomdod namozi ko'zda tutiladi dedi. Ular Parvardigorning azobidan qo'rqib, rahmatidan umid qilib, uningga duo qiladi. Ya'ni Alloh taolaning azobining qattiqligidan qo'rqadi. Katta savobini umid qilib duo qiladi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Ular o'zlariga foydali bo'ladigan va boshqalarga manfaat bo'ladigan yaxshi ishlarni birlashtirib qiladi. Payg'ambar alayhissalom ana shularning oldingi qatorida turadigan, u ularning dunyo va oxiratdagi sharaflik va iftixorligidir. İmam Ahmad Muaz ibn Jabalning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men bir safarda payg'ambar alayhissalom bilan birga edim. Bir kuni deganligi biz yo'l yurib ketayotdik. Men uningga yaqin mangdim va ey Allohning payg'ambari, menga meni jannatga ilib kiradigan, dozoqdan yiroqlashtiradigan bir ishni deb bergan dedim. Payg'ambar alayhissalom, sen haqiqatan katta bir ishni so'rading. U ishni qilish Alloh uni qilishga oson qilgan odamga albatta osondir. Alloh taologa ibodat qilgan, uningga hech narsani sharik qilmagan, namozni ado qilgan, zakotni bergan, Ramazonning ro'zasini tutgan va Baytullohni tavob qilgan dedi. Ondan san yaxshilikning yo'lini ko'rsatib qo'yaymi? Ro'za tutish qalqondir. Ya'ni ro'za tutqichini dozoqdan saqlaydi. Sadiqa xatolikni o'chirdi. Birovning kechining yerimda o'qigan namozi uni yaxshilik qilishga yetaklaydi dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularning yollari o'rin ko'rpillaridan yiroq bo'ladi. Ya'ni ular kechasi ibodat qilib oz uxlaydi. Ular Parvardigorning azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilib, uningga duo qiladi.
Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Ularning qilgan amallariga mukofot yuzidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qiladigan katta ne'matni hech kim bilmaydi degan oyatni o'qidi. Ondan bu ishning beshini, uning to'rikini va eng yuqori pallasini sana deb beraymi dedi. Men ma'qul deb bergan, ey Allohning payg'ambari dedim. Payg'ambar alayhissalom bu ishning beshi islomdir. Onun töreki namazdır. Onun yuqori pallasi Allohning yo'lida jihad qilishdir dedi. Ondan buni hammasi kepillik qiladigan narsani sang deb beraymi dedi. Payg'ambar Ali men ha deb bergan ey Allohning payg'ambari dedim. Payg'ambar alayhissalom tilini tutib turib, ondan buni yiqqan dedi. Men ey Allohning payg'ambari biz haqiqatan tilimiz bilan so'zlagan narsaga jazolanamdiq dedim. U ana sang yig'lab qolsin, ya'ni sen o'lgin. Ana sang yig'lab qolsin degan ma'noda kishilarni do'zaxga dum tushiradigan, yana bir rivoyatda burnicha yiqitadigan narsa faqat ularning tillarining yaxshi amallarini yo'q chiqaradigan so'zlarni qilishidir dedi. Bu hadisni Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Ularning qilgan amallariga mukofot yuzidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qiladigan katta ne'matni hech kim bilmaydi. Yani Allah ularga jannatlarda yo'shirin saqlagan, uningga o'xshash noz ne'matlardan hech kim xabar topmas, tugmas ne'matlarning va lazzatlarning kattaligini hech kim bilmaydi. Ular amallarini yo'shirin qilganligi, ya'ni kechida tahajjud namoz o'qiganligi, kishilarga bildirmay sadiq qilganligi, ro'za tutganligi qatorliq amallarni va boshqa yaxshi ishlarni yo'shirin qilganligi uchun Alloh taolami ularga beriladigan savobni ularga muvofiq mukofot bo'lishi uchun yo'shirin saqladi. Mukofot haqiqatan amalning o'z xilidan bo'ladi. Ibn Abu Hatim Hasan Basriyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kishilar amallarini yo'shirin qildi. Alloh taolami ularga ko'z ko'rib boqmagan insonning diliga kechib boqmagan mukofotni yo'shirib saqladi. İmam Buxoriy ularning qilgan amallariga mukofot yuzidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qiladigan katta ne'matni hech kim bilmaydi degan oyatni tafsir qilib, ondan Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Allah aytadiki, salih, ya'ni yaxshi bandalarimga ko'z ko'rmagan, quloqlar anglamagan va insonning diliga kechib boqmagan mukofotlarni tayyorladim. Abu Hurayra radhiyallohu anhu yana mundoq deydi: agar xohlasanglar bu oyatni o'qinglar. Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qiladigan katta ne'matni hech kim bilmaydi. Bu hadisni Imom Muslim va Tirmiziy rivoyat qilgan. Imom Buxoriyning rivoyatida mundoq deyilgan: insonning diliga kechib boqmagan mukofotlarni tayyorladim. Sizlarga bildirgan arzimas ne'matlarga berilib ketmanglar. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki jannatga kirsa, ne'matdan bahramand bo'ladi, jafo chekmaydi, kiyimi ko'nirmaydi, yoshliqi tugmaydi. Jannatda ko'z ko'rib boqmagan, quloqlar anglamagan, insonning diliga kechib boqmagan narsalar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin odam fosiq odamga o'xshamdi. Ular oxiratlik savobda barobar emas. Iymon, e'tiqod va yaxshi amallarni qilganlar kelsak, ularning qarorgohi jannat bo'ladi. Ularning qilgan amallarini mukofotlash yuzidan ular uchun tayyorlangan joydir. Allohning itoatidan chiqqanlarga kelsak, ularning joyi do'zax bo'ladi. Har qachon ular do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytariladi. Ularga sizlar inkor qilgan do'zaxning azobini tetinglar deyiladi. Ularning tavba qilish uchun biz ularga cho'qim eng cho'ng azobdan, ya'ni oxirat azobidan ilgari eng yaqinqi azob, ya'ni dunyo azobini tetitimiz. Parvardigorining bu oyatlari bilan vaznasat qilingan, ondan uningdan yuz o'rgan odamdanmi zolim odam bormi? Biz gunohkorlarni cho'qim jazolaymiz. Sura Sajda 18, 19, 20, 21, 22 oyat to'g'risida. Mümin bilan fosiqning barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining adolati va marhamatidan xabar qiladi. Allah qiyomat kuni Allah Taolaning amriga ishongan va payg'ambarlarga ergashgan kishi bilan Parvardigorining itoatidan chiqqan, Allah Taolaning avatgan payg'ambarlarini inkor qilgan fosiq kishi bilan barobar hukm qilmaydi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi:
Yaman ishlarni qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilishimizni, hayotlikda, mamatlikda ular bilan o'xshash qilishimizni o'ylamdi. Ya'ni ularni o'xshash qilishimiz mumkin emas. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon. Jasiya surasi 21-oyat. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni yer yuzida buzg'unchilik qilganlar bilan o'xshash qilamdiq yoki taqvodorlarni fojirlarga o'xshash qilamdiq. Sat surasi 28-oyat. Ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Hashr surasi 20-oyatning bir qismi. Mo'min odam past odamga o'xshamdi. Ular oxiratlik savobda barobar emas. Ya'ni ular qiyomat kuni Alloh taolaning dargohida barobar emas. Ata ibn Yasar, Suddi va boshqalar bu oyatning Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu bilan Uqba ibn Abu Mu'id haqida nazil bo'lganligini tilga olgan. Shu Alloh taolo ularning hukmini ayirib chiqarib mundaq dedi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga kelsak, ya'ni dillari Alloh taolaning oyatlarini tasdiqlagan, o'zlari shu oyatlarning talbiga muvofiq yaxshi amallarni qilgan kishilar kelsak, ularning qarorgohi jannat bo'ladi. Ya'ni jannatdagi turadigan joylar esil uylar va oliy qasrlarda bo'ladi. Ularning qilgan amallarini mukofotlash uchun ular uchun tayyorlangan joydir. Ya'ni ziyofat va hurmat ko'rsatish uchun tayyorlangan joydir. Allohning itoatidan chiqqanlarga kelsak, ya'ni itoatdan chiqqanlarning qarorgohi do'zax bo'ladi. Har qachon ular do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytariladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: har qachon ular yetayotgan g'am qayg'uning qattiqligidan do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytariladi. Haj surasi 22-oyatning bir qismi. Fazil ibn Ayaz mundaq deydi: Alloh bilan qasamki, ular qo'llari bog'langan, putlariga kishan silingan holda bo'ladi. O't yolqini ularni yalmab turadi. Farishtalar ularni to'qmoq bilan urib orqa qaytiradi. Ularga sizlar inkor qilgan do'zaxning azobini tetanglar deyiladi. Ya'ni bu so'z ularga toptani qilish va malomat qilish uchun deyiladi. Ularning tavba qilishi uchun biz ularga cho'qim eng cho'ng azobdan, ya'ni oxirat azobidan ilgari eng yaqinqi azob, ya'ni dunyo azobini tetitimiz. Ibn Abbas mundaq deydi: eng yaqin azobdan dunyoning musibatlari, kasallari, ofatlari va Alloh taolaning bandalari ularning Alloh taolaga tavba qilishlari uchun sinash yuzidan ahli dunyoga tushirgan turli kulfatlarni ko'zda tutiladi. Ubay ibn Ka'b, Abu Aliya, Hasan, Ibrahim, Naxai, Zakhak, Alqama, Atiya, Mujahid, Qatada, Abdul Karim al-Jazari va Xasif qatorliqlarni bu oyatning Ibn Abbosga o'xshash tafsir qilgan. Parvardigorining oyatlari bilan vaznasihat qilingan, ondan uningdan yuz o'rgan odamdanmi zolim odam bormi? Ya'ni Alloh taolaning oyatlari bilan vaznasihat qilingan, shu oyatlarni ro'shan va ochiq bayon qilib berilgandan keyin shu oyatlarni tark etgan, uningdan tinib yuz o'rgan va uni hech bir bilmaydigandek unutib ketgan odamdanmi hech zolim odam yo'q. Qatada mundaq deydi: Alloh taolaning vaznasihatlaridan yuz o'rishdan qat'iy saqlaninglar. Kimki Alloh taolaning vaznasihatlaridan yuz o'riydi ekan, u haqiqatan eng cho'ng g'aflatda, eng ichinishli ahvolda qolgan va eng cho'ng gunoh qilgan hisoblandi. Shun Alloh taolo u jinoyatni qilgan odamni qo'rqitib mundaq deydi: biz gunohkorlarni cho'qim jazolaymiz. Ya'ni bu jinoyatni qilgan odamdan kelgusida eng qattiq intiqom olaman. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki biz Musoga kitob, ya'ni Tavrotni ato qildik. Ey Muhammad, sen Miroj kechasida ya qiyomat kunida Musoga muloqot bo'lishdan shaklanmagin. Biz Tavrotni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ular kulfatlarga sabr qilgan, bizning oyatlarimizga jazman ishongan chog'da ulardan bir qism kishilarni bizning amirlarimiz bilan to'g'ri yo'l ko'rsatadigan peshvolar qildik. Sening Parvardigoring qiyomat kuni ularning orasida ular ixtilof qilishgan diniy ishlar ustida albatta hukm chiqaradi. Sura Sajda 23-25-oyat to'g'risida. Musoning kitobi va Isroil avlodini to'g'ri yo'lga boshlaganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambari Muso alayhissalomga Tavrotni berganligini xabar qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, sen Miroj kechasida ya qiyomat kunida Musoga muloqot bo'lishdan sheklanmagin. Abu Aliya ibn Abbosdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi:
Men İsra kechisi, ya'ni payg'ambar alayhissalom osmonga o'riltilgan kechisi Musa ibn Imronni ko'rdim. U bug'doy o'ng, bo'yi egiz, chechi to'lqinsimon va urug' yuzlik odam bo'lib, go'yo u Shanua qabilasining odamlariga o'xshab qoladi. İsa'ni ko'rdim. Oqseriq, o'ttir bo'y, tuz chachli odam edi. Do'zaxni boshqaruvchi farishtani va dajjalni ko'rdim. Alloh ularni uningga mo'jiz qatorida ko'rsatdi. Alloh taolo bu oyatda sen Musoga muloqot bo'lishdan cheklanmagan deganidek, Muhammad alayhissalom osmonga o'rnatilgan kechasi Musa alayhissalomni ko'rdi va uning bilan muloqot bo'ldi. Biz Tavratni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Alloh taolo Isro surasida bu vaqtda mundaq degan: Musaga kitobni, ya'ni Tavratni ato qildik. Kitobni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ularga mendan g'ayrini homi, ya'ni parvardigor qilib olmanglar dedik. Isro surasi 2-oyat. Ular kulpatlarga sabr qilgan, bizning oyatlarimizga jazman ishongan chaqda ulardan bir qism kishilarni bizning amrlarimiz bilan to'g'ri yo'l ko'rsatadigan peshvolar qildik. Ya'ni ular sabrchanlik bilan Alloh taolaning amr farmonlarini bajo keltirgan. Alloh taolo to'sqan ishlarni tark qilgan, payg'ambarlarini tasdiq qilgan, payg'ambarlar elib kelgan to'g'ri yo'lga ergashgan chaqda ulardan bir qism kishilar Alloh taolaning amri bilan haqni ko'rsatadigan, yaxshilikqa chaqiradigan, yaxshi ish qilishga buyuradigan, yomon ishdan to'sadigan peshvolar qilindi. Ondan ular haqni o'z o'rnidan almashtirib, uni qasddan o'zgartgan va burumlagandan keyin ular ana shu tarafdan quruq qoldi. Ularning dillari qetib ketganlikdan Tavratning so'zlarini o'z o'rnidan qasddan o'zgartib etdi. Ular yaxshi amallarni qilmaydi, ularning e'tiqodimi durust emas. Sufyan ular ayni vaqtda ana shundoq peshvolardan edi. Kishilar ergashadigan peshvo bo'lgan odamga dunyoning kulpatlaridan o'zini elib qochish munosib emas dedi. Shak shubsizki biz Isroil avlodiga kitobni, ya'ni Tavratni, hikmatni, payg'ambarlikni ato qildik. Ularga pak narsalarni rizq qilib berdik. Ularni zamondagi jahon ahlidan ustun qildik. Ularga din ishida ro'shan dalillarni berdik. Jasiya surasi 16-17-oyatlar. Sening parvardigoring qiyomat kuni ularning orasida ular ixtilof qilishgan diniy ishlar ustida albatta hukm chiqardi. Ya'ni ular ixtilof qilishgan e'tiqod va amallar ustida hukm chiqardi. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan ilgari o'tgan qanchilgan ummatlarni halok qilganligimizni ular bilmamdi. Ular ya'ni Makkaliklar, ular ya'ni halok bo'lganlarning yurtidan o'tib turdi. Buningda bizning qudratimizning cho'ngligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ular anglamamdi. Ular ko'rmamdiki, biz giyohsiz zaminga yomg'ir suyini surib elib boramiz. Buning bilan ularning hayvonotlari va o'zlari yeydigan ziroatlarni undirib chiqaramiz. Ular buni ko'rmamdi. Sura Sajda 26-27-oyat to'g'risida. İlgari o'tganlardan ibrat ilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mundaq deydi: Payg'ambarlarni inkor qiluvchilar ilgari o'tgan ummatlarni, ularning payg'ambarlarini inkor qilganligini, payg'ambarlar ularga elib kelgan to'g'ri yo'l ustida qarshilik qilganligi uchun Alloh taoloning ularni halok qilganligini bilmaydi. Ulardan hech qanday iz ya asar qolmadi. Ulardan ilgari nurg'un ummatlarni halok qildik. Ulardan biror ahdini ko'ra olamsan yoki ulardan biror past ovoz anglay olamsan. Ya'ni ular shundoq talto'kis halok qilindiki, ulardan ko'rgili va ovozni anglag'ili hech ahd qolmadi. Maryam surasi 98-oyat. Ular ya'ni Makkaliklar, ular ya'ni halok bo'lganlarning yurtidan o'tib turdi. Ya'ni payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom inkor qiluvchilar ilgari o'tgan payg'ambarlarini inkor qiluvchilarning turalg'u joylaridan o'tib turdi. Ular u joyda o'ltiraqlashgan va u joyni avatlashtirgan hech odamni ko'rmaydi. Ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qiluvchilarning izi nihoyat tez yo'qoldi. Go'yo ular o'ylarida turmagandek, ya'ni ularning turgan joylari odamzod tarafidan avat qilinmagandek bo'lib qoldi. Hud surasi 68-oyatning bir qismi. Ular zulm qilinganliklari uchun ana ularning o'ylari odamzoddan xoli bo'lib qoldi. Naml surasi 52-oyat. Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun shaharning
Öylerining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan, nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Ular zaminda sayr qilmadimi? Shuning bilan ular sayr qilib, tushunadigan dillarga yoki anglaydigan quloqlarga ega bo'lmadimi? Haqiqatan ko'zlarlar ko'r bo'lmaydi, lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Haj surasi 45-46 oyat to'g'risida. Buningda bizning qudratimizning cho'ngligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ya'ni shak shubsizki, ana shu qavmning yo'qolishi, turalg'i joylarining xonavayron bo'lishi, ularning payg'ambarlarni inkor qilganligi sababidan ularga azob tushishi va payg'ambarlarga iymon keltirganlarning nijotlikka erishishi qatorliqlarda jazman Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar, ibrat ilishga tegishli vaznasihatlar va bir-biriga o'xshab ketgan misollar bor. Ular anglamamdi. Ya'ni ilgari o'tganlar haqida ularning ishlarining qandoq bo'lganligini ular anglamamdi. Zaminni suv bilan tirildirishning qiyomatning dalili ekanligi to'g'risida. Ular ko'rmamdiki, biz go'yo giyasiz zaminga yomg'ir suyini surib ilib boramiz. Alloh taolo bu oyatda yomg'ir yoki kelkun suyini avatib, insonlarga qilgan shafqatini va ular qilgan yaxshiligini bayon qiladi. Kelkun suyi tog'lardan tushib, suvga ehtiyojli yerlarga o'z vaqtida daryolar bilan eqib keladi. Giyasiz zaminga, ya'ni u hech qanday o'simlik yo'q zamindan biz cho'qim yer yuzidagi dal-daraxt, tog' va boshqa qatorliqlar narsalarning hammasini yo'q qilib, yer yuzini tub-tuz bayavonga aylantiramiz. Kahf surasi 8-oyat. Ya'ni hech qanday narsa unmaydigan cho'l zaminga aylantiramiz. Shun Alloh taolo mundaq deydi: ular ko'rmamdiki, biz giyasiz zaminga yomg'ir suyi surib ilib boramiz. Uning bilan ularning hayvonotlari va o'zlari yeydigan ziroatlarni undirib chiqaramiz. Ular buni ko'rmamdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: bu kafir inson o'zining yemakliklariga ibrat nazar bilan qarsun. Biz bulutdan zo'r miqdorda yomg'ir yog'dirdik. Abasa surasi 24-25-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular yana Makka kuffarlari masxar qilish yusidan biz bilan sizlarning oranglarda chiqariladigan bu hukm qachon amalga oshadi? Agar sizlar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, aytib beringlar deydi. Aytqinki, hukm chiqariladigan kunda kafirlarning aytgan iymonining foydasi bo'lmaydi. Ularga muhlatmi berilmaydi. Sen ulardan yuz o'rigin, ya'ni so'zlariga parvo qilib ketmagin. Sen Allohning ularga tushadigan azobini kutgin. Ularmu haqiqatan sizlarga tushadigan narsalarni kutguchilardir. Sura Sayda 28-29-30 oyat to'g'risida. Kuffarlarning azobining tezlatilishini talab qilish va ularga berilgan javob to'g'risida. Alloh bu oyatda kuffarlarning o'zlariga bo'lgan Alloh taolaning azobining tezlatilishini va o'zlarining ustiga tushadigan Alloh taolaning g'azabi va qahrining tez tushishini talab qilganligini xabar qiladi. Ular bu azobni yiroq sanab, uni inkor qilib va uning qarshi chiqib shunday qiladi. Ular ya'ni Makka kuffarlari masxar qilish yusidan biz bilan sizlarning oranglarda chiqariladigan bu hukm qachon amalga oshadi? Agar sizlar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, aytib beringlar-chi. Ya'ni aytib beringlar deydi. Ya'ni Makka kafirlari: "Ey Muhammad, qachon bizning ustimizdan nusratga erishsan, sening aytishingcha, sening bizning ustimizdan g'alaba qozonadigan, bizdan sen uchun intiqom ilib beriladigan vaqting bormish. Bu vaqt qachon bo'ladi? Biz seni va sening hamrohlaringning faqat yoshiringan, qo'rqqan, xorlangan holda ko'ryapmiz-ku" deydi. Aytqinki, hukm chiqariladigan kunda, ya'ni dunyo va oxiratda Alloh taolaning azobi va qahri, g'azabi tushgan chaqda kafirlarning aytgan iymonining foydasi bo'lmaydi. Ularga muhlatmi berilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalar bilan kelganda o'zlarida bor ilm bilan faxrlanib, payg'ambarlarni inkor qildi va masxir qildi. Ularga o'zlari masxir qilgan va kelsa deb oldirgan azobni nozil bo'ldi. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Mü'min surasi 83-84-oyatlar. Kimki bu oyatdagi Al-Fattah degan so'zdan Makkaning fathi bo'lishi ko'zda tutilgan desa, u haqiqatan asli maqsaddan yiroqlashib ketgan va xato tushungan bo'ladi.
Mekke fethi qılın bolğan күні Peyğəmbər əleyhissalam İslamğa məcburi kirganlarning aytgan imanini qabul qilgan bo'lib, ular 2000 atrofida adam edi. Agar ular yuqorqi al-Fatih degan so'zdan Makkaning fathisini ko'zda tutgan bo'lsa, Alloh taolaning aytganki, hukm chiqariladigan kunda kofirlarning aytgan imonining foydasi bo'lmaydi. Ularga möhletmi berilmaydi degan oyati bo'lganligi uchun Payg'ambar alayhissalom ularning aytgan imonini albatta qabul qilmagan bo'ladi. Bu al-Fatih degan so'zdan faqat la hukm qilish, uyan buyan ayrilish maqsad qilinadi. Bu ma'noni Alloh taolaning tövendeki oyatlari ta'kidlaydi. Men bilan ularning orasida hukm chiqargan. Shuara surasi 118-oyatning bir qismi. Aytganki, Parvardigorimiz bizni qiyomat kuni yig'idi. Ondan bizning oramizda haqliq bilan hukm chiqaradi. Saba surasi 26-oyatning bir qismi. Payg'ambarlar Allohdan madad tiladi. Har bir uchiga chiqqan tarsa shafqatsiz, ya'ni Alloh taologa itoat qilishga gadinkashlik qilib, haqiqatdan bosh tortquchi halok bo'ldi. İbrahim surasi 15-oyatning bir qismi. İlgari ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib, kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishni tilaydi. Va ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'alabani tilasanglar, g'alaba allaqachon sizlarga keldi, ya'ni u sizlarning ziynonlarga keldi. Anfal surasi 19-oyatning bir qismi. Bu oyatlarda al-Fatih degan so'z hukm, madad, yordam va g'alaba degan ma'nolarda ilindi. Sen ulardan yuz o'rgan, ya'ni so'zlariga parvo qilib ketmagin. Sen Allohning ularga tushadigan azobini kutgin. Ularmi haqiqatan sizlarga tushadigan narsalarni kutguchilardir. Ya'ni ana shu mushriklardan yuz o'rgin. Parvardigoringdan sana nozil qilingan narsani tabliq qilgin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammad, sana Parvardigoring tarafidan vahiy qilingan Qur'onga amal qilgin. Alloh taolodan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Mushriklar bilan tang bo'lmagin. An'am surasi 106-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, sen kutib turgin. Alloh taolo haqiqatan sana bergan va'dasini kelgusida amalga oshirdi. Sana qarshilik qilgan odamning ustidan sana yordam qiladi. Alloh taolo haqiqatan va'dasiga xiloflik qilmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: Ularmi haqiqatan kutguchilardir. Ya'ni sen Alloh taoloning ularga tushadigan azobini kutib turg'uchisan. Ularmi sizlarning hodisaga uchrashinglarni kutib turg'uchilardir. Ular aytadi: U shoirdir. Biz uning zamonining hodislariga yo'liqishni kutamiz. Tur surasi 30-oyat. Sen kelgusida sening ular yetkizgan arziyatlarga sabr qilganligingning yaxshi oqibatini Alloh taolaning risolasini yetkazish yo'lida nusratga va qo'llashga erishganingda ko'rsin. Ularmi kelgusida Alloh taolaning azobini o'zlariga tushgan, o'zlari Alloh taolaning qattiq azobiga duchor bo'lgan chaqda sening va sahobalaringning haqida kutganlarining oqibatini biladi. Bizga Alloh kifoya. Alloh nima degan yaxshimi? Shuning bilan Sajda surasining tafsirisi tugdi. Allohga sansız hamdlar bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahzab surasi Madinada nazil bo'lgan 73 oyat. Nayt shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Ey payg'ambar, Allohga taqvodorlik qilishni davomlashtirgin. Kofirlarga va munofiqlarga itoat qilmagin. Alloh haqiqatan bandalarning amallarini bilib turg'uchidir. Ularning ishlarini hikmat bilan boshqaruvchidir. Sana Parvardigoring tarafidan vahiy qilingan narsaga, ya'ni Qur'onga agashgin. Allah haqiqatan qilgan amalinglardan to'liq xabardordir. Hamma ishingda Allohga yo'langin. Allah sana hami bo'lishga yetarlikdir. Sura Ahzab 1, 2, 3 oyat to'g'risida. Allah Taala'nın vahiysiga agashgan va Alloh taologa tavakkul qilgan holda kofirlarga va munofiqlarga qarshi mustahkam turishga buyurish to'g'risida. Bu yuqoridan tövanga berilgan buyruqdir. Allah bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalomni taqvodorlik qilishga buyurgan bo'lsa, payg'ambardan tövandagilarning u buyruqni qabul qilishi albatta afzal va loyiqdir. Taliq ibn Habib mundaq degan:
Allah Taalaga itoatmanlik bilan amal qilishing va Alloh taolaning savobini umid qilishing, Alloh taolaning hidoyati ustida mengib, Alloh taolaga osiylik qilishni tark etishing, Alloh taolaning azobidan qo'rqishing, mana bu taqvodorlikdir. Kafirlarga va munofiqlarga itoat qilmag'in, ya'ni ularga quloq solmag'in. Ulardan maslahatmi so'ramag'in. Allah haqiqatan bandalarining amallarini bilib turg'uchidir. Ularning ishlarini hikmat bilan boshqaruvchidir. Ya'ni Alloh taolaning amrlariga ergashishing va uningga itoat qilishing hammadan muhimdir. Alloh taolo haqiqatan ishlarning oqibatini bilib turg'uchidir. So'zlarini va ishlarini hikmat bilan qilg'uchidir. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Sana Parvardigoring tarafidan vahiy qilingan narsaga, ya'ni Qur'onga ergashgin, ya'ni Qur'onga va sunnatga ergashgin. Allah haqiqatan qilgan amallardan to'liq xabardordir. Ya'ni Allohga hech qanday sir yo'shirin bo'lmaydi. Jimi ishlaringlarda va ahvolinglarda Allohga tavakkul qilgin. Allah sana hami bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni Allohga tavakkul qilgan, Allah tarafga tavba bilan qaytgan odamga hami bo'lishga Allah haqiqatan yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah hech odamning ichida ikki yurak yaratgan yo'q. Sizlar zihar qilgan ayollaringlarni Allah sizlarga ona qilgani yo'q. Sizlar bola qilib olganlarnimi Allah hamma hukmda o'z pushtonlardan bo'lgan bolalarning hukmida qilmadi. Bu ya'ni o'z pushtonlardan bo'lmaganlarni bola deyish faqat og'zinglarda aytilgan so'zdir. Allah haq so'zni aytadi, to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ularni otalarining ismlari bilan chaqiringlar. Bu Allohning dargohida to'g'ridir. Agar ularning otalarini bilmasanglar, otalarining ismlari bilan ularning otalarini bilmasanglar, o chaqda ular sizlarning diniy qarindishinglardir, do'stlaringlardir. Sizlar savallikdan qilib solgan ishlarda sizlarga hech gunoh bo'lmaydi, lekin qasddan qilgan ishinglarda sizlarga gunoh bo'ladi. Allah nihoyatda mag'firat qiluvchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Ahzob 4-5 oyat to'g'risida. Beqavolgan balini o'z balasi qilib olish hukmining bekor qilinganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda ma'naviy maqsaddan ilgari uni bildirish uchun huquqmishliq bir hissiy ishni bayon qiladi. U bo'lsa-mu xuddi bir odamning ichida ikki yurak bo'lmaganidek va ayolini sening uchang men uchun onamning uchisi o'xshaydi degan so'z orqali zihar qilishi bilan ayoli uni onasi bo'lib qolmaganidek bir odam bir bolani beqab olgan, ondan uni bolam deb atagan bo'lsa, u bola haqiqatan u odamning o'z bolasi bo'lib qolmaydi. Allah hech odamning ishida ikki yurak yaratgani yo'q. Sizlar zihar qilgan ayollaringlarni Allah sizlarga ona qilgani yo'q. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: Zihar qilguvchilarning ayollari ularning onalari emasdir. Faqat ularni tuqqan ayollarla ularning onalaridir. Mujadala surasi 2-oyatning bir qismi. Sizlar bola qilib olganlarnimi hamma hukmda o'z pushtonlardan bo'lgan bolalaringlarning hukmida qilmadi. Bu oyatda haqiqatan payg'ambar alayhissalomning beqib olgan o'g'li Zayd ibn Harisa radhiyallohu anhu haqida nozil bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom uni payg'ambarlik kelishdan burun beqib olgan edi. Shunga uni kishilar Zayd ibn Muhammad deb chaqirishadi. Allah Taala bundoq chaqirishni va bundoq nisbat berishni sizlar bola qilib olganlarnimi Allah bolalarning hukmida qilmadi degan oyati bilan amaldan qoldirishni iroda qildi. Allah bu surada yana mundoq degan: Muhammad aranglardagi erlardan hech birining otasi emas, lekin u Allohning payg'ambari va payg'ambarlarning oxirgisidir. Allah uning bilan payg'ambarlikni oxirlashtirgan. Uningdan keyin hech qanday payg'ambar kelmaydi.
Allah hamma narsani bilguchidir. Sizlarning so'z harakatinglardan hech narsa Allohga maxfiy emas. Ahzob surasi 40-oyat. Allah bu yerda mundaq dedi. Bu ya'ni o'z pushtonlardan bo'lmaganlarni bola deyish faqat og'zinglarda aytilgan so'zdir. Ya'ni uni balam deyishinglardan iborat bu so'z uning haqiqiy balanglar ekanligini ko'rsatmaydi. Chunki u boshqa bir odamning naslidan yaratilgandir. Xuddi bir insonda ikki yurakning bo'lishi mumkin bo'lmaganidek, uning ikki otasining bo'lishi mumkin emas. Alloh haq so'zni aytadi, to'g'ri yo'lga boshlaydi. İmam Ahmad Abu Zeyban'ның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men İbn Abbas radhiyallohu anhumaga Allah hech odamning ichida ikki yurak yaratgan yo'q degan oyatdan nimaning ko'zda tutilganligini aytib bersang dedim. İbn Abbas payg'ambar alayhissalom bir kuni namozga turganda uning ko'ngliga bir narsa kechib qoldi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom bilan namoz o'qigan munofiqlar uning bir yurki sizlar bilan, ya'ni bir yurki sahobalar bilan bo'lgan ikki yurki borligini bilamsizlar dedi. Ondan Allah bu oyat nozil qildi. Allah hech odamning ichida ikki yurak yaratgan yo'q. İmam Tirmizi bu hadisni mushuningga o'xshash rivoyat qildi. Beqilingan bolaning faqat o'zining haqiqiy otasiga nisbat berilganligi to'g'risida. Ularni otalarining ismlari bilan chaqiranglar. Bu Allah'ның dergahida to'g'ridir. Bu islomning dastlabki davridagi beqavolgan yot bolalarni o'z bolalari o'rinda chaqirishning durust ekanligini amaldan qoldiradigan buyruqdir. Alloh taolo ularning haqiqiy otalarining ismi bilan chaqirishni emr qildi. Mana bu adil, to'g'ri va yaxshi ishdir. İmam Buxoriy Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zeyd ibn Harisa payg'ambar alayhissalomning beqavolgan o'g'li edi. Ularni otalarining ismlari bilan chaqiranglar degan oyat nozil bo'lguncha biz uni Zeyd ibn Muhammad deb chaqirdik. Bu asar rivoyatni Muslim, Tirmizi va Nasa'iy rivoyat qilgan. Ular beqavolgan bolalarining nomahramlar bilan xoli qilish va boshqa har qanday jihatda o'z bolalarining hukmida muomala qiladi. Şuna Süheyl'nin kızı Abu Huzeyfe radhiyallahu anhu'nın ayali Sa'la, ey Allah'ın peygamberi, biz hakikaten Salimni oğlumuz deb çaqırattık. Şek şübhisiz ki Allah bu vaqtda ayet nazil qildi. Salim mening yanımga kirib chiqib turdi. Men hakikaten Abu Huzeyfe'ning buningdan kundoshlik qilayotganligini sezib turman dedi. Payg'ambar alayhissalom Salimni imitibdan shunday qilsangiz siz uningga nomahram bo'lasiz dedi. Shuning bilan shuning uchun Allah bu hukmni amaldan qoldirgandan keyin beqavolgan o'g'lining qo'yib o'tgan ayolini nikohiga ilishga ruxsat qilindi. Payg'ambar alayhissalom Jahshiyning qizi Zayd ibn Harisaning taloq qilingan ayoli Zaynab bilan to'y qildi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Müminlarga ularning bola qilib olgan o'g'illarining qo'yib bergan xotinlarini nikohlab olsa, gunoh bo'lmasligi uchun Zaynabni Zayd qo'yib o'tgandan keyin sang nikohlab berdik. Ahzob surasi 37-oyatning bir qismi. Allah Taala Tahrim oyatida mundaq dedi. Ya'ni o'z pushtonlardan bo'lgan bolalaringlarning ayollarini ilishinglar harom qilindi. Nisa surasi 23-oyatning bir qismi. Mazkur oyat bola qilib olgan o'g'ilning ayolini o'z ichiga olmaydi. Chunki u o'z pushtidan emasdir. Ammo payg'ambar alayhissalomning Sahih Buxoriy va Muslimda rivoyat qilgan hadisiga asosan imildash o'g'il shariat jihatda o'z pushtidan bo'lgan o'g'ilning o'rnida hukm qilindi. Chunki hadisda qandoshlikdan, ya'ni nasabdan harom qilingan narsani imildoshlikdan harom qilinglar deyilgan. Ammo boshqalarni hurmat va muhabbat yusidan o'g'lim deb chaqirish bu oyatda to'silgan hukmga kirmaydi.
İmam Ahmad, Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan rivoyat qilgan tuvandagi hadisni buning dalilidir. İbn Abbas mundaq deydi: Muzdalifa kechisi payg'ambar alayhissalom men qatorliq Abdumutallib jamiyatiga tava o'g'il bolalarni eshaklarning ustiga mindirib kelibtib, yo'tallarimizga urib turib mundaq dedi: Ey o'g'ilchaqlarim, kun chiqquncha shaytonga toshni atmanglar. Abu Ubayda va boshqalar bu hadis boshqalarning bolalarini o'g'lim deb chaqirishning durust ekanligini ko'rsatib berdi. Bu ish haqiqatan Hijriyning 10-yili vidolashish hajida yuz bergan dedi. Ularni otillarining ismlari bilan chaqiranglar. Bu oyat Zayd ibn Harisa haqida nazil bo'lgan. U Hijriyning 8-yili Mutaa urushida shahid bo'lgan. İmam Muslim Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom meni ey o'g'ilchiqim degan edi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Imom Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qildi. Agar ularning otillarini bilmasanglar, u chaqda ular sizlarning diniy qarindoshlaringlardir, do'stlaringlardir. Allah musulmonlarni agar ular bola qilinganlarning otillarini bilsa, ularni o'z otillarining ismlari bilan chaqirishga buyurdi. Agar ular bola qilinganlarning atillarining kim ekanligini bilmasa, u chaqda bola qilinganlarning ularning diniy qarindoshlari, do'stlari hisoblanganligini bildirdi. Ya'ni undaq atash ularning o'z nasablarini yo'qotganlikning badali uchun berilgan yaxshi nomdir. Payg'ambar alayhissalom qazo umrini qilgan yili Makkadan Madinaga yo'lga chiqqan kunida ularga Hamzaning qizi taga deb to'lib agishib olgan edi. Ali uni ilib Fatimaga tag'ingizning qizini ilang dedi. Fatima uni ko'tarib oldi. Ondan Ali, Zayd va Ja'far o qizni qaysining o'z tarbiyasiga ilishi haqida talashib qilib, har biri o'zining dalilini ko'rsatdi. Ali men uni o'z tarbiyamga ilishga aqliq, o tag'amning qizi dedi. Zayd o qarindishimning qizi dedi. Ja'far ibn Abu Talib o tag'amning qizi, uning kichik opsi Asma binti Umayyiz mening ayolim dedi. Shu chaqda payg'ambar alayhissalom uni kichik onasining tarbiyasiga buyurib berib, kichik ona onaning o'rnida dedi. Aliga sen meningdan, men sendan dedi. Ja'farga sen menga va axloqimga o'xshaysan dedi. Zaydga sen bizning qarindishimiz va do'stimiz dedi. Bu hadisda nurg'un hukmlar bor. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda nihoyat yaxshi hukm qildi va talash tartish qilishganlarning har birini haq bilan rozi qildi. Allah Taala'nın ular sizlarning diniy qarindishinglar, do'stlaringlar deganiga o'xshash payg'ambar alayhissalom Zaydga sen bizning qarindishimiz va do'stimiz dedi. Sizlar savallikdan qilib salgan ishlarda sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ya'ni agar tirishqan va atrofliq izlangandan keyin ularning ba'zisini haqiqiy otasidan boshqa odamning ismi bilan chaqirsang, shak shubsizki Allah Taala uni savallik qatoriga ilib, uning gunohini afu qiladi. Allah Taala bandalarini tövbe qilishga tavsiya qilib mundaq deyishga buyurdi. Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolasak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amringni to'liq o'rinlay olmasak, bizni jazoga tortmag'in. Baqara surasi 286-oyatning bir qismi. İmam Muslim Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. G'olib va yuksak Allah, men jazman afu qilaman, ya'ni unutish yoki savallikdan qilib qolgan gunohni afu qilaman dedi. İmam Buxoriy Amr ibn As radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar hokim ijtihod qilib to'g'ri hukm qila olsa, uningga 2 kishilik ajr bo'ladi. Agar o ijtihod qilib xatolashib qolsa, uningga 1 kishilik ajr bo'ladi degan. İmam Tirmiziy Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala haqiqatan mening ummatimning savallikdan yoki unutilib qolganlikdan va yoki majburlanganlikdan qilib salgan gunohlarini afu qiladi. Sizlar savallikdan qilib salgan ishlarda sizlarga hech gunoh bo'lmaydi, lekin qasddan qilgan ishlaringlarda sizlarga gunoh bo'ladi. Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni gunoh faqat yomon ishni qasddan qilgan odamga bo'ladi.
G'olib va buyuk Alloh bu vaqtda mundoq degan: maqsadsiz ichgan qasmonglar uchun Alloh sizlarni jazoga tortmaydi. Baqara surasi 255-oyat. İmam Ahmad ibn Abbas'dan Ömer radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni haq bilan payg'ambar qilib avatdi. Uning bilan kitob nozil qildi. Uningga nozil qilgan kitobda to'y qilgan turib zina qilganlarni chalma-kesak bilan jazolash oyati bor edi. Payg'ambar alayhissalom mundoq qilgan odamlarni chalma-kesak bilan jazoladi. Bizmi uning agishib chalma-kesak qildik. Ömer so'zini davom qilib mundoq dedi: biz burun ata bovullaringlardan yüz o'rmanglar. Ata bovullaringlardan yüz o'rishinglar sizlarning kufrlik qilganliginglardir deb o'qiydik. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: meni xristianlar Maryamning o'g'li Isa alayhissalomni mubolag'a qilib maqtagandek oshirib maqtamanglar. Men faqat Alloh taolaning bandasidirman. Meni Alloh taolaning bandasi va elchisi danglar. İmam Muslim va Ahmad payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: kishilar ichida kufrlik bo'lgan 3 ish bor. Ular nasabga ta'na qilish, o'likka qattiq ovoz chiqarib yig'lash, yulduzlarga sig'inib suv talab qilish qatorliqlardan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambar mu'minlarga ularning o'z nafslaridan choridir. Payg'ambarning ayollari va ularning onalaridir. Kitobullohda urug' tuqqanlarning ba'zisiga maraz elishda mu'minlardan va muhojirlardan yaqindir. Lekin mu'minlardan va muhojirlardan bo'lgan do'stlaringlarga vasiyat qilsanglar durust bo'ladi. Bu ya'ni tuqqanlarning o'zaro mirosga varislik qilishi kitobda, ya'ni Alloh taolaning kitobida yozilgandir. Sura A'zob 6-oyat to'g'risida payg'ambarning hammadan suyimli ekanligi va uning ayollarining mu'minlarning onalarining o'rnida ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning o'z ummatiga kuyimchan va ularga to'g'ri yo'l ko'rsatadigan kishi ekanligini ilmiy azalida bildi dedi uni ularga o'z nafslaridan suyimli qildi. Uning hukmini ularning ichida ularning o'z ixtiyorligidan oldingi o'rin qo'ydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ey Muhammad, Parvardigoring bilan qasamki, ular, ya'ni munofiqlar o'z orasidagi datalashqa, seni hukm chiqarishga taklif qilmoqchi. Ondan sening chiqargan hukmingga ularning dillaridagi qilchi g'um bo'lsa-mu yo'qolmoqchi va ular butunlay bo'ysunmoqcha iymon etgan bo'lmaydi. Nisa surasi 65-oyat. İmam Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlarning biringlar men uning jinidan, pul melidan, avlodidan, butkul insonlardan suyimlik bo'lmoqcha iymon etgan bo'lmaydi. İmam Buxoriy Ömer radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: ey Allohning payg'ambari, Alloh bilan qasamki, sen menga jinimdan boshqa hamma narsadan suyimliksan dedi. Payg'ambar alayhissalom: yo'q ey Ömer, men sana jiningdanmi suyimlik bo'lishim kerak dedi. O ey Allohning payg'ambari, Alloh bilan qasamki, sen menga cho'qim hamma narsadan, hattoki jinimdanmi suyimliksan dedi. Payg'ambar alayhissalom: mana endi bo'ldi ey Ömer dedi. Shuning uchun Alloh taolo bu oyatda mundoq dedi: payg'ambar mu'minlarga ularning o'z nafslaridan choridir. İmam Buxoriy Sahih Buxoriyning tafsir babida bu oyati karim haqida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: men mu'minga dunyo va oxiratda eng suyimli inson bo'lmoqcha u haqiqiy mu'min bo'lolmaydi. Xohlasanglar payg'ambar mu'minlarga ularning o'z nafslaridan choridir degan oyatni o'qinglar. Qaysi mu'min kishi boylik qoldirib olamdan o'tsa, u boylikqa uning tuqqanlari varislik qilsin. Agar qarz qoldirib ketgan yoki ziyonga uchragan bo'lsa, mening yonimga kelsin. Men uning egisiman. Payg'ambarning ayollari ularning onalaridir. Ya'ni ular bilan nikoh qilishning harom qilinishi, ehtirom bildirish, hurmat qilish, izzat va ikrom bildirishda o'zlarining onalarining o'rnidadir.
Lekin ular bilan yolg'iz bir yerda turish bo'lsa durust emasdir. Ular bilan nikohlanishning harom qilinganligidan iborat hukm ularning qizlarini va hamshiralarini o'z ichiga olmaydi. Bu ulamolarning birlik kelgan ko'z qarashidir. Kitobullarda urug' tuqqanlarning ba'zisiga miros ilinsa, mo'minlardan va muhojirlardan yaqindir. Urug' tuqqanchilik Alloh taolaning hukmida, ya'ni miros ilishda muhojirlar va ansarlardan yaqindir. Bu oyatning hukmi uningdan ilgirki qasam bilan va ularning orasida o'rnatilgan qarindoshlik bilan miros oldigan hukmni amaldan qoldirdi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va boshqalar mundaq deydi. Bir muhacir bir ansariydan uningga hech qanday tuqqan yoki nasabdosh bo'lmasdan payg'ambar alayhissalom ularning orasida o'rnatib qo'ygan qarindoshlikning yuzidanla miros oladi. Bu haqda Said ibn Jubayr va boshqa salaf va xalaf ulamolarmi mushundaq dedi. Lekin mo'minlardan va muhojirlardan bo'lgan do'stlaringlarga vasiyat qilsanglar durust bo'ladi. Ya'ni miros urug' tuqqanlarning orasida bo'ladi. Ammo o'zaro yordam qilish, yaxshilik, sil-rahim, ihson va vasiyat qilish bo'lsa mangulikdir. Bu ya'ni tuqqanlarning o'zaro mirosga varislik qilishi va kitobda, ya'ni Alloh taolaning kitobida yozilgandir. Mujohid va bir qancha kishilar mundaq deydi. Urug' tuqqanlarning bir-biriga varislik qilishidan iborat bu hukm Alloh taolo tarafidan belgilangan. O'zgartilmas kitob Lavhul Mahfuzda yozilgan hukmdir. Gerçi onunda yeterlik hikmetning bo'lganligi uchun Allah o hükümni bir mezgil ona aksicha yo'l qo'ygan bo'lsa-mu, Allah kelgusida o'zining uni bekor qilib azaldan belgilagan va shar'iy qilib o'rinlashtirgan hukmi bo'yicha ijro qilganligini biladi. Alloh taolo hammani bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida biz payg'ambarlardan ahd oldik. Sendin, Nuhdin, İbrahimdin, Musadin, Meryem oğlu İsa'din mahkam ahd oldik. Allah qiyomat kuni rasullardan rasullikka to'g'riliq so'raydi. Ya'ni payg'ambarlardan payg'ambarlikni yetkazganligini so'raydi. Allah kafirlarga qattiq azob tayyorladi. Sura Ahzab 7-8 oyat to'g'risida. Payg'ambarlardan chin ahd ilish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda irodalik 5 payg'ambardan va boshqa payg'ambarlardan Alloh taolaning dinini barpo qilish, payg'ambarlikni yetkazish, o'zaro yordamda bo'lish va ittifoq bo'lish uchun ahd olganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: O'z vaqtida Alloh payg'ambarlardan chin ahd elib, sizlarga men kitobni va hikmatni ato qildim. Keyin sizlardagi narsalarni, ya'ni kitob bilan hikmatni itrof qiluvchi bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar kerak va uningga albatta yordam berishinglar kerak dedi. Allah bu ahdini iqror, ya'ni itrof qildinglarmi? Shuning, ya'ni bu ish uchun mening ahdimni qabul qildinglarmi dedi. Ular itrof qildik dedi. Allah Taala o'zinglarning tavallaringlarning itrof qilganligiga guvoh bo'linglar. Men sizlar bilan birga guvoh bo'lguvchilardanman dedi. Al-Imron surasi 81-oyat. Bu ularni payg'ambar qilib avatgandan keyin ulardan ilingan ahdidir. Shundaqla ularning orasidan ana shu 5 payg'ambar irodalik payg'ambarlardir deb ochiq ko'rsatildi. Hamda bu 5 payg'ambar bu oyatda va Alloh taolaning tövendagi oyatida ochiq tilga ilindi. Allah sizlarga dindan Nuhga tavsiya qilgan narsani, sana ya'ni Muhammad alayhissalom biz vahiy qilgan narsani, İbrahimga va Musaga va Isaga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qilinglar, dinda tabraqchilik qilmanglar. Shura surasi 13-oyatning bir qismi. Bu oyatda bu 5 payg'ambarning birinchisi Nuh alayhissalom, eng oxirgisi Muhammad alayhissalom, Nuh alayhissalomdan keyin İbrahim, Musa va Isa alayhissalomlar tartib bo'yicha tilga ilindi. Alloh taolo ulardan mana bu tavsiya bilan chin ahd oldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: O'z vaqtida biz payg'ambarlardan ahd oldik. Sendin, Nuhdin, İbrahimdin, Musadin, Meryem oğlu İsa'din mahkam ahd oldik. Oxirgi payg'ambar Muhammad alayhissalom eng sharafli payg'ambar bo'lganligi uchun bu oyatda sendin deb uning bilan boshladi. Ondan qolgan payg'ambarlarni Alloh taolaning salomlari ularga bo'lsin.
o'z tartibi bo'yicha zikr qildi. Alloh qiyomat kuni rostchilardan rostchillikka to'g'riliq so'raydi. Mujohid payg'ambarlarning da'vatini yetkazganlardan da'vatni yetkazganlikka to'g'riliq so'raydi, dedi. Alloh taolo kofirlarga qattiq azob tayyorladi. Ya'ni payg'ambarlarning ummatlaridan kofir bo'lganlarga alamlik azobni tayyorladi. Biz payg'ambarlarning Parvardigorining elchiligini yetkazganligiga, ummatlariga vaz nasihat qilganligiga, ularning ummatlarga hech gumon va shak bo'lmagan ro'shan, ochiq, oshkora haqni tafsiliy bayon qilganligiga guvohlik beramiz. Gerçi ularni nadon, tarsa, murtad, zolimlar inkor qilgan bo'lsa-mu, payg'ambarlar elib kelgan narsa baribir haqdir. Payg'ambarlarga dushmanlik qilgan odam gumrohlikdadir. Bu haqda ahli jannat mundoq deydi: Parvardigorimizning payg'ambarlari bizga haqni elib keldi. A'rof surasi 143-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida ustonlarga kuffarlardan uyushgan urushqichi qo'shin kelgan edi. Biz ularga qarshi bo'ron va sizlarga ko'rinmaydigan qo'shin, ya'ni farishtalarni avatdiq. Allah sizlarning qilgan ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Ayni vaqtda ular yuqori tarpanglardanmi, tuvan tarpanglardanmi hujum qilib kelgan edi. Bu chaqda ko'zinglar chekchiyib qolgan, yurkinglar og'zinglarga qoplashib qolgan. Allah haqida turli gumonlarda bo'lgan edinglar. Sura Ahzab 9-10-oyat to'g'risida. Ahzab g'azatining bayoni to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mo'min bandalariga ato qilgan ne'matini, marhamatini va yaxshiligini bayon qiladi. Ularning dushmanlari ularga qarshi birlashib, ittifoqdosh bo'lib, qo'shin boshlab kelgan yili Allah ularni chekindirdi va mag'lub qildi. U Xandak urushi bo'lgan yili edi. Ishonchli va mashhur rivoyatga asoslanganda bu urush Hijriyning 5-yili Shavvol oyida yuz bergan. Musa ibn Uqba va boshqalar bu urush Hijriyning 6-yili bo'lgan dedi. İttifoqdosh qo'shinning kelish sababi mundoq edi. Payg'ambar alayhissalom Madinadan Xaybarga haydab chiqarib etilganda Bani Nazir qabilasining yahudilarining oqsoqollaridan Salom ibn Abu Haqiq, Salom ibn Mushkim va Kanana ibn Rabi qatorliqlarni o'z ichiga olgan bir qancha nafar kishi Makkaga bordi. Ular Quraysh qabilasining oqsoqollari bilan ko'rishib, ularni payg'ambar alayhissalomga qarshi urush qilishga kuch ko'rdi. Ularga o'zlarining yordam va madad beradiganliklariga va'da qildi. Qurayshning oqsoqollari uni qabul qildi. Ondan bu yahudiylar G'atafon qabilasiga berib, ularni urushga chaqirdi. Ularmi yahudiylarning bu taklifini qabul qildi. Quraysh qabilasi o'zining ittifoqdoshlari va uningga ergashgan kishilar bilan Abu Sufyan, Saxr ibn Hazimning qo'mondonligida, G'atafon qabilasi Uyayna ibn Hasanning qo'mondonligida urushga otlandi. Ularning hammasi 10 ming atrofidagi odamdan tarkib topgan cho'ng bir qo'shin edi. Payg'ambar alayhissalom ularning yurish qilganligini anglab, musulmonlarni Madinaning atrofiga, sharqni bo'ylab Xandaq qazishga buyurdi. Bu Salmon Farisi radhiyallohu anhuning ko'rsatmasi bo'yicha bo'lgan edi. Musulmonlar ishga kirishib jafoliq ishladi. Payg'ambar alayhissalom ular bilan birga to'p to'shidi. Xandaq qazdi. Payg'ambar alayhissalomning Xandaq qazishiga da ro'shan mo'jizlar, ochiq dalil faktlar ko'rilgan edi. Mushriklar kelib Madinaning sharq tarafiga, Uhud tag'iga yaqin bir yerga tushdi. Ulardan bir turkum qo'shin Madinaning yuqori tarafidagi yerlarga tushdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq degan edi: Ayni vaqtda ular yuqori taraflardanmi hujum qilib, tuvan taraflardanmi kelgan edi. Payg'ambar alayhissalom musulmonlarni boshlab chiqdi. Ularning soni 3000 ga yaqin edi. Ba'zi rivoyatlarda 700 kishi mo deyilgan. Ular orqasini Sal'i, Madinaga yaqin bir joyning ismi, tarafga, oldini dushman tarafga qilib o'rinlashdi. Qizilg'on Xandaqda suv yo'q bo'lib, u Xandaq ular bilan dushmanning orliqida edi. Xandaq dushmanning otliq va piyoda qismlarining ularga hujum qilishini to'sib turadi. Payg'ambar alayhissalom ayollar va bolalarni Madinaning qo'rg'onlariga o'rinlashtirdi. Banu Qurayza yahudilaridan bir qabila bo'lib, ularning Madinaning sharqiy sepili bor edi.
Ular bilan payg'ambar alayhissalom o'rtasida bir-birini qo'g'dash ahdnomasi bor edi. Ularning qo'shonida 800 ga yaqin jangchi bor edi. Uyay ibn Aqtab Nazri mushriklarning yiniga bordi. Ular bilan davomli suhbat o'tkazishi natijasida ular ahdnomani buzib, payg'ambar alayhissalomga qarshi ittifoqdosh qo'shin bilan til biriktirib oldi. Ish cho'ngib vaziyat keskinlashdi va intayin qiyin bir holatga shakllandi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan edi: bu yerda mu'minlar sinalgan va beshiga kelgan kunning qattiqligidan go'yo ularni yer silkigandek qattiq tavrinishga uchirgan edi. Sura Ahzab 11-oyat. İttifaqdosh qo'shin payg'ambar alayhissalom va uning sahobalarini taxminan bir oy muhosiraga oldi. Lekin ular hujum qilishga petinolmadi. Ikki taraf o'rtasida urushma bo'lmadi. Faqat Amr ibn Abdi Vuddi Amir otga mindi. U jahiliyat davrida mashhur yuraklik chavandozlardan edi. Uning bilan birga otliqlarmi otga mindida Xandaqdan otlab o'tib musulmonlarning bir chetiga yetib keldi. Payg'ambar alayhissalom otliq musulmonlarni unga qarshi avatdi. Payg'ambar alayhissalom Ali radhiyallohu anhuni Amirni o'ldirishga buyurdi. Ali uning oldiga chiqdi. U ikkisi bir mahal ilishdi. Ondan Ali uni o'ldirdi. Bu g'albining belgisi bo'lib, ondan Alloh taolo ittifoqdosh qo'shin qarshi qattiq va kuchli bo'ronni avatdi. Bo'ron ularning chidir bargohlari, o'choq qozon qumushlari va turalg'u joylarini hech nimsini qoldirmay uchirib ketdi. Ular umidsizlangan, rasvo bo'lgan holda chekinib ketishdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: ey mu'minlar, Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida ustonlarga kuffarlardan uyushgan urushqichi qo'shin keldi. Biz ularga qarshi bo'ron avatdik. Mujohid u kunda kun chiqish tarafdan chiqqan bo'rondir dedi. Uni tuvandagi hadis ta'kidlaydi. Men sharq bo'rini bilan yordam berildim. Od qavmi g'arb bo'rini bilan halok qilindi. Sizlarga ko'rinmaydigan qo'shin avatdik. Ular farishtalar bo'lib, ittifoqdosh qo'shin qattiq tavrinish paydo qilib, dillariga aloqsizlik va qo'rqinchni soldi. Har qabilaning boshlig'i "Ey paloni avlodi, yiningga kelinglar" deydi. Ular uning yiniga yig'laydi. Ular o'zinglarni qutqizinglar deydi. Bundaq bo'lishi g'olib va buyuk Allohning dillariga aloqsizlikni solganligi uchundir. Imom Muslim İbrahim Teymiy'den onun atısının mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Huzayfa ibn Yaman radhiyallohu anhuning yonida edik. Bir odam uningga: agar men payg'ambar alayhissalom tepib olgan bo'lsam, uning bilan elishib sinab boqatdim dedi. Huzayfa uningga: sen Rasululloh shunday qilamsan dedi. İttifoqdosh qo'shin qarshi bo'ron chiqqan kechasi biz haqiqatan payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Payg'ambar alayhissalom bu qavmning ahvolidan xabar elib kelgan biror odam yo'qmi? U qiyomat kuni men bilan birga bo'ladi dedi. Bizdan hech kim javob qilmadi. Ondan ikkinchi qatim, ondan uchinchi qatim o'xshash so'z takrorlandi. Ondan payg'ambar alayhissalom: ey Huzayfa, o'rningdan turg'in. Bizga bu xabardan elib kelgan, bu qavmdan xabar elib kelgan dedi. Payg'ambar alayhissalom meni ismim bilan chaqirganlik uchun meni o'rnimdan turmaslikqa hech bir amalim yo'q edi. Payg'ambar alayhissalom bu qavmning xabarini elib kelgan, ularni mendan qo'rqitib etmagin dedi. Men suvda mangandek mangab ularning yiniga kelsam, Abu Sufyan dumbisini o't bilan isqil turibdi. Bu chog'da qattiq bo'ron chiqqan va havo sovuq edi. Lekin bu sahaba payg'ambar alayhissalomning xosiyati bilan yo'lda to'nglashning o'rniga tarilib ketgan. Bir tal o'qni o'q yarimga qo'ydim. Uni etib tashlamoqchi bo'ldim. Shu asnoda payg'ambar alayhissalomning ularni mendan qo'rqitib etmagan degan so'zini esladim. Agar uni otgan bo'lsam, albatta uni o'ldirgan bo'lardim. Ondan men issiq suvda mangandek mangab payg'ambar alayhissalomning yoniga qaytib keldim. Ondan men bekor bo'lib, o'rnimga o'rilishib bo'lgan chaqda to'nglab ketganligimni bildim. Da payg'ambar alayhissalomga xabar qildim. U menga uchisiga yepinib olgan, uningda namoz o'qiydigan tashqi yepinchisining ortiqini yo'gab qo'ydi. Men tong otqucha uxladim. Tong otgan chaqda payg'ambar alayhissalom: ey uyquchi, o'rningdan turg'in dedi. Ayni vaqtda
yuqur taraflardanmı, yani ittifaqdaş qo'shin tarafidanmı, töven taraflardanmı hujum keldi. Uzayfa radhiyallohu anhuning mazkur rivoyatiga asoslanganda töven tarafdan kelganlar Bani Qurayzadir. Bu chaqda ko'zinglar chekchiyib qolgan, yurkinglar og'zinglarga qoplashib qolgan, ya'ni qattiq qo'rqib, o'diqib ketganlikdan shundoq bo'lgan. Allah haqida turli gumonlarda bo'lgan edinglar. İbn Jarir mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom bilan birga bo'lgan kishilarning ba'zilari bu qitim mu'minlarga falokat bosidi. Allah buni cho'qim shundoq qiladi deb gumon qildi. Muhammad ibn Ishaq bu oyat haqida mundaq dedi: Mu'minlar har xil gumonda bo'ldi. Munofiqlik oshkor bo'lishga boshladi. Texi Amr ibn Avf jamoatining qirindishi Mu'tab ibn Qurayshimo Muhammad bizga Kisra va Qaysarning xazinalariga erishadiganligimizni va'da qilgan edi. Mana endi bizdan biri tarat sundirg'ili jur'at qila olmayotidi dedi. Hasan Basri Allah Taalaning Allah haqida turli gumonlarda bo'lgan edinglar degan oyat haqida mundaq dedi: Ular xilma-xil gumonlarda bo'ldi. Munofiqlar Muhammad va uning sahobalari tel to'kis yo'qotiladi degan gumonda bo'ldi. Müminler Allah ve Allah'ın peygamberi va'da qilgan narsa haqdir. Müşriklar yaman ko'rgan taqdirdimi Allah o haqni barliq dinlardan ustun g'olib qiladi degan ishonchda bo'ldi. İbn Abu Hatem Abu Said radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Xandak urushi bo'lgan kuni biz ey Allohning payg'ambari haqiqatan yuraklarimiz og'izlarimizga qoplashib qoldi. Biz degidek biror so'z bormi dedik. Payg'ambar alayhissalom Allohumma astur awratina va amin rawatina danglar dedi. Ey Allah bizning ayb yerlarimizni yopqin, qo'rqinchlarimizdan amin qilgin dedi. Abu Said Allah düşmanlariga qarshi bo'ron avatib ularni bo'ron bilan mag'lub qildi dedi. Bu hadisni Imom Ahmad ibn Hanbal Abu Amir Aqaddidan mushundoq rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda mu'minlar sinalgan va beshiga kelgan kunning qattiqligidan go'yo ularni yer silkigandek qattiq tavrinishga uchragan edi. Aynı vaqtda munofiqlar va dillarida munofiqlik kesili borlar Allah va uning payg'ambari bizlarga quruq va'dalarni qildigan deyishatdi. Aynı vaqtda ulardan bir guruh odam ey yasirpliklar bu yerda turmay qaytinglar deyishatdi. Ulardan yana bir guruh odam bizning o'ylarimiz haqiqatan ochiqchilikda deyishib payg'ambardan ruxsat so'rashatdi. Bularning o'ylari ochiqchilikda emas, ular faqat qaytishni o'ylaydi. Sura Azab 11, 12, 13 ayet to'g'risida. İttifaqdaş qo'shinning urushida mu'minlarning sinilishi va munofiqlarning tutgan pozitsiyalari to'g'risida. Allah Taala bu oyatda ittifaqdaş qo'shin Madinaning atrofiga tushgan chog'dagi ana shu vaziyatdan xabar berdi. Bu chog'da musulmonlar qo'rshovda bo'lib, intayin tas va qiyin ahvolda edi. Payg'ambar alayhissalom ular orasida bo'lib, ular sinaqqa, imtihonga va qattiq tavrinishga duch kelgan edi. Bu vaqtda nifoqlik oshkorlandi. Dillarida munofiqlik kesili borlar va o'z ko'ngillarida bor bo'lgan narsalar bilan so'zlagil turdi. Ayni vaqtda munofiqlar va dillarida munofiqlik kesili borlar Allah va uning payg'ambari bizga quruq va'dalarni qildigan deyishdi. Munofiqlar o'zining nifoqlarini oshkor qildi. Dilida gumon yoki hasrat bor odamning holi ojizlashdi. Iymonning ojiz bo'lganligi, u duch kelgan vaziyatning og'ir va qiyin bo'lganligi uchun ko'nglidagi vasvasalardan og'ir tindi. Boshqa qavm xuddi Allah ayni vaqtda ulardan bir guruh odam ey yasribliklar bu yerda turmay qaytinglar deyishdi. Deganidek deyishdi. Yasribliklardan madinaliklar ko'zi tutildi. Bu vaqtda Imom Buxoriy mundaq hadis rivoyat qildi. Tushimda hijrat qildigan yurtinglarni ko'rdim. U ikki sayning orasidagi bir yer ekan. Men u yerni Hajar degan shaharmikin deb o'ylab qoptiman. Amaliyotda bo'lsa u Yasrib ekan. Yana bir rivoyatda Yasrib degan so'zning o'rniga Madina deyilgan. Suhayl mundaq deydi:
Aytilishicha, Madina asli Yesrib deb atilishi faqat u yerga tushgan bir odamning sababidan ekan. U odam amalliqlardan bo'lib, ismi Yesrib ibn Ubayd ekan. Ba'zilardan rivoyat qilinishicha, Tavratda Madinaning 11 ismi bor ekan. Ular Madina, Taba, Taybiya, Miskina, Jabira, Muhabba, Mahbuba, Qasima, Majbura, Azara va marhuma qatorliqlardan iboratdir. Bu yerda turmay, ya'ni bu oyatning ma'nosi payg'ambar alayhissalomning yenida jang maydonida turmay, o'ylaringlarga qaytib ketinglar deganlik bo'ladi. Ulardan yana bir guruh odam bizning o'ylarimiz haqiqatan ochiqchilikda deyishib, payg'ambardan ruxsat so'rashadi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular Bani Harisa qabilasidagilardir. Ular o'ylarimizga o'g'irlarning kirishidan qo'rqamiz dedi. Yana bir qancha kishilarmo mushunga o'xshash dedi. Ibn Ishoq o so'zni qilg'uchi Avs ibn Qayzi dedi. Yana ular o'ylariga qaytish uchun o'ylarimiz ochiqchilikda, o'ylarimiz dushmandan to'sib turg'idek bir narsa yo'q. Biz dushmanlarning o'ylarimizga hujum qilishidan qo'rqamiz deb payg'ambar alayhissalomga uzr aytishdi. Bularning o'ylari ochiqchilikda emas, ya'ni o'ylari ular degandek ochiqchilikda emas. Ular faqat qaytishni o'ylaydi. Ya'ni urushdan qaytishni o'ylaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar shaharga 4 tarafdan hujum qilib kirilsa, ondan ulardan iymonidan qaytish, musulmonlarga qarshi urush qilish talab qilinsa, ular bu talabni uzluksiz ravishda oz vaqt ichida qabul qiladi. Ular, ya'ni munofiqlar, ilgari Allohga jangda chekinmaslikka va'da bergan edi. Allohga bergan va'dasi din so'riladi. Aytqinki, agar sizlar o'limdan ya o'ltirilishdan qochsanglar, qochishning sizlarga hech qanday foydasi yo'q. Qochgandimi sizlar dunyodan ozg'in vaqt bahramand bo'la olasizlar. Aytqinki, agar Alloh sizlarga biror yomonlikni iroda qilsa, kim Allohga qarshi turib sizlarni qo'g'day oladi? Agar Alloh sizlarga rahmat qilishni iroda qilsa, kim uningga arilisha oladi? Ular o'zlari uchun Allohdan boshqa hech ega va hech yordamchi topolmaydi. Sura Ahzob 14, 15, 16, 17 oyat to'g'risida. Allah ana shu bir guruh odamlardan xabar berdi. Ular bizning o'ylarimiz haqiqatan ochiqchilikda deyishib, payg'ambardan ruxsat so'rashadi. Bularning o'ylari ochiqchilikda emas, ular faqat qaytishni o'ylaydi. Agar dushmanlar ularning ustiga Madinaning har tarafidan hujum qilib kirsa, ondan ulardan kufrga kirish so'ralsa, ular albatta nihoyat tezla kafir bo'lib ketadi. Ular iymonni saqlamaydi. Kichikgina qo'rqinch va huduqush bilanla iymonida ching tura olmaydi. Bu oyatni Qatada, Abdurrahman ibn Zayd va ibn Jarir qatorliqlar mushunga o'xshash tafsir qildi. Bu ularni intayin qattiq darajada so'kkanlikdir. Ondan Alloh taolo ularning bu vahimasidan ilgari Alloh taologa jangda chekinmaslikka, urushdan qochmaslikka bergan va'dasini aslatib mundaq dedi. Allohga bergan va'dasi so'riladi. Ya'ni Alloh ulardan kelgusida cho'qim ana shu va'da to'g'riliq so'raydi. Bu so'roqning bo'lishi cho'qimdir. Ondan Alloh ularning jangdan qaytishning, ularning ajallarini kechiktirolmaydiganligini, umrlarini uzartolmaydiganligini xabar qildi. Balki bu qaytish ular g'aflatda turganda halok qilishning tezlatilishiga sabab bo'lib qilishi mumkin. Qochqandimi sizlar dunyodan ozg'ina vaqt bahramand bo'la olasizlar. Ey Muhammad, aytqinki, dunyoning manfaati ozdir, ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Sura Nisa 77-oyat to'g'risida. 77-oyat. Ondan Alloh taolo mundaq dedi: aytqinki, agar Alloh sizlarga biror yomonlikni iroda qilsa, kim Allohga qarshi turib sizlarni qo'g'day oladi? Agar Alloh sizlarga rahmat qilishni iroda qilsa, kim uningga aralasha oladi? Ular o'zlari uchun Allohdan boshqa hech ega va hech yordamchi topolmaydi.
Yani ularga ve ulardan başkalarga Allah Ta'aladan başka kutqazgıcı ve medet bergücü bolmaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah işcanlardaki başkalarını, cihaddin tosquchilarni ve qarindoshlarga Muhammadni ve sahabalarini terk etib, bizning qishimizga kelinglar deguvchilarni obdan biladi. Ular jangga riya qilib, anda-sanda qatnashidi. Ular sizlarga yordamda bo'lishga bexildir. Agar ularga dushman tarafdan xavf kelgan bo'lsa, ularning sana sakratga tushib qolgan odamdek qo'rqinishdan ko'zlarini pildirlatib qarayotganligini ko'rsin. Qo'rqinch ketganda ular pul molga ochko'z bo'lgan holda sizlarni keskin tillar bilan ranjitadi. Ular chin dillari bilan iymon etgan emas. Ularning kufr sabablik amallarini Alloh bekor qildi. Bu Alloh uchun osondir. Sura Azab 18-19 oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda boshqalarni urushga qatnashishdan to'sqchilarni va qarindoshlariga, hamrohlariga, do'stlariga va yaqinlariga bizning qishimizga kelinglar, ya'ni biz turayotgan soyaga, mevzorlikqa kelinglar deguvchilarni o'z ilmi bilan obdan bilib turdiganligini xabar qiladi. Ular jangga riyo qilib, anda-sanda qatnashidi. Ular sizlarga yordamda bo'lishga bexildir. Ya'ni ular sizlarga kuyinish va mehribonlik qilishga bexillik qiladi. Sudi bu oyat haqida mundaq deydi. Ular sizlarga berilgan g'animatlarga bexillik qiladi. Agar ularga dushman tarafdan xavf kelgan bo'lsa, ularning sana sakratga tushib qolgan odamdek qo'rqinishdan ko'zlarini pildirlatib qarayotganligini ko'rsin. Ya'ni ana shu qo'rqinchoqlar urushdan mushunda qattiq qo'rqidi. Qo'rqinch ketganda ular pulmolga ochko'z bo'lgan holda sizlarni keskin tillar bilan ranjitadi. Ya'ni xotirjamlik kelganda gapdonlik bilan yuqori ovozda jonga tegadigan so'zlarni qiladi. O'zlarini qahramonlik va botirlikda yuqori darajaliklardan ekanligini da'vo qiladi. Ular ashu so'zlarida yolg'onchilardir. G'animatni o'lishgan chaqda ular qavmning eng ochko'z, eng nachar odamlari bo'lib chiqadi. Deb bizga beranglar, biz sizlar bilan albatta urushga qatnashdik deb taqsimot talab qiladi. Ular urushda eng to'g'ri yurak, haq uchun yordam berishda eng passiv kishilardir. Shundoq bo'lg'achqa ular yaxshilik qilishda bexillik qiladi. Ya'ni ulardan yaxshilik kelmaydi. Ular haqiqatan to'g'ri yurakligini, yolg'onchiligini va yaxshiligi oz bo'lishdek yomon sifatni o'zlashtirib olgan kishilardir. Shuning uchun Alloh taolo ular ya'ni chin dillari bilan iymon etgan emas, ularning kufri sababli amallarini Alloh bekor qiladi. Bu Alloh uchun osondir. Ya'ni Alloh taolaning dargohida ularning amallarini bekor qilish o'ng'ay va qulaydir. Bismillahirrahmanirrahim. Ular ya'ni munofiqlar qattiq qo'rqqanligidan ittifoqdosh qo'shinni chekilmadi deb o'ylaydi. Agar ittifoqdosh qo'shin qaytib kelsa, ular qirda arabiylarning ya'ni qir arablarining yonida turib, sizlarning xabarlaringlarni huqqach tinch yetishni orzu qiladi. Ular urush vaqtida aranglarda bo'lgan taqdirdami qo'rqqanlikdan jangga riyo qilib, anda-sanda qatnashgan bo'ladi. Aranglarda Sura Ahzab 20-oyat to'g'risida. Bu ham ularning to'g'ri yurak, qo'rqinchligidan iborat qabih sifatlardandir. Ular ya'ni munofiqlar qattiq qo'rqqanlikdan ittifoqdosh qo'shinni chekilmadi deb o'ylaydi. Balki ular ittifoqdosh qo'shinni musulmonlarga yaqin atrofdadir, ya'ni qaytib keladi deb o'ylaydi. Agar ittifoqdosh qo'shin qaytib kelsa, ular qirda, ya'ni arabiylarning, ya'ni qir arablarining yonida turib, sizlarning xabaringlarni uqqach tinch yetishni orzu qiladi. Ya'ni ular ittifoqdosh qo'shin kelganda o'zlarining sizlar bilan birga Madinada bo'lmay, balki sahroda bo'lib, sizlarning xabaringlarni so'rab o'qishni, sizlarning dushmanlar bilan zodi nima bo'lishganliginglarni bilishni xohlaydi. Ular urush vaqtida aranglarda bo'lgan taqdirdimi qo'rqqanlikdan jangga riyo qilib, anda-sanda qatnashgan bo'ladi. Ular
sizlarning ichinglarda bo'lgan bo'lsa-mu, ularning qattiq qo'rqib ketganligi, pastkashligi va ishonchning ojizligi tufaylidan ular sizlar bilan bir safda turib jangga anda sanda qatnashgan bo'ladi. Pok va yuksak Allah ularning ahvolini to'liq bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga Allohni, oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'p yod etganlarga Rasululloh albatta yaxshi ulgudir. Mu'minlar ittifoqdosh qo'shinni ko'rgan chaqda, bu ya'ni qiyin ahvolda qolganda dushman ustidan g'alaba qilish Alloh va uning payg'ambari bizga va'da qilgan ishdir. Alloh va uning payg'ambari rost aytdi deyishdi. Bu ish ularning Allohga bo'lgan iymonini va Allohning buyruqlariga bo'lgan bo'ysunishni texmi kuchaytirdi. Sura Ahzob 21-22 oyat to'g'risida. Payg'ambarga ergashishga buyurish to'g'risida. Bu oyati karim payg'ambar alayhissalomning so'zlarida, ish harakatlarida va butun ahvolida ulgu qilish uchun asos va buyuk manbadir. Shuning uchun Alloh taolo kishilarni payg'ambar alayhissalomning Ahzob g'azoti bo'lgan kundagi savarchanligi, dushmanlariga qarshi chidamliq bo'lishi, jangga tayyor turishi, jihad qilish ruhi, g'olib va yuksak Parvardigordan chiqish yo'lini kutishi qatorliq ishlarida payg'ambar alayhissalomni ulgu qilishga buyurdi. Alloh taolaning marhamatlari va salomlari payg'ambar alayhissalomga qiyomat kunigacha davom qilsin. Shuning uchun Alloh Ahzob g'azoti bo'lgan kuni intayin o'sal va qiyin holga tushib qolgan, beshiga kelgan kunning ig'irligidan yer silkigandek qattiq tavrinishga uchirgan va ishlarida ikkilangan kishilarga mundoq dedi. Sizlarga Allohni, oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'p yod etganlarga Rasululloh albatta yaxshi ulgudir. Ya'ni uningga iqtido qilmamsizlar. Payg'ambar alayhissalomning go'zal axloqlarini ulgu qilmamsizlar. Mu'minlarning ittifoqdosh qo'shinga bo'lgan pozitsiyasi to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarga bergan va'dasini va Alloh taolaning dunyo oxiratda yaxshi oqibatga erishtirdiganligini tasdiq qilguvchi mu'min bandalaridan xabar qilib mundoq deydi. Mu'minlar ittifoqdosh qo'shinni ko'rgan chaqda, bu ya'ni qiyin ahvolda qolgan dushman ustidan g'alaba qilish Alloh va uning payg'ambari bizga va'da qilgan ishdir. Alloh va uning payg'ambari rost aytdi deyishdi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Qatada mundoq dedi. Ular Alloh taolaning Sura Baqaradagi bunu oyatida tilga ilingan kishilardir. Sizlar texi ilgirkilar uchirgan kulpatlarga uchirmay turib jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sizlardan ilgari o'tgan mu'minlar ig'irchiliklarga, kulpatlarga uchirgan va cho'chtibitilgan edi. Hatto payg'ambar va mu'minlar Allohning bizga va'da qilgan yordami qachon keladi degan edi. Bilinglarki, Allohning yordami haqiqatan yaqindadir. Sura Baqara 214-oyat. Ya'ni bu Alloh va uning payg'ambari bizga va'da qilgan balo, sinoq va imtihondan iborat bo'lib, uning orqadan yaqin g'alaba yetib keladi. Alloh va uning payg'ambari rost aytdi. Bu ish ularning Allohga bo'lgan iymonini va Allohning buyruqlariga bo'lgan bo'ysunishni texim kuchaytirdi. Bu oyat kishilarning ahvoliga qarta ularning iymonining ishishi va kuchayishi uchun dalildir. Xuddi jumhur imomlar aytgandek, iymon ziyoda bo'ladi va kemaydi. Alloh taolaning oyatining ma'nosi ana shu holat, qiyin va og'ir vaziyat ularning Alloh taolaga bo'lgan iymonini va Alloh taolaning buyruqlariga, payg'ambar alayhissalomga itoat qilishga bo'ysunishni texmi kuchaytirdi deganlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Mu'minlarning ishida Rasululloh bilan g'azotga chiqqanda sabatliq bo'lib, shahid bo'lganga qadar dadillik bilan jang qilish to'g'riliq Allohga bergan ahdini ishga oshirgan nurg'un kishilar bor. Ularning ba'zisi ahdiga vafo qilib shahid bo'ldi, ba'zisi shahid bo'lishni kutmoqda. Ular Parvardigoriga bergan ahdisini hargiz o'zgartgani yo'q.
Allah rastçılarga rastçılığı üçün ahiretde en yaxşı mükafat berdi. Munafiqlarni ahdini buzg'uvchi, munofiqlarni munofiq piti bu dunyodan ketkizib, agar xohlasa azoblaydi, ya ularni tavbaga muvaffaq qiladi. Allah haqiqatan bandalariga nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Ahzob 23-24 oyat to'g'risida. Mo'minlarning maydonida ching turganligi uchun madiylanganligi munofiqlarning ishini kechiktirish to'g'risida. G'olib va buyuk Allah munofiqlarning Alloh taologa jangda chekinmaslikka bergan va'dasini buzganligini bayon qilgandan keyin mo'minlarni ularning Alloh taologa bergan va'dasi ustida davomli ching turganligi bilan sifatildi. Mo'minlarning ichida Rasululloh bilan g'azotga chiqqanda sabatliq bo'lib, shahid bo'lgan qadar dadillik bilan jang qilish to'g'riliq Allohga bergan ahdini ishga oshirgan nurg'un kishilar bor. Ularning ba'zisi ahdiga vafo qilib shahid bo'ldi. Shahid bo'lishni ba'zisi kutmoqda. Ular Parvardigorning bergan ahdisini hargiz o'zgartgani yo'q. Ya'ni ular Alloh taologa bergan va'dasini o'zgartmadi va buzmadi. İmam Buxoriy Zayd ibn Sabitning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz Qur'on Karimni yozgan chaqda Sura Ahzobdan bir oyatni yo'qitib qo'ydim. Uni payg'ambar alayhissalom o'qiganda anglaydim. Uni bildigan Xuzayma ibn Sabit Ansari radhiyallohu anhudan boshqa hech odamni topolmadim. Payg'ambar alayhissalom Xuzaymaning guvohligini ikki erning guvohligi bilan barobar qilgan edi. U oyat bo'lsa-mu, mo'minlarning ichida Rasululloh bilan g'azotga chiqqanda sabatliq bo'lib, shahid bo'lgan qadar dadillik bilan jang qilish to'g'riliq Allohga bergan ahdini ishga oshirgan nurg'un kishilar bor degan oyat edi. Bu hadisni Imom Ahmad, Tirmizi va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz bu oyatni Anas ibn Nazir radhiyallohu anhu haqida nozil bo'ldi deb qaraymiz. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Tag'am Anas ibn Nazir radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom bilan billa Badr urushiga qatnashmadi deb tizimga ilindi. Bu uningga ig'ir keldi. U mundaq dedi: Payg'ambar alayhissalom qatnashgan birinchi qatimli jangda men yo'q bo'lib qoldim. Agar Alloh bundan keyin payg'ambar alayhissalom bilan birga biror jangni menga muyassar qilsa, mening nima qildiganligimni g'olib va buyuk Alloh albatta biladi. Anas uningdan boshqa so'zni qilishdan qo'rqdi, dedi. O payg'ambar alayhissalom bilan Uhud urushiga qatnashdi. U jang maydonida Said ibn Muaz radhiyallohu anhu bilan uchrashdi. Said ibn Muaz radhiyallohu anhu bilan uchrashdi. Anas ibn Nazir Saidga mundaq dedi: "Ey Said, qayerga?" "Pah, jannatning xushpuroqlariga. Men uni haqiqatan Uhud tarafdan kelayotganligini bilyapman" dedi. U dushmanlar bilan shahid bo'lg'uchi urushdi. Uning jasadida 80 necha qilich, nayza, o'qyonlarning izlari tepildi. Uning hamshirasi mundaq dedi: "Men qarindishimni faqat barmoqlari bilan toniy oldim." Mo'minlarning ichida Rasululloh bilan g'azotga chiqqanda sabitlik bo'lib, shahid bo'lgan qadar dadillik bilan jang qilish to'g'riliq Allohga bergan ahdini ishga oshirgan nurg'un kishilar bor. Ularning ba'zisi ahdiga vafo qilib shahid bo'ldi. Ba'zisi shahid bo'lishni kutmoqda. Ular Parvardigoriga bergan ahdisini hargiz o'zgartgani yo'q. Sahobalar bu oyat Anas ibn Nazir va uning shahid bo'lgan hamrohlari haqida nozil qilindi deb qaraydi. Ibn Jarir Musa ibn Talhadin Muaviya Abu Sufyanning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men haqiqatan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Talha shahid bo'lganlardandir. Shu mujohid Alloh taolaning ularning ba'zisi shahid bo'ldi degan oyatini va'dasi amalga oshdi. Ba'zi kutmoqda degan oyat dedi. Bir kun jang bo'ladi, ondan u bu jangda va'dasini amalga oshirdi deb tafsir qildi. Hasan mundaq deydi: Ularning ba'zisi shahid bo'ldi, ya'ni rostchilligi va vafodorligi bilan ajlini to'shqazdi. Ularning ba'zisi ajlini ana shundoq to'shqazishni kutmoqda. Ya'ni ba'zisi bergan va'dasini hargiz o'zgartgani yo'q. Qatada va Ibn Zaydmo bu oyatni mushunga o'xshash tafsir qildi. Ular Parvardigoriga bergan ahdisini hargiz o'zgartgani yo'q.
Ya'ni ular va'dasini o'zgartmadi, ahdiga xiyonat qilmadi, balki Alloh taologa bergan va'dasi ustida davomli ching turdi. Uni munofiqlar buzgandek buzmadi. Munofiqlar bizning o'ylarimiz haqiqatan ochiqchilikda deyishdi. Ularning o'ylari ochiqchilikda emas. Ular faqat qechishni o'ylaydi. Ular, ya'ni munofiqlar ilgari Alloh taologa jangda chekinmaslikka va'da bergan edi. Allah rastchillarni rastchilligi uchun oxiratda eng yaxshi mukofot berdi. Munofiqlarni ahdini buzg'uchi, munofiqlarni munofiq piti ketkizib, agar xolisa azoblaydi, ya ularni tavbaga muvaffaq qiladi. Ya'ni Allah bandalarini yomon odamni yaxshi odamni ayirish uchun qo'rqinch va qattiq cho'chitish bilan cho'qim sinaydi. Yomon odamning ishimi amaliyat bilan oshkor bo'ladi. Yaxshi odamning ishimi amaliyat bilan oshkor bo'ladi. Allah Taala şeyinin vücudga kelishini, o vücudga kelishdan ilgari bilib tursimi, lekin insonlarni Allah ular haqida bilgan narsani ular amaliyotda qilmoqcha, ularning yaxshi yomon ekanligini bilish bilan azoblamaydi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Biz sizlarni albatta jihodga amr qilish va mushaqqatli ishlarga taklif qilish bilan sinaymiz. Taki sizlarning ichinglardan Allohning yo'lida jihad qiluvchilarni va jihadning mushaqqatlariga chidashlik beruvchilarni bilganga, sirlaringlardan vaqif bo'lgan qadar. Sur Muhammad 31-oyat. Gerçi şeyi vücudga kelishdan ilgari o şeyi to'g'risidagi bilim allburun hosil bo'lgan bo'lsa-mu, bu oyatdagi bilish şeyi vücudga kelgandan keyingi bilish hisoblandi. Shundaqla Alloh taolo mundaq deydi: Allah yamanni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mu'mindan ayirmoqcha, mu'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi betinglarcha qo'ymaydi. Allah sizlarni g'aybdanmi xabardor qilmaydi. Sura Al-Imron 179-oyat. Allah rasullarga rasulligi uchun oxiratda eng yaxshi mukofot beradi. Ya'ni ularning Allohga bergan va'dasiga sabr qilganligi, uni amalga oshirganligi va uni qilganligi uchun mukofot beradi. Munofiqlarni agar xolisa azoblaydi, chunki ular Alloh taologa bergan va'dasini buzg'uvchilardir va Alloh taoloning buyruqlariga xiloflik qiluvchilardir. Shuning uchun ular Alloh taoloning jazosiga va azobiga tegishli bo'ldi. Lekin ular dunyoda Alloh taoloning irodasi ostidadir. Agar xolisa ular qilmishlaridan ustida ayni piti davom qiladi. Da taki Alloh taologa muloqot bo'ladi. Ondan Alloh ularni qilmishlariga binoan azoblaydi. Agar Alloh xolisa ularni nifoqdan qutuldirib, to'liq iymon keltirishga, fisqi va gunohdan keyin yaxshi amal qilishga hidoyat qilish bilan ularning tavbasini qabul qiladi. Büyük ve yüksek Allah Teala'nın mahlukatlariga bo'lgan rahmeti ve şefkati onun g'azabini besib tushganligi uchun mundaq deydi: Allah haqiqatan bandalariga nihoyat mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribondir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey payg'ambar, ortiq xarajat so'rab seni ranjitgan ayollarga aytqinki, agar sizlar dunyo tirikchiligini, ya'ni paravan turmushni va dunyoning zibu-zinnatini ko'zlasanglar, kelinglar, sizlarga bir oz narsa beray. Sizlarni chiroylicha qo'yib beray. Agar sizlar Allohni va Allohning payg'ambarini oxirat yurtini ixtiyor qilsanglar, Allah haqiqatan ichinglardan yaxshi ish qiluvchilarga cho'ng savobni, ya'ni ko'z ko'rmagan, quloq anglamagan, inson ko'ngliga kelmagan nazimat bor jannatni tayyor qildi. Sura Ahzob 28-29-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning ayollarini tanlash ixtiyoriga qo'yib berishi to'g'risida. Bu buyuk va yuksak Alloh tarafidan payg'ambar alayhissalomga uning ayollarini qo'yib berdiganligini, ondan bu ayollarining o'zlarini dunyoning paravan turmushiga va dunyoning zibu-zinnatlariga erishtiradigan boshqa birining yeniga berishi yoki payg'ambar alayhissalomning yenida qilib turmushining yo'qsollikning dardiga sabr qilishi. Bunda qilganda ularga Alloh taolaning huzurida to'liq savob borligidan iborat bu ikki yo'lning birini tanlash ixtiyorini ayollariga berish uchun qilgan buyruqdir. Ular Allah ulardan razı bo'lsin va ularni razı qilsin. Alloh taolaning payg'ambarini va oxirat yurtini ixtiyor qildi. Shuning bilan Alloh taolo ularga dunyoning yaxshiligi bilan oxiratning baxt saodatini birlashtirib ato qildi.
İmam Buxoriy payg'ambar alayhissalomning ayoli Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni ayollariga tanlash ixtiyorligini berishni buyurgan chaqda u mening yonimga kirdi. Payg'ambar alayhissalom ixtiyorlikni berishni men bilan boshlab, men haqiqatan sizga bir ishni eslatmoqchi. Siz ota-onangizga maslahat salmoqchi aldirab bir qaror chiqarmasligingiz lozim dedi. U ota-onamning meni uningdan ajrashishga buyurmaydiganligini albatta biladi. Ondan payg'ambar alayhissalom Alloh taolo haqiqatan ey payg'ambar ortiq xarajat so'rab seni ranjitgan ayollaringga aytqinki, agar sizlar dunyo tirikchiligini, ya'ni paravan turmushni va dunyoning zib-zinatlarini ko'zlasanglar, kelinglar, sizlarga bir narsa beray. Sizlarni chiroylicha qo'yib beray. Agar sizlar Allohni va Allohning payg'ambarini oxirat yurtini ixtiyor qilsanglar, Alloh haqiqatan ichinglardagi yaxshi ish qiluvchilarning cho'ng savobini, ya'ni ko'z ko'rmagan, quloq anglamagan, insonning ko'ngliga kelmagan noz ne'matlar bor jannatni tayyor qildi dedi. Men unga buning qaysida ota-onamga maslahat solaman. Men cho'qim Alloh va Allohning payg'ambarini oxirat yurtini xohlayman dedim. İmam Buxoriy yana bir rivoyatda Ayshaning mundaq deganligini qo'shdi. Ondan payg'ambar alayhissalomning boshqa ayollari men o'xshashla payg'ambar alayhissalomni ixtiyor qildi. İmam Ahmad Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bizga ixtiyorlikni berdi. Biz payg'ambar alayhissalomni ixtiyor qildik. U bu ixtiyorlikni bizga taloq o'rnida hisoblamadi. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmad Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Abu Bakr kelib payg'ambar alayhissalomdan yeniga kirish uchun izn so'radi. Odamlar bo'lsa payg'ambar alayhissalomning darvozasining oldida o'ltirishadi. Payg'ambar alayhissalom uyda o'ltiradi. Uningga izn berilmadi. Ondan Umar radhiyallohu anhu kelib izn so'radi. Uningga izn berilmadi. Birozdan keyin Abu Bakr bilan Umarga biroq izn berildi. Ular uyga kirdi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa o'ltiradi. Ayollari uning cho'risida edi. Payg'ambar alayhissalom jimjit edi. Umar, men payg'ambar alayhissalomga cho'qim bir gap qilay da u kulib tashlasin dedi. Umar, ey Allohning payg'ambari, agar Zaydning qizi Umarning ayolining hozirning o'zida mendan nafiq so'rganligini ko'rsam, uning gardiniga uratdim dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom kulib ketdi. Hatto uning iziq tishlari ko'rinib qoldi. Ular cho'ramda mendan nafiq so'rayotdi dedi. Ondan Abu Bakr Ayshani Umar hafisini adablab qo'yish uchun o'rnidan turishdi. O ikkisi tangli Aysha bilan hafisiga payg'ambar alayhissalomdan uningda yo'q narsani so'rayotibsizlar dedi. Payg'ambar alayhissalom Abu Bakr bilan Umarni to'sib oldi. Ayollar Allohning amriga qasamki, bu yig'ilishdan keyin biz payg'ambar alayhissalomdan uningda yo'q narsani so'ramaymiz deyishdi. Ondan g'olib va buyuk Alloh taolo tanlash ixtiyorini qo'yish oyati nazil qildi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ixtiyorlikni berishni Aysha radhiyallohu anhadan boshlab, men haqiqatan sizga bir ishni eslataman. O ishda ota-onangizga maslahat salmoqchi, aldirab bir qarorga kelishingizni yoqtirmayman dedi. Aysha, nima ish u dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga, ey payg'ambar, ortiq xarajat so'rab seni ranjitgan ayollaringga aytqinki, agar sizlar dunyo tirikchiligini, ya'ni paravan turmushni va dunyoning zib-zinatlarini ko'zlasanglar, kelinglar. Sizlarga bir oz narsa beray. Sizlarni chiroylicha qo'yib beray. degan bu oyat, ikki oyatni o'qib berdi. Aysha ota-onamga sen to'g'riliq maslahat salamdim. Shaksizki men Alloh taolani va uning payg'ambarini ixtiyor qilaman. Sendan men ixtiyor qilgan narsani boshqa ayollaringdan birasiga demasligingni so'rayman dedi. Payg'ambar alayhissalom, haqiqatan Alloh taolo meni qiyinlashtiruvchi qilib avatmadi. Lekin meni
ögetkuchi va osonlashtiruvchi qilib avatdi. Ayollardan birarsi siz ixtiyor qilgan narsani so'rab qolsa, uningga deb beraman dedi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan. Ikrama mundaq deydi. U vaqtda payg'ambar alayhissalomning nikohida 9 xotini bor edi. 5i Qurayshdan bo'lib, ular Aisha, Hafisa, Ummu Habiba, Sauda va Ummi Salima radhiyallohu anhular edi. Payg'ambar alayhissalomning nikohidagi boshqa ayollari Bani Nazir qabilasidan Huyayning qizi Safiya, Hilal qabilasidan Harisning qizi Maymuna, Asad qabilasidan Jahshiyning qizi Zaynab va Mustalqiya qabilasidan Harisning qizi Juvayriya radhiyallohu anhumlar edi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambarning ayollari, ishchanglardan kimki oshkora qabih ishni qiladigan, uningga hassilab azob qilindi. Bu Allohga osondir. Sizlardan kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa va yaxshi amal qilsa, uningga savobni 2 qat qatlab beramiz. Uningga jannatda isil rizq tayyorladik. Sura Ahzob 30-31 oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning ayollarining boshqa ayollarga o'xshash emas ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomning ayollariga ular Alloh taoloni, uning payg'ambarini va oxirat yurtini ixtiyor qilgan, ularning ishi payg'ambar alayhissalomning nikohida muqimlashgan. Ondan ularga ularning hukmini, ularning boshqa ayollaridan alohida farqli ekanligini xabar qilish munosib kelgan paytda vaz nasihat qilib, ulardan kimki oshkora qabih ishni qiladigan, uning hassilab azob qilinganligini bayon qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma u oyatdagi oshkora qabih ishdan ko'ngilsiz bo'lib qilish va nachar axloq ko'zda tutiladi dedi. Nimel bo'lmasin, oyatdagi shartlik jumla natijaning vujudga chiqishini talab qilmaydigan shartdir. Masalan, Alloh taolaning sana va senda ilgirki payg'ambarlarga agar sen Allohga sherik keltirsang, sening amaling albatta bekor bo'lib ketadi deb vahiy qilindi. Sura Zumar 65-oyat. Agar ular, ya'ni shu payg'ambarlar sherik keltirsa edi, ularning qilgan yaxshi amallari albatta bekor bo'lib ketadi. Sura An'am 88-oyat. Agar mehribon Allohning balasi bo'lgan bo'lsa, men u balaga ibodat qiluvchilarning avvali bo'ladim degan. Sura Zuhruf 81-oyat. Agar Alloh bala tutishni xohlasa edi, albatta maxluqot ichidan xohlaganini ixtiyor qiladi. Alloh bala tutishdan pokdir, u g'olib bir Allohdir. Sura Zuhruf, Sura Zumar 4-oyat degan oyatlarga o'xshash. U ayollarning o'rni yuqur bo'lganligi yusidan ularning o'rnini va yuqur sharifini saqlash uchun agar ulardan gunoh sodir bo'lsa, uningga ig'ir jazo qo'llanish munosibdir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ishchanglardan kimki oshkora qabih ishni qiladigan, uningga hassilab azob qilindi. Malik Zayd ibn Aslamning uningga hassilab azob qilindi degan oyat haqida uningga dunyo va oxiratda hassilab azob qilindi deganligini rivoyat qildi. Bu Allohga osondir, ya'ni o'ng'ay va qulaydir. Ondan Alloh taolo o'zining adolatini va marhamatini tuvandagi oyatida bayon qildi. Sizlardan kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa, ya'ni Alloh taologa va uning payg'ambariga bo'ysunsa, uning da'vatini qabul qilsa, uningga savobni 2 qatlab beramiz. Uningga jannatda isil rizq tayyorladik. U ayollar jimi insonlarning turalg'u joylarining ustidagi eng yuqori turalg'u bo'lgan payg'ambar alayhissalomning turalg'u joylarida bo'ladi. Bu jannatning arishga eng yaqin turalg'u joylaridir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah kafirlar, ya'ni Madinaga hujum qilgan ittifoqdosh qo'shinni xapib qaytirdi. Ular maqsadiga yetolmadi. Allah dushmanga bo'ron va farishtalarni aprida qilib, mu'minlarni urushsiz g'alabaga erishtirdi. Allah kuchlidir, g'olibdir. Sura Ahzob 25-oyat to'g'risida. Allah taolaning ittifoqdosh qo'shinni ziyon tortgan va rasvo bo'lgan holatida qaytarganligi to'g'risida.
alloh taolo bu oyatda ittifoqdosh qo'shinni ularga qarshi bo'ron va ilohiy qo'shin avatish bilan ularni Madinadan qo'g'lab chiqarganligini xabar qiladi. Agar Alloh payg'ambarini butun ahli jahon uchun rahmat qilib avatmagan bo'lsa edi, ularga avatilgan bu bo'ron cho'qim Samud qavmiga avatilgan yomg'irsiz bo'rondanmi qattiq bo'lgan bo'ladi. Lekin Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: Sen ularning ichida turgan chig'ingda seni hurmatlash yusidan Alloh ularga azob qilmaydi. Sura Anfal 33-oyatning bir qismi. Allah ittifoqdosh qo'shinga qattiq shamolni avatdi. Shamol ularning jamoasini pirqa-pirqiga bo'lib etdi. Ularning yig'ili sababi nafs xohishiga ergish edi. Ular turli qabilalardan yig'ilgan har xil fikr iqimdagi guruh kishilardir. Shunglashqa ularga shamolning avatilishi toza muvofiq bo'ldi. Shamol ularning jamoasini pirqa-pirqiga qilib etdi. Ularni ziyon tortgan, rasvo bo'lgan, xafa va g'azbi tashqan holda qaytirdi. Ular hech bir yaxshilikqa erisholmadi. Dunyoda ko'ngillariga pukkan zafarga erishmoqchi bo'lgan g'animatga noil bo'lolmadi. Ularning payg'ambar alayhissalomga dushmanlik bilan qarshi chiqqan, uni o'ldirishga, uning qo'shonini talto'kis yo'qotishga bel bog'lagan gunohlarini oxiratga yudib borganligi uchun oxiratdagi yaxshilikdan quruq qoldi. Bir odam biror ishni qilishga bel bog'lasa va bel bog'lagan ishini qilishga ishonsa, amaliyotda shu ishni qilg'uchiga o'xshaydi. Allah dushmanga bo'ron va farishtalarni aprida qilib, mu'minlarni urushsiz g'alabaga erishtirdi. Ya'ni mu'minlar dushmanlarini yurtidan haydab chiqarish uchun ular bilan maydonga tushib elishishga hojati tushmadi. Balki Allah kofirlarga o'zi yolg'iz tetidi. Bendisiga nusrat ato qildi. Qo'shinini g'alabaga erishtirdi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Yolg'iz Alloh taoladan boshqa hech iloh barhaq yo'qdir. Allah va'dasini ishga oshirdi. Bendisiga nusrat ato qildi. Qo'shinini g'alabaga erishtirdi. Ittifoqdosh qo'shinni o'zi yolg'iz mag'lub qildi. Alloh taoladan g'olib hech narsa yo'qdir. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan. Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Avfa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning ittifoqdosh qo'shinga beddua qilib mundoq deganligini rivoyat qildi: Ey kitob nozil qilg'uchi, tez hisob olg'uchi, Alloh ittifoqdosh qo'shinni mag'lub qilgan. Ey Alloh, ularni mag'lub qilgan, qattiq silkib cho'chitib etgan. Allah mu'minlarni urushsiz g'alabaga erishtirdi degan oyatida mu'minlar bilan Quraysh orasidagi urushning xotima berilganligiga ishorat berdi. Amaliyotda shundoq bo'ldi. Mushriklar ularga hujum qilib kelolmadi. Bu haqda Imom Ahmad Sulaymon ibn Sard radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Ahzab g'azoti kuni mundoq deganligini rivoyat qiladi: Endi biz ularga g'azat yurish qilamiz. Ular bizga yurish qilolmaydi. Buxoriy bu hadisni mushundoq rivoyat qildi: Allah kuchlidir, g'olibdir. Ya'ni Allah o'z kuchi va quvvati bilan ularni umidsiz maqsadiga erishalmagan holda qaytirdi. Allah islomni va uning ahlini g'olib qildi. Va'dasini amalga oshirib, payg'ambari va bandisiga nusrat ato qildi. Jami hamdu sana va madhiya Alloh taologa mansubdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah ahli kitobdan mushriklarga yordam berganlarni, ya'ni Rasululloh bilan qilgan ahdini buzgan Bani Qurayza yahudilarini qo'rg'onlaridan tushirdi. Ularning dillariga qo'rqinch soldi. Ularning bir bo'lakini o'ltirdinglar va bir bo'lakini esir oldinglar. Allah sizlarga ularning zaminini, qoro joylarini, mol-mulklarini va texi sizlarning qadiminglar desab baqmagan zaminni miros qilib berdi. Allah har narsaga qodirdir. Sura Ahzab 26-27-oyat to'g'risida. Bani Qurayzga yurish qilishning bayoni to'g'risida. Yuqorida ittifoqdosh qo'shin kelib Madinaga o'rinlashgan chaqda Bani Qurayza o'zlari bilan payg'ambar alayhissalom o'tirisidagi ahdini buzganligi bayon qilingan edi. U Uyay ibn Aqtab Nazarining elchiligi bilan bo'lgan edi.
Huyay ularning sepilga kirib, ularning oqsoqli Ka'b ibn Asad bilan toki u ahdini buzishga ma'qul bo'lguncha suhbat ilib bordi. Huyay uningga aytgan so'zida "Sana vay, men sana zaman g'albisini ilib keldim. Sen Quraysh va uning ittifoqdoshlari, G'atafon va uning agashkuchilari bilan keldim. Ular bu yerda Muhammad va uning sahobalarini taltiq yo'qotquchi turdi" dedi. Ka'b uningga Allohning nomi bilan qasamki, balki sen menga zaman xorliqini ilib kelding. Sana voy, ey Huyay, sen haqiqatan shumpishon odamsan. Bizning ishimizga aralashmagan dedi. Huyay uningga davomli yelishiltib, oxiri uning ma'qulligini oldi. Huyay uningga agishib, ittifoqdosh qo'shin g'alaba qila olmay ketib qolsa, o'zi ular bilan birga sepilga kirib, ularga boshlamchilik qilganligini shart qildi. Quraysh qabilasi ahdini buzganda bu xabar payg'ambar alayhissalomga yetib keldi. Uning kayfiyatini yomonlashtirib etdi. Bu payg'ambar alayhissalomga va musulmonlarga intayin og'ir keldi. Allah Taala payg'ambarini qo'llab, uningga nusrat ato qilib, dushmanlarni xafa holatda eng cho'ng ziyon bilan umidsiz holda qaytargandan keyin payg'ambar alayhissalom zafar va g'alabasida Madinaga inib keldi. Kishilar qurollarini qo'yishdi. Payg'ambar alayhissalom Ummu Salima radhiyallohu anhaning uyida ana shu jangning harg'inligini ketkizish uchun yuyinayotgan chaqda uning oldiga tuyuqsizda Jibril alayhissalom ipak selli kiygan va uning uchi bilan inkini tangan, ipak yopiq silingan, qechir ustigmagan holda paydo bo'ldi-da, mundaq dedi: "Ey Allohning payg'ambari, qurollarni qo'yib bo'ldingmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Ha" dedi. Jibril, lekin farishtalar tehe qurollarini qo'ymadi. Bu mening odamlarni safarbarlik qilish uchun hozirlagan kelishim dedi. Ondan u buyuk va yuksak Alloh haqiqatan seni Bani Qurayzning ustiga otlanishga buyurdi dedi. Yana bir rivoyatda Jibril uningga jangchilar nomidan san o'zira aytaman, qurollaringlarni qo'yib bo'ldinglarmi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha dedi. O lekin biz tehe qurollarimizni qo'yganimiz yo'q. Ular tarafga otlan dedi. Payg'ambar alayhissalom qayerga dedi. U Bani Qurayzga. Alloh taolo haqiqatan menga ularni qattiq silkishga amr qildi dedi. Payg'ambar alayhissalom darhol harakat qilib, odamlarni Bani Qurayzga yurish qilishga buyurdi. U yer Madinadan bir qancha mil yiroqlikda edi. O peshin namozidan keyingi vaqt bo'lib Payg'ambar alayhissalom sizlardan bir odam qolmay asr namozini cho'qim Bani Qurayzda o'qisin dedi. Adamlar yo'lga chiqdi. Yo'l ustida asr namozining vaqti kirdi. Ba'zilar Payg'ambar alayhissalom faqat bizning tiz mangishimizni ko'zda tutib shundoq degan deb namozni yo'l ustida o'qib oldi. Qolganlar biz bu namozni faqat Bani Qurayzda o'qiymiz dedi. Her ikki tarafda hech kim ayblanmadi. Payg'ambar alayhissalom ular bilan yo'lga chiqdi. Madinaga Ibn Ummu Maktubni mas'ul qilib qoldirdi. Bayroqni Ali ibn Abu Talibga tutqizdi. Payg'ambar alayhissalom ularning qarshi tarafiga kelib o'rinlashib, ularni 25 kecha kunduz muhosiraga oldi. Bu muhosira uzoq davom qilgachqa, ular Aws qabilasining kattasi bo'lgan Said ibn Muaz Awsning hukmiga qanoat qilganligini bildirdi. Chunki ular jahiliyat davrida Aws qabilasining ittifoqdoshi edi. Ular Saidning hukmida o'zlariga yaxshilik qiladi deb e'tiqod qildi. Abdullah ibn Umay ibn Salul payg'ambar alayhissalomdan o'zining ittifoqdoshi Bani Qaynuqani qo'yib berishni talab qilib, ularga yaxshilik qilgan edi. Shunga Bani Qurayzma Saidni o'zlariga Abdullah ibn Ubay ibn Qaynuqaga yaxshilik qilgandek yaxshilik qiladi deb o'yladi. Ular Said radhiyallohu anhu bilan bilek tomurligiga Xandak urush kunlarida o'q tekkanligini bilmaydi. Payg'ambar alayhissalom uning bilek tomirini dog'lab davolab, uni yo'qlab turishga yaqin bo'lsin uchun masjidning gumbizi ostiga o'rinlashtirib qo'ygan edi. Said radhiyallohu anhu duosida: "Ey Alloh, agar Quraysh bilan bo'lgan urushni davom qildiradigan bo'lsang, meni u urush uchun qoldirgin. Agar biz bilan ular orasida urushga xotim bersang, bu urushni qayta boshlatgin. Mening ko'nglim Bani Qurayzdan xotirjam bo'lmoqcha, jinimni olmag'in" degan edi. Alloh taolo uning duosini ijobat qildi. Bani Qurayzni o'z ixtiyori bilan talab qilib, uning hukmiga qanoat qilganligini o'rinlashtirib berdi. Ana shu chaqda payg'ambar alayhissalom uni ular hukm qilish uchun Madinadan chaqirtib keldi. O sahobalar to'qib tayyorlab bergan eshakka minib kelgan chaqda avsliklar uningdan yordam talab qilib,
mundaq deyishga başladı. Ey Said, Bani Qurayz sening ittifoqdishing, ularga yaxshilik qilgin. Avsliklar uni Bani Qurayzga ko'ynishga va shafqat qilishga undaydi. U bo'lsa jim turib, ularga javob qaytarmaydi. Ular uninga jiq gap qilib ketgandan keyin u hozir ixtiyori Saidning, o Allah yo'lida malomat qiluvchining malomatiga uchirmasin dedi. Ular uning, ya'ni Bani Qurayzliklarning hayot qilishini xohlamaydiganligini tunib ketdi. O Payg'ambar alayhissalom barchaga yaqinlashganda Payg'ambar alayhissalom boshliqlarga hurmat bildirib o'rninglardan turinglar dedi. Musulmonlar uningga hurmat bildirib o'rnidan turishdi. Uning Bani Qurayzga qilgan hukmining eng o'tkir kuchlik bo'lishi uchun musulmonlar uni katta ikrom va hurmat bilan qozilik o'rniga o'ltirg'izdi. U o'ltirib bo'lgandan keyin Payg'ambar alayhissalom uningga Bani Qurayzni ishorat qilib turib, haqiqatan ular sening hukmingga qanoat qilmoqchi bo'ldi. Ular xalqining bo'yicha hukm qilgan dedi. U ularga qilgan hukmim ijro qilinamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha dedi. O bu chidir ichidagi kishilarga ijro qilinamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha dedi. O Payg'ambar alayhissalom o'ltirgan tarafni ko'rsatib turib, Payg'ambar alayhissalomga katta hurmat va ikrom bildirganlikdan uningga yuz qaramay turib, "Av yerda o'ltirgan kishiga ijro qilinamdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga ha dedi. Ondan u men haqiqatan ularning jangchilarining o'ltirilishiga, bolalarining va mol-mulkining o'ldinishiga hukm qilaman dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga haqiqatan Alloh taolaning 7 osmonning ustidagi hukmi bilan hukm qilding dedi. Yana bir rivoyatda haqiqatan podshoh Alloh taolaning hukmi bilan hukm qilding dedi. Ondan Payg'ambar alayhissalom sahobalarni o'ri kovlashga amr qildi. Yerga o'g'rilar qizildi. O'limga hukm qilinganlarning qo'llari orqasiga balangan holda ilib kelinib, yerga o'g'rilar qizil ilib kelinib bo'yinlaridan chip tashlandi. Ular 700 bilan 800 araliqida odam edi. Burti xat tortmaganlar ularning ayollari va mol-mulki bilan qo'shib o'lja ilindi. Buning vaqaligi Payg'ambar alayhissalomning tarjimaholi kitobida atrofliq dalillar va hadislar bilan tafsiliy bayon qilingandir. Biz uni yuqorida qisqa va oddiy qilib bayon qildik. Jami hamdu sana Allohga va madihiya Allohga mansubdir. Allah ahli kitobdan mushriklarga yordam berganlarni, ya'ni Rasululloh bilan qilgan ahdini buzgan Bani Qurayz yahudilarini qo'rg'onlaridan tushirdi. Ya'ni ular ittifoqdosh qo'shinga yordam bergan Payg'ambar alayhissalom qarshi urushda ularga yor yo'lakda bo'lgan Bani Qurayz yahudilari bo'lib, ular Bani Isroil avlodlaridan edi. Ularning ota-bobolari xeli burunlar ummi payg'ambarga ergashish tamasida Hijaz zaminiga yerlashgan edi. Ular u payg'ambarning keldiganligi haqida kitoblarida Tavrat bilan Injilda yoziqligini biletdi. Ular bildigan, ya'ni Tavratda sifati bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Sur Baqara 89-oyatning bir qismi. Ularga Allohning la'nati bo'lsin. Ularning dillariga qo'rqinch soldi. U xavfdan iboratdir, chunki ular payg'ambar alayhissalomga qarshi urush qilish uchun mushriklar bilan birlashdi. Bildigan odamdan keldigan ziyon bilan bilmaydigan odamdan keldigan ziyon o'xshash emas. Ular musulmonlarni ensiretdi. Dunyoda aziz yashash uchun musulmonlarni o'ltirishga urindi. Ish ularning o'ylaganining dil aksicha bo'ldi. Ularning deganlari o'zlariga yondi. Mushriklar tezla ketib qolibdi. Bani Qurayz o'tirayotgan qimorvozdek ziyon tortdi. Azizlikini talab qilibdi, xorlandi. Musulmonlarni taltikus yo'qotishni iroda qilibdi, oqibat o'zlari taltikus yo'qotildi. Bu ziyonga oxiratdagi baxtsizlikka qo'shilib, umuman qilib aytganda intayin cho'ng ziyonga aylandi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: ularning bir bo'ligini o'ltirdinglar va bir bo'ligini asir oldinglar. O'ltirilganlar jang qila oladiganlardir. Asirga ilinganlar bo'lsa kichiklari va ayollardir. İmam Ahmed Atiya Qurayzining mundaq deganligini rivoyat qildi. Qurayzliklarni jazolagan kuni men payg'ambar alayhissalomning oldiga ilib kelindim. Ular mening haqqimda shikoyat qilgan edi. Payg'ambar alayhissalom ularni menga burtum xat tortdim yo'q qarab yiqishga buyurdi. Ular menga qarab burtum xat tortmaganligini ko'rib meni qo'yib etdi
va o'lja qo'shib o'tdi. Buni imom Abu Davud, Tirmiziy, Nasaiy va Ibn Majah qatorliqlar shunday rivoyat qildi. Allah sizlarga ularning zaminini, qo'rov joylarini, mol mulklarini va texslarning qadimlar desab bakmagan zaminni miras qilib berdi. Ya'ni sizlar ularni o'ltirganlikinglar uchun Allah o narsalarni sizlarning qilib berdi. Malik Zayd ibn Aslamning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu oyatdagi desab bakmagan zamin degan so'zdan Xaybar ko'zda tutiladi dedi. Makka deganlarmi bor? Ibn Jarir o joylarning hammasi ko'zda tutiladi, tutilsimi durust dedi. Allah her narsaga qodirdir.